sariq deoni minib birinchi bob bizning qishloq voy esim qursin voy homkalla bo'lmay ketay qarang a shu unchadan buyon siz bilan gaplashib o'tiribman o'tiribmanu qanchadan qancha hikoyalar so'zlab beribman beribmanu sizga qishloqimiz haqida bir og'iz ham gapirmabmana axir bir kunmas bir kun mulla hoshimboyni ko'rgingiz kelib qolsa yoki xat orqali ko'nglini so'ramoqchi bo'lsangiz loaql manzilimni bilmaysiz-ku. yo'q baribir qachon bo'lmasin sizni qishlog'imizga bir taklif qilaman kelib uch to'rt kun dam olib mevalarni mazza qilib yeb ketasiz esingizda bo'lsin rayonimiz markazidan har kuni qishlog'imizga besh olti marta avtobus kelib ketadi avtobusning naq peshanasida yaypan xo'jaqishloq deb katta katta harflar bilan yozib qo'yishgan yozib qo'yishmasa ham bo'lmaydida de. nega desangiz shofyor xo'jaqishloqdan mashinani qaytarish o'rniga yanglishib rafqonga o'tib -ge, ketishi mumkin shuning uchun ham xoja qishloq deb yozib qo'yishgan ana shu qishloq bizning qishloq bo'ladi esingizdan chiqmasin xo'ja qishloq nima uchun xo'ja qishloq deb atashgan desangiz buning ham bir sababi bor dadamning aytishiga qaraganda ilgari zamonlarda bizning qishloqda xo'jalar katta kichik eshonlar eshon bachchalar juda ko'p yashashgan ekan u yoq bu yoqqa bitta yarimta ro'dapo eshonmi qorni katta domlami yoki qulog'ini yok, yok, cho'zib azon aytadigan so'fimi kerak bo'lib qolsa bizning qishloqdan olib ketishar ekan bordiyu bitta yarimta qishloqda eshon pochcha yoki domla imom ishni pachava qilib qochadigan bo'lsa sallani qo'ltiqqa urib eshakka teskari o'tirib to'ppa to'g'ri bizning qishloqni mo'ljalga olib qochishar qochisekanda uzunquloq ota mozorida ayishini surib kun kechirar ekan shuning uchun ham bizning qishloqni ko'cha qishloq deb atashgan ekan qishlog'imiz shundoqqina tog'ning etagida joylashgan bu yerda har xil mevalar shunaqangi ko'p bo'ladiki kelib ko'rsangiz og'zingiz ochilib qoladi sarg'ayib pishadigan o'riklar ustida mayizak bo'lib tagiga to'kilib yotadigan olchalar nordon giloslar deysizmi shaftoli uzum olma deysizmi har bitta chala pishgan tarvuzdek keladigan anuru ko'rganda og'zingiz suv ochib ketadigan oltindek sarg'ayib pishadigan non bexilar deysizmi yo'q baribir hammasini aytib ado qila olmayman odamlarning aytishiga qaraganda bizning qishloq vitamin zavodining izginasi emish tog' ichkarisiga bir kilometrcha yursangiz uzunquloq otaning qabri bor qabr atrofiga osmon bo'yi keladigan chinorlar tepasiga qarasang do'pping tushib ketadigan sadalar besh kishining ham qulochi yetmaydigan yo'g'on tollar soya tashlab turibdi bu atrofda katta kichik o'n uchta zilol suvli buloq ham bor ziyoratgohning qoq o'rtasidan sharqirab muzdek suvli anhor oqadi suvi biram muzdekki cho'milaman desangiz darrov oyog'ingizning tomiri tortishib qoladi ziyoratgohga yoz oylari ayniqsa chorshanba kuni odam demagani yog'ilib ketadi bu buvijonimning aytishicha uzunquloq otaga astoydil sig'inadigan odam murodi maqsadiga yetmasdan qolmas ekan alochi ham bo'lib ketadimi deb so'rayman jonimdan ha alochi ham bo'lib ketadi tushuntiradi buvijonim quloq ota qaysi fandan dars bergan buvijon tavba qildim de esi yo'q tavba qildim buvijon deb qo'yaman men ham shunday qilib rayon markazidan avtobusga o'tirasizda to'ppa to'g'ri xo'ja qishloqqa kelib tushasiz o'ng qo'l tomonda ko'k g'ishtdan chiroyli qilib solinadigan magazin choyxona kunduzi faqat bir soat ochib boshqa vaqtlarda doim qulf turadigan dorixona undan sal nariroqda sartaroshxona ham bor sartaroshxonada bir oyog'i yo'q usta usmon amaki degan kishi ishlaydi qachon ol, soch oldirgani kirsangiz sochingizni hammasini olaymi yoki bir lankalik qoldiraymi deb so'raydi hammasini olaverar ekansiz oyim aytdilar desangiz pulingiz ozku akasi deb qo'yadi usta amaki bo'lmasa pulimga yarasha olib qo'ya qoling usta amaki xaxolab kuladiyu sochingizni mashina qaychi bilan birpasda qirtishlab tashlaydi magazinning orqasida bir gektarcha keladigan bog' bor maktabimiz mana shu bog'ning qoq o'rtasida joylashgan orif zokir ikrom hammamiz mana shu yerda o'qiymiz yashirib nima qilaman bir biridan chiroyli bo'lgan ikki baholarni men mana shu yerda olganman sevimli o'qituvchim qobilov ham mana shu yerda ishlaydilar hozir bu yerda hech kim ko'rinmaydi nega desangiz hammasi kanikulda mazza qilib dam olishyapti qishlog'imiz markazidagi odamlarning ishi tushib turadigan binolarning bor yo'g'i shu qolgani kolxoz markazida ishi bor odamlar o'sha yoqqa borishadi ba'zan kun bo'yi qishlog'imizda ziyoratga kelgan begona odamlarning keti uzilmaydi u yoq bu yoqqa o'tib turishadi mayda chuyda so'rab uyma uy eshik qoqib yurishadi magazin oldidan yuqoriga qarab ketgan yo'l to'ppa to'g'ri tog'ga olib boradi ikki tomoniga yangi imoratlar solishgan imoratlarning orqa tomoni poyonsiz paxtazorlar bu yerlarda ikromning dadasi xoliq tog'a brigadirlik qiladi odamlarning aytishicha u g'o'zaning tilini bilar emish u bilan pichirlashib gaplasharmish shuning uchun ham o'tgan yili moskvaga borib bir yo'la ikkita orden taqib kelgan paxtazor tugab ketidan on. o'rik maydon undan keyin anorzorlar boshlanib ketadi anorzorlardan u yog'iga o'tmay qo'ya qoling hammayoq tosh toshdan boshqa narsa topolmaysiz tog'dan turib pastga qarasangiz qishlog'imiz xuddi ichiga gul solingan katta piyolaga o'xshab ko'rinadi bu yerdan eski qishloqdagi masjidning tomi yangi mahalladagi televizorlarning antennalari ham bemalol ko'rinib turadi yonma yon turgan ikkita antennadan sal balandrog'i bizniki pastrog'i oriflarniki albatta ammo bu buvijonim biznikiga kelgandan buyon televizorni kamdan kam quyadigan bo'lib ketganimiz yomon bo'ldida dadam bilan oyim doim ishda bo'lgani uchun men sal buzilib qolgan emishman meni tartibga solish tarbiyalash uchun oyim bilan dadam maslahatlashib buvijonimni ko'chirib olib kelishgan buvijonim aytdilarki televizor shaytonning uyi emish ha deb ko'raversak uyimizdan baraka ko'tarilarmish undan keyin gunohimiz ko'payib narigi dunyoga borganda savol javobda qiynalib qolar ekanmiz jonim narigi dunyoda savol javob ham bo'ladimi deb so'rayman ha savol javob ham bo'ladi savolni kim beradi ishingni qil tentak deb urishib beradi bu buvijon meli bo'lsam hammasini bilib olgim keladi shuning uchun qayta qayta so'rayveraman yaxshi javob berganga beshu yomon javob berganga ikki qo'yadimi jonim javob bermaydiyu ko'zlarini olaytirib qo'yadi bu gapni bas qil degani bo'ladi u kishi ko'chib kelgandan buyon mening ishlarim hech yurishmay qoldi ko'chaga chiqadigan bo'lsam kechqurun sheriklarim bilan kinoga boradigan bo'lsam ham baribir bu jonimdan ruxsat olishim kerak keyin qo'li ishdan bo'shadi deguncha meni yonginasiga o'tqizib olib tarbiyalashga tushib ketadi har xil rivoyatlarni yod oldiradi mazmuni esa xuddi algebra formulalariga o'xshab juda juda ham qiyin kallamni ming ishlatsam ham baribir tushuna olmayman bu jon bularingiz nima o'zi yo shermi deb so'rayman ha she'r desa ham bo'ladi bolam kimning sheri o'zi buncha ezima bo'lib ketding xoqbosh deydi jonim achchig'i chiqib jonimdan o'rganayotgan narsani kimning sheri ekanligini surishtirishimning ham bir sababi borda bir marta mana shunaqangi she'rni deb o'shani ham jonim o'rgatgan edi maktabda rosa kulgi bo'lganman o'shanda beshinchi sinfni bitirayotganimizda bag'ishlab kecha o'tkazilayotgan edi sheriklarim she'r o'qishyapti uyingga tushishyapti ashula aytishyapti ish qilib ishqilibo ko'rsatishyaptida odiljon nemischa she'r o'qib hammani og'ziga qaratdi keyin shunaqangi qattiq qarsak chalindiki naq maktabning tomi ko'chib ketay dedi men ham o'zimni bir ko'rsatib qo'yay deb shartta o'rtaga chiqdim ha xo'shim o'ynab berasanmi xursand bo'lib so'radi ажаti yo'q she'r o'qiyman jim bolalar dedi bajati ikki qo'lini ko'tarib hoshimjon hozir sizlarga she'r o'qib beradi qani boshla hoshim buvijonim o'rgatgan o'sha she'rni nomini aytishim bilan bolalar qiyqirishib chapaklar chalib unaqa she'rni buvijoningning o'ziga o'qib beraver deb og'iz ochtirgani qo'yishmadi shunaqangi uyalib ketdimki ishonsangiz yig'laorayozdim o'shandan buyon bolalarning menga og'iz ochtirmaganiga hech tushunolmayman Bana, canu, minge, odatları, çey, yana, teşirini, ürget, mokcubil, mana hozir de, man. man. ham bu buvijonim menga eski odatlari bo'yicha yana bitta she'rni o'rgatmoqchi bo'lyapti bu rivoyatni kim yozgan o'zi yozganmi yoki birovdan ko'chirib olganmi deb so'rayman bu jonimdan mana shunaqangi paytda o'ng betimga yo chap betimga tarsak kelib tushadi tavba qildimde demayman demaysanmi bu jonim bu betimga ham tarsaki tushirmoqchi bo'lib intilganda sapchib o'rnimdan turamanda shaptaloq otib qochib qolaman nariroqqa borib oyoqlarimni chida turib boshimni goh o'ngga goh chapga göğ burib chaqiraman abdurayim madurayim mol qani he manu ye o' ana shundan keyin desangiz bu buvijonim shunaqangi tutaqib ketadiki qani endi tutib olib sochlarimdan bittalab yursam dadang kelsin hali seni oyog'ingdan o'stirmasammi deydi buvim ikki qo'lini musht qilib ostirsangiz o'stiravering menga baribir qayta narigi dunyoda mazza qilib yuraman deymanda bog'gami ko'chagami chiqib ketaman shuni bilginki men seni odam qilmaguncha qo'ymayman orqamdan baqirib qoladi bu jonim shunday qilib bu buvijonimning tarbiyasidan pastgina bo'shab katakdan qochib chiqqan tovuqdek erkin qanot qoqib uzoq uzoqlarga o'ynagani ke, ketaman sariq devni minib ikkinchi bob yo'q zokir dangasa emas buvijonim otim buvi xolanikiga mushkul kushot o'qigani ketgan edi ko'cha eshigimiz oldidagi qum to'kilgan maydonchada ikki qo'limni yerga oyoqlarimni osmonga qilib shu alfozda oldinga orqaga yurib singlim donoxonni qiqirlatib kuldirayotgan edim ko'chadan zokir o'tib qoldi zokir bilan birinchi sinfdan buyon bir birga o'qiymiz gavdasini ko'rsangiz o'n birinchi sinfda o'qiydimi deysiz ammo yurak degan narsadan zig'ircha ham yo'q hatto o'zi tengi qiz bolalardan ham qo'rqib bitta yarimtasi bexosdan tegib ketsa darrov borib o'qituvchimizga chaqimchilik qiladi direktorga aytishdan ham toymaydi qizlar ham aksiga orib nuqul o'shanga tegjaklik qilishadi maktabdan qaytayotganda 5 tə beshtasi bir bo'lib oldilariga solishib quvalab kelishadi tutib olib urishmaydi yu ammo uramiz deb bechoraning naq yuragini yorishadi buning ustiga zokirning darsda uxlab o'tiradigan odati ham bor uxlaganda ham juda qattiq uxlaydi turtkilab uyg'otib nega uxlaysan desangiz og'zini katta katta ochib eslaydida qani uxlaganim deb turib oladi hatto bir kuni maktabimiz hovlisidagi maydonchada fizkultura mashqlari o'tkaziladigan yog'ochning ustida og'ziga noni bilan yog'ochga po'sangi bo'lgancha uxlab qopti o'qituvchimiz turkilab uyat emasmi qiqilib ketsang nima bo'ladi degan edi zokir ko'zini uqalab uxlaganim yo'q o'zim shunday dam olib yotuvdim deb qo'ya qoldi ha zokirjon deb chaqirdim uni zokir yurishdan to'xtab men tomonga o'girildi da negadir o'zida yo'q sevinib ketdi chap qo'ltog'ida uchta to'rtta kitob o'ng qo'lida bodring iya sen shu yerdamiding sherik men bo'lsam qaramabman ham o'zim ham o'ylanib ketayotgundimda nimalarni o'ylayapsan har narsalarnida zokir qo'lidagi bodringni qarsillatib yeyishga tushdi keyin shimining cho'ntagidan bitta barragina bodringni olib donoga uzatdida menga qarab yeysanmi deb so'radi olchi dedim og'zim suv ochib o'zi qayoqqa ketayotgunding dars tayyorlagani hamma kanikulda yuribdiyu nega endi sen dars tayyorlar ekansan eshitganing yo'qmi nimani eshitaman men kuzgi imtihonga qolganman ona tilidan rus tilidan undan keyin algebradan ham uchovidan kuzgi imtihon topshirishim kerak kuratorimiz sen o'zing bo'ladigan bo'lasan aql xushing ham joyida faqat yozga jindakkina hafsala qilsang hammasini beshga topshirasan dedilar hali kuzgacha ancha borku baribir esingdan chiqib qoladi men ham shunaqa desam oyim bugundan boshlab dars tayyorlashga kirishmasang kechasi uxlatgani qo'ymayman boshingdan suv quyaman deyapti de. ku kechasi uxlamasam men kasal bo'lib qolaman bodringdan tag'in bitta beraymi ma olaver bu cho'ntagimda ham bor oyimga bildirmasdan asta bog'ga o'tdimda cho'ntaklarimni to'yldirib bodring uzdim keyin shimimni yechib devordan irg'itib yubordim chiqayotganda oyim shimingni kiyib ol degan edi trusikda ketaveraman shim kiysam terlab ketib yuragim qisladi dedim ko'chaga chiqsam shimim ariqqa tushib chiqqaho'l bo'libdi. orqamni oftobga tayyorlab ketyapman bilasanmi hozir men abboslarnikiga boryapman u menga ota bo'lgan ota dedingmi qanday qilib ota bo'lar ekan u sendan kichkina kichkinaku dedim hech de. narsani tushunmay bilmasam o'qish tamom bo'layotgan kuni zavuchning kabinetida uchala fandan ham yaxshi o'zlashtirishga o'zim yordam beraman ota bo'laman dedi-da. otalikqa olaman deganda deb so'radim bilmasam ishqilib shunaqa dedida de. dononi uyga kiritib yuborib zokir bilan anchagacha gaplashib o'tirdik o'ziyam bir birimizni rosa sog'inib qolgan ekanmiz u mening yog'imda maktabda bo'lib o'tgan voqealarni bir boshdan gapirib berdi qizlar unga kun bermay qo'yishibdi de. uyquchi dangasa deb rosa jig'iga tegishibdi zokir bitta yarimtasini tutib olib rosa do'pposlamoqchi ham bo'libdiyu key qo'y shularga teng bo'lib obro'yimni to'kib yuramanmi deb indamabdi de. o'zing aytchi deb so'radi mendan ketma ket esnab men uyquchimanmi a hechamda dunyoda sendan kam uxlaydigan bola yo'q buning ustiga meni doim dangasa deyishadi bo'lmagan gap seni dangasa deganlarning o'zi dangasa dedim do'stimning ko'nglini ko'tarib keyin ikkovimiz kuzgi imtihon masalasini ham bafurjay o'tirib gaplashib oldik aslini olganda buning hech keragi yo'q bir yo'la uch fandan yomon baho olgandan keyin yaxshisi o'sha sinfda qaytadan o'qib ilmning poydevorini tagidan mustahkamlab chiqqan ma'qul tagidan mustahkamlamasang ishlar chatoq yettinchiga o'tganingda imtihonlarda yana yiqilib qolasan sakkizinchida undan battar bo'ladi o'ninchini bitirguncha mana shunaqangi kuzgi imtihonlarga qolaverib naq iyg'ing chiqib ketadi undan ko'ra oltinchi sinfda ilmning poydevorini mustahkamlab olish kerak ana undan keyin yuqori sinflarda doim beshga o'qiysan ehtimol hurmating oshib ketsa seni sinf sardori ham qilib yuborishar a'lochi sifatida lagerlarga borasan mazza qilasan deb tushuntirdim do'stimga qalay bo'larkan a dedi zokir ikkilanib qalay palayi bormi bilasanmi men sayohatda yurganimda bitta bilimdon bola bilan do'stlashib qoldim o'zi yettinchida o'qiydiyu bilimi shunaqangi zo'rki gaplashsang og'zing ochilib qoladi nega siz shunaqangi bilimdon desam akasi men har bir sinfda ikki yildan o'qiganman da uch yil o'qidim deydi shuning uchun ham o'qituvchilar uni sizlab gapirar ekan rostdanmi a deb so'radi zokir havasi kelib rost ho'p desang da birga o'qiymiz hatto bir partada o'tiramiz Uyqin kelib qolsa meni tizzamda bemalol boshingi qo'yib qurrakni tortib uxlayverasan qo'lini ber dedi zokir o'rnidan turib gapdan qaytmaysana yo'q qaytmayman shu paytda negadir ich iç ichimdan sevinib ishonsangiz o'zimda yo'q xursand bo'lib ketdim nazarimda zokir ham shunaqangi bir xilni boshdan kechirdi biz beixtiyor bir birimizni quchoqlab shunaqangi o'pishib ketdikki uzoqdan ko'rgan odam bular albatta jinni bo'lsa kerak deb o'ylashi mumkin edi Bu buvijonim mushkul kushoga ketayotganda dono ikkovlaring shaftolani terib yorib qo'yinglar deb tayinlagan edi de. bir pas o'ynay bir pas o'ynay deb pulni yarim qilgan edim zokirni ishlashga ko'ndirgach shoshilib bog'ga kirib bordik kun kuntepaga kelib hamma yoqni yondirayotgan bo'lsa ham bog' salqin g'ir g'ir shabada esib turgandan bahavo edi gapni ko'paytirib o'tirmay ishga kirishib ketdik yo'q qasam ichib aytamanki zokirvoyni dangasa deganlarning o'zi dangasa bunaqangi chaqqon ishlaydigan bunaqangi pahlavon bolani men umrimda ko'rgan emasman bir soat o'tar o'tmas yetti top shaftorning mevasini terib eson omon tomga chiqarib oldik sherik endi yorib ham a deb so'radi zokirvoy peshanasidan terni sidirib yo'q endi bir pas dam olamiz men charchaganim yo'q dedi zokirboy sen bo'lmasa bir pas damingni ol men yorib turaman men sen charchab qoldingmi deb o'ylovdim charchamagan bo'lsang, ishlayveramiz Mencha zokirjon charchaganimda yaxshi ishlayman kun biram qizidiki naq miyamizni qaynatib yuboray dedi oyoqning ostidan esa tomning issigi urib nafas oldirgani qo'ymaydi zokirjon hom semiz bola emasmi ha demay pishillab qoldi joni qiynalganidan o'zini qo'yarga joy topolmay nuqul g'ing'illab ashula aytadi og'zini katta katta ochib <coughs> men hech tushunmaydigan shakllar yasaydi men ham bo'lsam badanim sal salqin bo'larmikin degan umidda qahraton qishni oppoq qorlarni oyog'im sovuq qotib yaxmalab uchgan paytlarimni eslayman nihoyat peshindan keyin shaftolini yorib bo'ldik zokir o'rnidan turib uyishib qolgan belini changallab kirishda yana bormi deb so'ramoqchi bo'lgan edi ovozi chiqmadi qani tushdik endi de, dedim gandiraklab o'rnimdan turib yana ötürsek, şafzoluk, bölib, kireb, bir pas o'tirsak o'zimiz ham shaftoli qoqi bo'lib qolamiz bog'ga kirib ariq bo'yindagi maysa ustiga yon boshladik. qorinlar ham rosa ochgan edi bir oz dam olgach uydan suzma qatiq bilan non olib chiqish uchun o'rnimdan turdim qaytib chiqsam zokir allaqachon uxlab qolibdi hatto tush ham ko'rayotganga o'xshaydi nega desangiz xuddi uyg'oq odamdek kulimsirab har zamonda lablarini uchirib uchirib qo'yadi kim biladi tushiga nimalar kirayotgan ekan yo bitta yarimta sinfda allaqachon sinf sardori bo'lib oldimikan a men ham jindak mizg'imoqchi bo'lib shuncha urinsam ham baribir bo'lmadi endi ko'zim ilganda qiziqroq bir voqea esimga tushadiyu piqillab kulib yuboraman uyqum qochib ketadi sariq devna minib uchinchi bob amerikancha fokus bilmadim shunaqangi odat mana bu yonginamda pishillab uxlab yotgan shirin shirin tushlar ko'rayotgan zokirvoyda ham bormi yo'qmi bunisini aniq bilmaymanku ammo lekin men biron yaxshi ishni bajarib qo'ysam ketidan yana tag'in shunaqangi ishni qilgim kelaveradi bir marta rahmat eshitgan kunim ikkinchisini ham eshitmaguncha tinib tinchimayman mana shaftonlarni bitta qo'ymay tomga chiqarib yorib tashladik buning uchun bu jonimdan rahmatlar eshitishim aniq hatto dadam ham yelkamga qo'lini qo'yib obbo xoshimbo'y ey barakalla o'g'lim deyishi turgan gap lekin shunday bo'lsa ham shu paytda qo'shaloq rahmat eshitgim kelib sapchib o'rnimdan turib ketdim ko'cha eshigimiz oldidagi qumni uyimizni alibaster suvoq qildirish uchun to'kkanmiz dadam bir necha marta shu qumni elab qo'ygan deb tayinlaganu men o'zimni jertaga eshitmaganga solib yurardim sim elak bilan belkurakni olib ishga kirishib ketdim endigina 2-3 elak elagan ham edimki shu payt qoi orqasiga qilib kerilgancha orf o'i qoldikechadan buyon shunaqangi qilib 3 uchinchi bor o'tishi nimanidir aytmoqchi bo'ladi-yu, men gap tashlamaganim uchun bahona topolmay jimgina o'tib ketaveradi obbo nimasiga kerilar ekan 7 yettinchiga o'tgan uchun bo'lsa kerakda biqiniga ikkita 7 yettinchisi ko'rinib qoladi-ya, deb o'ylab orif qayoqqa ketyapsan deb gapga soldi. ishing nima qayoqqa borishim bilan qo'llarini biqiniga tirab yurishdan to'xtadi orif o'zim so'rayapmanda bilasanmi men lagerga borib keldim lager qanaqa lager lager nimaligini bilmaysanmi hali yo'q oh oh lager shunaqangi maza bo'lar ekanki shunaqangi rohatijon bo'larekanki lekin u yerga faqat alochi o'quvchilar boradida senga o'xshaganlarni qabul qilishmaydi mana shu gapi menga hech ma'qul bo'lmadi qarang a menga o'xshaganlarni olmasingish kartoshka tergansizlarda dedim achchig'im chiqib hechamda biz u yerdan yaxshi niyatlar bilan qaytdik niyat qanaqa ka niyat niyat degani maqsad degani bildingmi Shuni ham bilmaysan a o'sha yerdagi rahbarimiz har birlaring bittadan maqsad bilan uylaringga qaytinglar kelgusi yil mana shu yerda yana uchrashamiz o'shanda kim o'zining yaxshi niyatini amalga oshirdi kim oshira olmadi surishtirib ko'ramiz birinchi o'rinni olgan kishiga mukofot beramiz dedi bildingmi men uyimizda kutubxona ochmoqchiman kutubxona bo'lmasamchi ki, o'zim kitob to'plab kutubxona ochaman shuni o'rganish uchun lagerga bordingmi a kechamda biz u yerda voleybol o'ynadik tog'larga chiqdik soylarda mazza qilib cho'mildik undan keyin har xil o'yinlar ham o'ynadik orif o'zi maqtanishni yaxshi ko'radigan bola qachon qarasang maqtangan, maqtangan hatto birovdan kaltak yeb kelsa ham bo'plab savoladim deb kerladi bir kuni men tog'dan arslonning bolasini ushlab keldim quloqlari bir qarichdan tumshug'i naq chelakdek keladi har qanday bo'rini ham tappa bosadi deb maqtanib qoldi borib ko'rsang mushukdan sal katta bir laycha ekan bizni ko'rishi bilan bog' tomonga qarab vangillab qochib qoldi arsloning sal yuraksizroq ekanmi desak o'shanda ham bo'sh kelmay shoshmay turgan hali katta bo'lganda de ko'rasan deydi aytchi qanaqa o'yinlar o'rganib kelding deb so'radim orifdan har xilidan o'rgandik xo'p desang senga amerikancha foks o'rgatib qo'yaman rostini aytsam sayohatda yurganimda juda ko'p fokslarni ko'rganman bir xillari shunaqangi qiyin bo'ladiki aqlingni har qancha ishlatsang ham baribir hech narsa tushuna olmaysan lekin amerikancha foksni birinchi marta eshitishim ehtimol juda qiziqdir o'rganib olsam bir kun ish berib qolar deb o'yladimda de, o'shaningni menga ham o'rgatib qo'y deb iltimos qildim orif to'satdan jiddiylashib boshini sarak sarak qildi yo'q senga o'rgatmayman o'rgatasan o'rgatmayman dedim o'rgatmayman qani o'rgatmay ko'rchi bilaman o'rgatsam darrov yig'lashga tushasan mena ha sen men yig'laymanmi demak yig'lamaysana yo'q yig'lamayman yo'q baribir o'rgatmayman orif paysalga solgan sari amerikancha fokusga bo'lgan qiziqishim oshaverdi yo'lvordim iltimos qildim ishqilib ko'ndirmaguncha qo'ymadim da de. boro dedi orif nihoyat yumshab uylaringdan qiyiq bilan bir qoloch pishiq arqon olib chiq tezroq chiq bo'lmasa ketib qolaman ko'z yumib ochguncha arqon bilan qiyiqni olib chiqdim keyin orif ko'rsatib o'rgatib turdi qiyiq bilan ko'zimni mahkam bog'ladim orif chilvir bilan qo'llarimni orqamga qilib chandib tashladi endi yerga cho'kkala deb buyurdi u cho'kkaladim o'tgan <tihik> yili meni urgan eding a so'radi orif keyin kechirim so'ragan edim-ku. yo'q o'rganing esingdami esimda qani fokusingni tezroq ko'rsat mana mana senga amerikancha fokus o'rif yugurib kelib yelkamga zarb bilan shunday tepdiki peshonam bilan yerga urildim o'rnimdan turay desam tura olmayman dodlay desam og'zimga tqum to'lib qolgan ovozim chiqmaydi bir mahal yelkamga suyanib o'rnimdan turayotgan edim nimadir orifning tepkisidan ko'ra qattiqroq bir narsa qornimga kelib urildi ketidan bezori boshni yedingku degan ovoz ham eshitilib qoldi keyin u yog'i juda tez ketdi kimdir avval qo'limni so'ngra ko'zlarimni yechib tashladi motorli velosiped minib muyilishdan chiqib kelgan odiljon aka bexosdan menga urilib mu'nkib ketibdi-da, borib miyasi bilan to'ppa to'g'ri mo'ljalni to'ri olganini qarangki tutga urilibdi bezori boshni yedingku dedi yana menga qaramay bir nafasda hamma yoqdan odam bosib ketdi shovqin solib qo'shnimizning uydan bu jonim ham chiqib keldi qayoqdandir oyim ham paydo bo'lib qoldi nima gap nima qildilaring mening bolamni dedi oyim yig'lagudek bo'lib bolangizga jin ham urgani yo'q dedi orifning oyisi shundan keyin hammasi meni o'rtaga olib bezoridan olib bezoriga solishdi oyim bilan dadam meni juda erkalatib yuborgan emish shu ketishda ketaversam mendan qip qizil bezori chiqar emish gapni qarang a qizil yuz sarig'i ham bo'lar ekan men hamma ayb orifda degan edim baloga qoldim Qilig'likni qilib nega tag'in birovga tunkaysan deb hatto meni gapirtirgani ham qo'yishmadi orif bo'lsa bir chekkada turib tilini chiqarib meni ha deb ajab bo'ldi degandek masxara qilardi o'zing aytgin ko'zimni boyladingmi deb so'radim undan hechchamda dedi orif odamlarga qarab uning o'zi meni qistadi Ko'zini ham o'zi bog'ladi arqonni ham o'zi olib chiqqan orif yolg'onchilik qilib "Ha, aybni menga to'nkagani uchun jahlim chiqqanda sal bilmas yig'lab oray" dedim hammadan ham bo'sh yorilgan odiljon akaning seni maktabdan haydatmasanmi degani oshib tushdi ne nega desangiz u maktabimizda o'qituvchi bo'lib ishlaydi otajon azizovichga bir og'iz aytsa tamam. kattalar kattalarning gapiga -gə tezroq kiradida men bo'lsam bu yil yeng shimarib astoydil o'qimoqchi edim o'zimni keç bir ko'rsatib qo'yay degan orzum bor edi bu buvijonim kechgacha bir og'iz ham gapirmadi qovog'ini ham ochmadi faqat dadam ishdan kelgandan keyin ovqatlanib bo'lishgach xoshimni tartibga chaqirib qo'yasanmi yoki ki, ustiga kerosin qo'yib o't yoqoraymi deb so'radi dadam darrov javob qaytarmadi choy hoi yana ho'pi men bilsam sorida chalqancha yotib osmondagi jimir jimmir yulduzlarni tomosha qilaman amerikancha foks tufayli yegan tepkidan yelkalarim zirqirab og'riydi ishqilib maktabdan haydatmasa bo'lgani haydatmasa bo'lgani deb o'ylayman o't qo'ysangiz o't qu'yavering dedi nihoyat dadam senga doim hazil bo'lsa hazil emish yopishganlaring hoshim bo'lib qoldi bolani ha deb undoq qil bundoq qil berish ham yaramaydi to'g'ri ketayotgan mashinaning rulini u yoqqa bu yoqqa buraversangiz avariya bo'ladi oyi bola ham ba amisoli mashinaday gap uni qil buni qil bersangiz anqov bo'lib qoladi ishingizga yordamlashyapti mana bugun shaftolini yorib beribdi Yorgan shaftolisi ham qurib ketsin hali ham shashtidan tushmay dedi bu buvijonim Xomila termagin devdim keyin qo'lim tegmaydi deb xomigacha qo'yishi buzibdi mayli ishlashga ham sekin asta o'rganadi shu paytda uchoq boshida itishdovoq işte yovib o'tirgan oyim ham gapga aralashdi adasi odiljon bugun o'g'lingizni maktabdan haydataman deb ketdi haydatmaydi dedi dadam oyimga ham bo'sh kelmay bordiyu haydatsa xafa bo'ladigan joyi yo'q shuncha o'qigani ham yetar injener bo'lmasa traktorchi bo'lar nima traktorchi bo'lib men kam bo'ldimmi kimdan kammiz mana uy joy qildik mol hol qildik kassada pulimiz bor aytgandek oyisi xushxabar olib keldim qani choydan qo'ychi qanaqa xushxabar ka, ekan oyimdan oldin so'radi buvijonim cho'lda ishlab kelganlarga mukofot uchun ikkita moskvich ajratishgan ekan bittasini bizga beradigan bo'lishdi voy mashinami qilib dedi oyim moskvich mashina bo'lmay to'ychoq bo'larmidi mashinada choydan qo'y shu paytda juda xursand bo'lib ketganimdan naq bo'lmasa ura deb qichqirib yubora yozdim ammo o'zimni halidan buyon uxlaganga solib yotganim uchun ovozimni chiqargani gapning ochig'i jindak uyaldim ammo shodligimni biror yo'l bilan ifodalashim kerak edida shuning uchun boblab bir xurrak tortib qo'ya qoldim kimdir ko'cha eshigimizni shiddat bilan qoqdi oyim borib eshikni ochgan edi zokirning oyisi ekan mabodo zokir bu yerga kelmadimi dedi u entikib kelgani yo'q tinchlikmi osh vaqtida chiqib ketgancha daragi yo'q yig'lamsirab dedi karomat xolam qidirmagan joyimiz qolmadi zokir shu yerda deb sakrab o'rnimdan turib yugurdim kunduzi bo'lgan g'alvalar bilan ovora bo'lib zokirni paqqos unutib yuborgan ekanman u ariqning bo'yida qanday yotgan bo'lsa o'shandayligicha do'ng uxlab yotardi turtkilab uyg'ota boshlaganimda orqamdan oyisi ham kirib bordi tur odam ham shunaqa qattiq uxlaydimi dedim ikkala qulog'idan baravar cho'zib qani uxlaganim dedi zokir esnab keyin tepasida turgan oyisiga ko'zi tushib qoldi shekilli shosha pisha qo'shib qo'ydi og'zingga qarab gapir qani uxlaganim men bu yerda dars tayyorlab o'tiribman bildingmi sariq bevni minib 4 bob kinna soladigan apparat endi o'zingiz ham bilsangiz kerakki va'da bergandan keyin uni bajarish masalasi ham bor kecha zokirjonga alg'ov dalg'ov ishlaymiz deb so'z berganman shuning uchun ham u menga ishlashib berdi yomon ishlamadi terlab pishib ishladi bugun men unikiga borishim kerak ammo bu buvijonimdan qanday ruxsat olsam ekan kechagi gaplardan keyin darrov javob bera qolmas ehtimol zokirning o'zi u yoq bu yoqqa o'tib qolar unda javob olish juda osonlashib ya shu fikr bilan tez tez ko'chadan xabar olib turibman xoshim tug'adigan tovuqdek buncha betoqat bo'lib qolding deb so'radi buvijonim ke ignadan mana bu ipni o'tkazib bergin ko'zim o'tmayapti betoqat bo'lganim yo'q deb tushuntirdim buvijonimga o'tir bo'lmasa namoziga o'rgataman yuragim qisilib ketyapti buvijon bo'lmasa bog'ga chiqib salqinda birpas sabzi o'tayin qara shunday o't bosib ketibdi buvijonimga zokirga bergan kechagi va'dam haqida yotog'i bilan gapirib bergan edim avval qoshlarini chimirib o'ylanib turdida keyin sal yumshab boshimga biror g'alva orttirib kelmaysanmi deb so'radi yo'q buvijonim hech qanday g'alva orttirib kelmayman Bora qol bir pas o'ynab darrov qaytgin oh mening bu buvijonim o'zi boshqachada shoxlik qilsang quloqingdan cho'zishdan ham qaytmaydi yotig'i bilan gapirsang mana shunaqangi gapingga darrov tushuna qoladi Bu buvijonim ey ming rahmat sizga katta bo'lganimga sizga qo'h qavatli ko'zaylak olib berib bir <laughs> xursand qilmasammi shu paytda mehrim shunaqangi tovlanib ketdiki yugurib borib jonimning oppoq sochlardan tirish bosgan yuzlaridan qayta qayta o'pdimda sakrab sakrab irg'ishlab ko'chaga yugurdim ostona oldida andak bo'lmasa donoxonni ko'kragim bilan urib yuborayozdim dono ikki bukilib chap qo'li bilan qornini changallagancha yig'lab kirib kelar <laughs> edi kim urdi qornim og'riyapti akajon dono battarroq yig'lab bi yubordi bechoraning sochlari to'zg'igan rangi bir ahvol yuzi kichkina bo'lib ketibdi rahmim kelib ketdi unga darrov qo'ltig'idan oldim tikayotgan chokni yerga qo'yib bu jonim o'rnidan turdi ichkarida debki mashina chok tikib o'tirgan oyim ham chiqib keldi xuddi birov chaqirtirib kelgandek idoraga naryad topshirgani ketgan dadam ham kelib qoldi dononi so'riga avaylab yotqizib bugun ertalab nima yegani kecha avvalgi kun nima yegani to'g'risida surishtirib ketishdi o'n minutlardan keyin ma'lum bo'ldiki dono qorin og'ritadigan hech narsa yemagan ekan qaymoqdan umuman qorin og'irmas ekan Kinna kirgan bolanga dedi buvijonim go'shtsiz g'adar budur kaftini dononing peshonasiga qo'yib bor sora kampirni aytib kel men yalt etib oyimga qaradim nazarimda dadamga qaraganda oyim ko'proq tashvishga tushib qolganga o'xshaydi qo'llari bilinar bilinmas qaltirab yuzi juda juda ham g'amgin bo'lib qoldi yugur dedi oyim ham darrov oldinga solib kel ochiq aytib qo'ya qolay. So'ra xolamni jinnimdan battar yomon ko'raman uyimizdan xudoning ovozi keladi deb mirobiddin xo'jani xumga qamab qo'liga taqinchoqlar taqib ming kuyga so'rib o'ynatganini o'z ko'zim bilan ko'rganman sharmandasini chiqarganman ham ammo bu haqda hech kimga aytmaganman ayta olmas ham edim nega desangiz bu ishlarning hammasini qadirdon do'stim sehrli qalpoqcham bilan birgalikda bajarganmanda oh qalpoqcham qadirdonim, qayerlarda yotibsan hozir oyi dedim e'tiroz bildirmoqchi bo'lib yugur deyapman ham shu yerdamisan urishib ber doim. rostdan ham ikkilanishning payti emas hozir bu yoqda jondan aziz singlim azob chekib chinqirib yotibdi yu men bo'lsam qayoqdagi hayollarga borib o'tiribman a ehtimol sora xolam rom ochishni yaxshi bilmasu soğuk kinna solishning ustasidir hozir borib kinas soladigan apparatingizni olib darrov yurar ekansiz deymanda yo'q bormayman baribir u aldaydi bechora singlimni joniga ozor beradi oyi u aldoqchiku dedim ko'cha eshik oldiga yetganda orqamga qaytib oyishani yuborishdi sora xola bir nafasda hovliqib yetib keldi da ayvonda yotgan donoga ko'zi tushishi bilan og'zini katta ochib esnab yubordi xoh ishoning xoh ishonmang shu paytda meni ham oyim bilan dadamni ham esnoq tutib qolsa bo'ladimi og'zimizni kap kap ochib naq uch minut chamasi hay hay haylashib nag'ma qildikda toza kul bilan isriq keltir buyurdi sora xolam keyin bir narsalarni pichirlab fotiha o'qidi piyolaga solingan kulning betini ro'mol bilan berkitib dononing qorniga surkay boshladi chiq chiq chiqmaganingga qo'ymayman derdi xolam o'zi ham ketma ket esnab eski tegirmonlarga bor qorni katta boylarga bor chiq Çıx, chiqmaganingga qo'ymayman xuddi shu paytda nazarimda dononing yuzi yo'rchganday bo'ldi eslab dadamga qarab kulimsirab qo'ydi hammamiz xursand bo'lib ketdik oyim kinnacha xolamga pul ikki banka qaymoq chiqarib berdi so'ra xolam ketdi men esa soerda oyoqlarimni solintirib o'tirganimcha o'ylanib qoldim shu sora xolamga hech tushunib bo'lmaydida o'zi bir qarasang odamlarni aldayotgan bo'ladi yana bir qarasang eng og'ir kasallarniham ko'z yumib ochguncha davolab qo'yadi har qalay men o'shanda chakka ish qilganga o'xshayman bechora mirobiddin xo'janing yelkasiga igna sanchib jonini qiynabman a yo'q hoziroq borib undan kechirim so'rayman velosipedining qozg'onini bukib qo'yganim uchun haqini to'layman velosiped olaman deb shaftoli sotib pul yig'ib yurgan edim yarmini oldimda sora xolamning orqasidan yugurdim murobiddin xo'ja besh chelakni taraqlatib chalib uydan chiqib kelayotgan ekan to'xta dedim entikib aytaver gapingni dedi murobiddin xo'ja hayajonlanganimdan bir oz tashvishga tushib senga pul bermoqchiman nega endi menga pul berar ekansan bergim kelib qoldi da to'xta sekin qo'limni cho'ntagimga solib edim murobidda xo'ja meni uradi deb o'yladi de shekilli chelakni salanglatib qochib qolsa bo'ladimi men ham bo'sh kelmay orqasidan quvlab ketdim yo'l yo'laday pulni ko'rsatib boryapman boryapmanu o'shanda ham ishonmaydi den to'xta deb qichqiraman to'xtamayman deydi murobidda xo'ja orqaoiga qaramay pul bermoqchiman axir tushunsang-chi? puling o'zingga buyursin niyatingni bilib turibman deydi bechora qo'rqib oxiri yetib oldimda o'ng qo'lim bilan yelkasidan tortib o'zimga qaratdim öz, ma ol o'z o'zimga beryapsanmi ko'zlarini katta ka katta ochib so'radi murobiddin xo'ja o'zi o'zingga dono butunlay tuzalib qolsa yana beraman xo'pmi faqat tuzalib qolsa bo'lgani bechora biram qiynaluvdiki murobiddin xo'ja mana shu gapimdan keyingina menga ishondi pulni qo'liga olib o'zida yo'q sevinib ketdi xafa bo'lma butunlay tuzalib ketadi o'zim ham shu paytda xursand edim ammo uyga qaytgach mana shu shodligimdan asar ham qolmadi dono o'zini yerga ko'tarib urib chinqirib yig'lar edi bor so'ra yana aytib bsoraxkel dedi buvijonim yig'lagudek bo'lib turgan oyishaga oyim buvijonimning gapini qaytarishga hech botinolmasdi qo'rqapsa doktor chaqirtirsakmikan a deb e'tiroz bildirdi doktorga balo bormi urishib berdi buvijonim doktorlar yara chaqaga tuzub bir zum o'tmay sora xolam yana yetib keldi bu gal kinna solmadi yu dononing u yoq bu yog'ini ko'rib qorning og'rimasdan avval qayerga o'ynovding deb so'radi gumning tagida yig'lab yubordi Dona. bolaginamga devlar nazar soribdi de. gumning orqasidagi changalzorda har chorshanba kuni devlar bazm qurishadi changalzor sariq devlarning makoni ku. Bu buvijonim dadam oyim sora xolam to'rtovlari bir narsalar haqida uzoq maslahat qilishdi ulardan ancha narida o'tirganim uchun gaplarini shuncha diqqat bilan quloq solsam ham baribir olmadim negadir dadam bir ikki marta jahl qilib o'rnidan turib ketdi buvijonim meni urishgandaqa qilib urishib bergan edi dadam uf tortib yana o'rniga o'tirdi sariq qo'y sariq qo'yning kallasi deganlarinigina arang eshitib qoldim keyin oysha ikkovimiz qo'rlarni aytib keladigan bo'ldik dadam mototsiklga minib qayoqqadir jo'nab ketdi nazarimda yo sariq qo'y yo sariq qo'yning kalasini topib kelgani ketgan bo'lsa kerak oyisha sen eshitdingmi nima qilmoqchimiz o'zi deb so'radim chil yosin qilmoqchimiz tushuntirdi oyisha chilyosin deganlari ilgari ko'p eshitgandimu ammo qanaqa bo'lishini rostini aytsam hech ko'rmagan edim ma'lum bo'lishicha bu qori pochchamlarning tadbiri ekan 3 ta qori pochcha bor uchovlari qishloqning 3 chekasida turishadi odamlarning aytishiga qaraganda yaqinroq turishsa bo'lmas emish bir birlarining go'shtlarini yeb qo'yisharmish menimcha bu yolg'on bo'lsa kerak axir o'zingiz o'ylab ko'ring hech jahonda odam ham bir birining go'shtini yeydimi soy bo'yida turadigan qori pochcha juda juda ham pakana semirib dum dumaloq bo'lib qolgan uzoqdan qarasangiz xuddi dononing yelim qo'g'irchog'iga o'xshab ko'rinadi odamlar uni danakqori deb atashadi uchinchi sinfda o'qiydigan hanifaning bobosi esa bodom qori deb chaqirishadi bodom qori danak qoridan sal novcharog ammo oyoqlari juda juda ham kalta qo'llari undan kalta uzoqdan qarasangiz ham yaqindan qarasangiz ham baribir mis samovarning o'zginasi deysiz uchinchisi yong'oq qori deyishadi o'zi ham xuddi po'sta archilmagan yong'oqdek dum dumaloq buning ustiga doim boshiga savatdek salla o'rab yuradi bir kuni uzoqdan ko'rib qolib ishonasizmi bug'doy bug'doyzorda qo'ziqornim unib chiqibdimi deb yugurib borib qarasam qori pochcham engashib o'tirgan ekan mana shu uchovlarni chilyosinga taklif qilib keldik eng oxirida yong'on qori pochchamnikiga borgan edim qaytib kelsam danak qori bilan bodom qori allaqachon yetib kelishibdi ammo ko'cha eshik oldida til uchida bir biriga mulozamat qilib turishgan ekan qani marhamat qilsinlar dedi Danak qora qo'li bilan eshikni ko'rsatib yo'q yo'q o'zlardan bilsin, dedi bodom qora kalta qo'lini ko'ksiga qo'yib Yo'q, ey pirim marhamat boshlansinlar O'zlardan bo'lsin taqsir yo'q yo'q pirim xuddi shu paytda ikkovlari ham eshikdan baravar yaqinlashib bir vaqtda yonbosh bo'lib ichkari kirmoqchi bo'lishgan edi qo'rinlari katta emasmi eshikka qisilib qolishdi qani taqsir dedi bittasi yo'q o'zlari bir zo'r bersinlar dedi boshqasi nazarimda ikkovi tengdan intilgan bo'lsa kerak eshikning narigi tavaqasi sharaqlab ochilib ketdiyu ichkariga qarab munkib ketishdi hovliga kirsak yo'g'i qo'ri pochcham allaqachon uyda o'tiribdi tavba bu o'ngimmi yo tushimmi deb yoqamni ushladim u axir hozirgina uyda edi-ku, yoki qanot bog'lab osmondan uchib keldimikan yo dalama dala g'o'zalarning ishidan yugurib keldimikan 5 minutdan keyin chil yosin deganlari ham boshlanib ketdi qozonga yangi so'yilgan qo'yning go'shtidan to'ldirib sho'rva solindi men qo'y oyog'i chaqqon bola emasmanmi yugurib yelib choy poy tashib xizmat qilib turibman qori pochchamlar cho'kka tushib kim o'zarga bosh silkitisyapti danak qora amaki menga o'xshab qaynatma sho'rvani yaxshi ko'rsa kerak nega desangiz ikki ko'zi hovlidagi o'choqda qozonga kartoshka tushadimi piyoz tushadimi hammasini ko'rib kuzatib turibdi bir mahal bo'ynini cho'zib kelin ikkitagina garmdori ham tashlab oling" deb iltimos qilib qolsa bo'ladimi yong'oq qo'ri pochcham dadamdan juda qo'rqar ekan nega desangiz dadam uyga kirdi deguncha ovozini baland chiqarib qirvat bilan o'qiydi chiqib ketsa yana ovozi ichiga tushib ketadi, faqat bay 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 degandek boshini silkitib o'tiraveradi peshinga borib hammasi tamom bo'ldi dadam uchovlarga ham pul oltitadan chala ko'p tipatar, gazetaga o'ralgan go'sht ulashdi yong'oq qori pochcham ko'cha eshikka borganda inshoolloh qizingiz shu soatdan e'tiboran chopqillab ketadi deb qo'ydi ilohi aytganingiz kelsin taqsir dedi dadam qo'lini ko'ksiga qo'yib sariq devna minib 5 bob Laylatul tulqadir ammo yog'o qorapochchamlarning aytgani bo'lmadi hali pichirlashib bir narsalarni o'qiganda butunlay boshqa narsalar to'g'risida gaplashib o'tirishgan ekanmi yoki qora pochamlardan dononing qorniga nazar solgan sariq dev mutlaqo qo'rqmas ekanmi ishqilib dono tuzalmadi qayta battar bo'lib ketdi biz osha ikkovimiz hozir sariq dev qora pochamlardan qo'rqib shataloq otib qochib qoladi deb de, o'ylovdik bunaqa bilmaganini ko'rib ikkovimiz ham hayron bo'lib qoldik bunday qarasam oyim bilan dadam ham hayron bo'lib bir birlariga bir bir tikilishib o'tiribdi dadajon dadajoni hey! deb baqirib yubordi dono qornini changallab dadam sakrab o'rindan turib ketdi yana qayoqqa otlanib qolding shu paytda? tashvishlanib so'radi jonim. Doktor olib kelaman qo'ysangchi bolam bechorani olib ketib qoladi olib ketsa yana yaxshi dadam shoshib borib mototsiklni ko'chaga olib chiqa boshladi bechoraning shuncha qiynalgani ham yetar sizning gapingizga kirmay doktor olib kelganimda allaqachon tuzalib qolarmidi chil yosin degani rostini aytsam bu jonimdan chiqdi u kishining odati o'zi shunaqa doim qori pochcha chil yosin laylatulqadir degani degan. Bu buvijonimning gapiga kirib birda ham butun qishloqqa gap bo'lishimizga sal qoluvdi Bu buvijonim ro'za -e tutardi meni ro'za -e tutmasang ham saharlikda turib mening yonimda o'tirsang o'rniga o'taveradi deb bunday bir miriqib uxlashga ham qo'ymasdi har kuni uyg'otardi bir kuni biznikiga buvotin xola orifning oyisi obida kelinoyim farzand ko'rmagani uchun eri bilan doim qu'yda chiqdi bo'lib yuradigan hojarxon opam hammalari to'planishib bir narsalar haqida rosa gaplashishdi keyin bilsam o'sha kechasi qadr o'tishi kerak ekan poylamoqchi bo'lib to'planishibdi voy o'lay qanaqa rangda ko'rinadi dedingiz deb so'radi ho'jarxon opa odam bo'lib ham ko'rinadilar tushuntirdi bu buvijonim o't bo'lib o'zlarini o'choqqa ham uradilar nimaniki tilasangiz o'shani darrov muhoyo qiladilar aylanay laylatul qadrni ko'rgan paytingizda nimaiki ushlasangiz o'sha sariq tilloga aylanadi aylanay bu jonimning aytishicha o'tgan yili qaysi bir qishloqda qaysi bir juvon kechasi laylaturqadirni ko'rib farzand so'ragan ekan to'qqiz oyu to'qqiz kun deganda qo'chqordek o'g'il tug'ib olibdi buni eshitib qojarxon opam xuddi o'sha bolani o'zi tuqqandek sevinib ketdi saharlikdan keyin hech birimiz uxlamadik birimiz ko'chada birimiz hovlida hamma hammamizning ko'zimiz osmonga tikilgan postda turgan soqchidek hushyor turibmiz bir mahal ko'chada allaqanday sharpa eshitilib qoldiku xojarxon opam o'ngi terisiga qaramay yugurib borib o'sha sharpani quchoqlab oldi qo meni dedi sharpa qo'rqib aylanay laylatul qadr buvam yig'lagudek bu bo'lib dedi xojarxon opam birinchi bo'lib sizni men ko'rdim qanaqa laylatul la, qadr men abduqodir bo'laman aylanay ovozingizdan tilagim shuki qo'yyuboring meni uyat bo'ladi qon birdan bir iltimosim xuddi shu paytda obida kelinoyim xalloslab kelib haligi odamning etagidan mahkam ushlab oldi oling qo'ylingizni dedi xo'jar opam achchig'i chiqib birinchi bo'lib men ko'rganman voy qo'shni ikkovimiz teng ko'rdikku obida kelinoyim ham qizishib ketdi qo'y dedi begona odam silkinib men hech qanday laylatul qadr emasman bekobodlik abduqodir bo'laman fermadan kelyapman tushunsangizchi fermadan mollarga xashak solib kelyapman shunday deb abduqodir aka bir silkinib ayollarning qo'lidan chiqdi da yo'ltosar xotinlarga uchradim deb qo'rqib ketgan ekan shekilli qordan eson omon chiqib olganiga shukr qilib qochib qoldi ko'ylagining etagi obida kelinoyimning qo'lida qolibdi hovliga kirsam jonimning katta to'lni mahkam quchoqlaganicha qimir etmay qotib qolibdi buvijon tolimiz sariq tilloga aylanyaptimi deb so'radi ishingni qil tirmizak urishib berdi buvijonim ertasiga bu gapni qo'yni qo'shnilar eshitib bizning ustimizdan rosa kulishdi nazarimda bu jonimning gapiga kirib bugun ham aldanganga o'xshaymiz bo'lmasa nega endi sariq de haligacha dononi qo'yib yubormay qornini changallab jonini qiynaydi rostdan ham gumning oldida devlar yasharmikan a ku o'tqalab o'yinga tushar ekan kunduzi qayoqqa ketishadi changalzorning ichiga berkinib olisharmikan a o'y xayollarga berilib hovliga dadam bilan ketma ket doktor kirib kelganini ham payqamay qolibman doktor dardi og'irligidan qora terga botib hushdan ozay deb yotgan dononi shoshib u yoq bu yog'ini ko'rdi da boshini keskin ko'tardi ko'rchak bo'pti nima qil shoshib Ço, so'radi dadam qani mashinaga olib chiqdik birinchi bo'lib bu buvijonim yig'lab yubordi ketidan oyim bilan oyisha ham jo'r bo'lishdi bemehr deb nomimni yomonga chiqarib qo'yishlaridan qo'rqib men ham yig'lashga shuncha urinsam ham ko'zimga yosh kelmasa bo'ladimi tez yordam mashinasida rayon markaziga yaypanga jo'nadik dononing o'ng tomonida doktor, chap tomonida dadam oyoq tomonida men o'tirib olganman mashina qushdek uchib boryaptiyu men bo'lsam negadir nuqul sariq deva haqida o'ylayman ko'richakni operatsiya qiladigan oriqqina doktor kasalxonaning bufetida ovqat yeb o'tirgan ekan chap qo'lida stakanda bug'i ko'tarilib turgan choy o'ng qo'lida bir burdanon ushlaganicha yugurib chiqdiyu men hozir deb yana bufetga kirib ketdi bir zum o'tar o'tmas xalat kiygan erkak ayol doktorlar haligi maktabga komissiya kelganda o'qituvchilar tipirchilab qolishadiku ana shunday tipirchilab qolishdi buvijonimga o'xshab ko'zoynak taqib olgan bir kampir dadam ikkovimizni orqasidan ergashtirib har xil dorilarning hidi anqib turgan bir xonaga olib kirdi da shu yerda o'tirib turinglar deb tayinladi qalay qizaloqning ahvoli yaxshimi tashvishlanib so'radi dadam operatsiyaga olib kirishdi operatsiya dadam beixtiyor o'rnidan turib ketdi men ham qo'rqqanimdan o'tirgandan o'tirib qoldim bordiyu yo'q yo'q unday bo'lmaydi so'ppa so'q' chiqadi albatta so'q chiqadi dono donoey singilinamey men bo'lsam doim seni xafa qilamana ish buyuramana bundan keyin senga hech hechyam ish buyurmayman hammasini o'zim bajaraman xoshimjon bajaradi yig'lama dedi dadam menga o'girilib ko'z yoshlaringni artib ol erkak kishi yig'lamaslik kerak dadam divanga cho'kib bo'lishga suyanganicha jim o'tiribdi bir narsalar haqida o'ylayotganga o'xshaydi ammo nima to'g'ridligini bilmayman men bo'lsam operatsiya stolida qiynalayotgan singlimning ahvolini ko'z oldimga keltirishdan qo'rqib jo'rtaga danakqori bodomqori yo'g'on qori pochchamlar to'g'risida o'ylab ketdim demak sariq devni haydaymiz deb yolg'on gapirishgan ekanda dadamning mashina olaman deb yig'ib yurgan puliga chang solgilari kelib qolidida mirobiddin xo'ja chi mirobiddin tishimning kovagida asrab yurgan pulimni olib borib beribmana qaytarib olmaysanmi deydi ya tag'in hammalari shoshmay tursin hali qaynatma sho'rvaga garim dori solib ichishni ko'rsatib qo'ymasammi ularga eshik ochilib yo'l yo'lakay qolidagi kapron qoqopini yechib oriq doktor kirib keldi peshonasidan yuzlaridan ter quyilyapti juda charchagan ko'rinadi mast odamdek gandiraklab gandiraklab ketyapti qalay tuzukmi shoshib so'radi dadam doktor xiyol kurimsirab yaxshi degandek boshini silkitdi da besh minut kechikkaningizda qizchadan ajralib qolardingiz dedi dadamga qaramay keyin oppoq sochiq bilan yuzlarini artayotib nega dard tutgan zahoti olib kelmadingiz deb so'radi dadam o'zi juda kam gapiradi ba'zi paytlarda gapirishga gap topolmay kun bo'yi g'ing'illab ashula aytib yuraveradi qarasam shu paytda ham dadam hali halivera javob beradiganga o'xshamaydi biz uni chilyosin qildirdik deb tushuntirdim doktorga chilyosin qanaqa chilyosin qoldi doktor amaki qiziqib qolgani uchun men ham sal tushunganroq qilib gapirdim qori pochchalarni to'plab vecher qildik doktor amaki nazarimda yana hech narsaga tushunmadi yelkasini qisib menga boshdan oyoq razm soldi bunaqangi joyga yosh bolalarni olib kelish yaramaydi deb tanbeh berdi dadamga qizaloq tuzukmi o'zi deb so'radi yana dadam biror soatlardan keyin kirib ko'rishlaring mumkin shunday deb doktor amaki chiqib ketdi aytganidek ro'ppa rosa bir soat o'tgach dadam ikkovimizga oq xalat berib ko'rishga ruxsat etishdi kirsak dono oppoq choyshablarga o'ralib mushuk bolasidek beozorgina pishillab uxlab yotibdi uyg'otgani ko'zimiz qiymay oyoq uchida yurib tashqari chiqdik yur endi dedi dadam meni ko'chaga boshlab singing uyg'onguncha qishloqqa borib kelamiz oying bilan bu buvijoningni ko'nglini tinchitmasak naq yurak o'ynog'i bo'lib qolishadi ya o'sha kuni uyda buvijonim bilan oyijonimning yo'qligidan foydalanib sehrli qalpoqchamni berkitib qo'ygan joyga borib sekin eski tuski lattalar orasidan uni yana topib oldim qalpoqcham qichqirib yubordim sevinganimdan hoshimjon dedi qalpoqcham ham quvonchini ichiga sig'dira sig'dirolmay men seni sog'inib qoldim do'stim men ham qachon kelasan deb kutib yotgandim azizim sariq devni mini 6 bob sariq devni minib oldim shunday qilib donoxangga hamla qilgan sariq dev bilan olishsam maylimi so'rayman qalpoqchamdan olish albatta olish yordam berasanmi berganda qandoq xo'sh seningcha ishni nimadan boshlasam ekan ko'zlaring yumilib ketyapti hozircha to'yib uxlab ol maslahat berdi dono qalpoqcham ertaga bir gap bo'lar. chindan ham uyqum kelib qolgan ekan boshimni yostiqqa qo'yishim bilan pishillab uxlab qolibman tong saharda hali yoqda xo'rozlar basma basga qichqirishayotgan bir paytda bu buvijonim turtkilab uyg'ota boshladi tursang chi ko'zing ochig'i o'zingni uxlaganga solasan a hali ertak ku buvijon deyman ko'zimni ochgim kelmay namoz o'qiymiz tur bolam kecha o'qidik ku tag'in o'qiymizmi har kuni o'qiladi tur deyapman bu jon dedim sekin ko'rpamni ustimga tortib bugundan boshlab namoz o'qimayman yo'q bu jonim bilan hazillashib bo'lmaydi oyim bo'lsa boshqa gap jahli chiqqani bilan urmoqchidek bir hamla qiladiyu baribir urmaydi ammo bu jonim bu kishi kelganlaridan buyon quloqlarimni cho'zaverib har bittasi naq supraday bo'lib ketdi ya sakrab o'rnimdan turib yuvindim namoz o'qidik keyin qaymoq bilan choy ichdik nonushta tugagach dadam o'z ishiga buvijonim bilan oyim donoxonning holidan xabar olgani yayvanga jo'nab ketishdi men bo'lsam oyoqni qo'lga olib zokirvoynikiga yugurdim lekin borganim ham ko'p yaxshi bo'lgan ekan da nega desangiz bechora do'stim bir o'zi bedavergisi kelmay ertalabki salqinda jindek mizg'ib olsammi deb o'ylanib turgan ekan menga ko'zi tushishi bilan o'zida yo'q sevinib ketdi men bilsam kelmaysan deb turuvdim dedi u nima deyishini bilmay kecha kelardimu dono kasal bo'lib qoldi da aytgandek donoga nima bo'ldi o'zi dev hamla qilibdi unga dev qanaqa dev qo'rqqanidan sapchib o'rnidan turib ketdi do'stim kecha uyimizga folbin xola bodom donakqo'ri bodomqo'ri yong'oqqo'ri pochchamlar kelib o'sha devni quvishga ko'p harakat qilganlarini ammo hech bir natija chiqarolmay dadamdan pul olib ketganlarini gapirib berdim men bugun u bilan jang qilmoqchiman dedim gapimni tugatib kim bilan shoshib so'radi zokir o'sha sariq deyov bilan da kim bilan bo'lardi zokir o'zi qo'rqoq bola emasmi devning nomini eshitganidayoq rangi oppoq oqarib ketgan edi u bilan olishmoqchi bo'lganimni eshitib ishonasizmi iş og'zini ochgancha angrayib qoldi keyin ishga tushib bedani o'rib bo'lgunimizcha ham bu haqda bir og'iz gap ochmadi jo'rtagi gapni nuqul boshqa yoqqa boradi deng agar biz ikkimiz doim birga bo'lsak har qanday mushkul ishni ham ko'z yumib ochguncha bajarib tashlar emishmiz darslardan ham nuqul besh olarmishmiz eng bezori bolalardan ham zi'ircha qo'rqmas emishmiz men mavridi keldi deb o'yladimu zokirni ham kechasi men bilan birga borasan devga qarshi jang qilamiz deb taklif qildim zokir bosh chayqab men kechasi kitob o'qimoqchiman deb ko'nmadi mening g'alati bir odatim bor birovga aytmayman deb so'z bersangiz sizga ham aytib berishim mumkin agar bitta yarimta odamni gapimga ko'ndira olmasam darrov uni maqtashga tushib ketaman maqtayverib eng qaysar odamni ham bir zum o'tar o'tmas yo'g'dek ertib yuboraman shu paytda o'ziga sezdirmasdan zokirvoyni ham maqtab yubordim ku botirlarning eng pahlavoni paxlavnlarning eng botiri sen dedim bora bora o'zini bu gapga ishontirdim ham bilagingdagi kuchni qara dedim gapimning oxirida to'rtta dev dew bilan ham bemalol olishsang bo'laveradi zokir sal yumshagandek bo'ldi shunday qilib sariq dev bilan olish deysanmi bilaklarga ko'z tashlab so'radi u nega endi sen olishar ekansan mening o'zim olishaman faqat suvsab qolganimda suv berib tursang bo'ldi ber zokir pahlavonlardek oyoqlarini kerib o'rnidan turdi yu nimadir esiga tushib ketdi shekilli shoshib so'radi yu dev meni osmonga olib chiqib ketsa nima qilasan qo'rqma olib chiqib ketmaydi bordi yu qo'rqsang arqon olib borib men seni tutga mahkam bog'lab qo'yishim ham mumkin to'g'ri aytasan yaxshisi boylab qo'ya qol meni maslahatga ko'ndi zokir tag'in dev ko'tarib ketsa oyim axtarib yurmasin zokir bilan gapni bir joyga qo'yib tashqariga chiqdim-u, qadamim sustlashayotganini sezib qoldim bundoq o'ylab qarasam hazil hazil bilan katta ishni boshlab yuboribman axir dev orfning kuchiga emaski biqiniga poylab turib bitta qochib qolsa Ertaklarda aytilishicha devlar juda kuchli juda makkor bo'lishadi buning ustiga ularning sehrgarlikdan ham xabari bor shunday bo'lgandan keyin men ham tuzukroq tayyorgarlik ko'rishim iloji bo'lsa uni g'aflatda bosishim hech bo'lmaganda maydonga o't qalab o'yinga tushayotgan paytida hujum qilib qolishim kerak sora soraxolamnikiga yo'l oldim avval mirobiddinxo'jani topib kechagi pulimni qaytarib olaman nega desangiz oyisi kitna solgani bilan baribir dono tuzalmadi tuzalmagandan keyin birovning pulini cho'zib qo'ysin da undan keyin orxdan sariq dev haqida kecha birinchi bo'lib fobin xolam gap ochgan edi da murobiddin xo'ja uylariga ko'rinmaydi sora xolam g'ir g'ir shabada esib turgan ayvonda atlas ko'rpachalarning ustida mazza qilib dam olib yotibdi de. har zamonda zamondaqo'dagi bir dasta rayhon bilan xira pashshalarni haydab qo'yadi assalomu alaykum xolajon dedim kelganimni sezdirish uchun mulla bülin, mulla deb folbin xolam asta turib kel kel o'g'lim xo'ja o'tirdio'g'lim o'ynaymiz deb keluvdim o'rtog'ing dalaga qovunga ketuvdi ya xabaring yo'qmi bugun kolxoz qovun tushiribdi dono tuzukmi tuzuk kecha operatsiya qilishdi doktor yaxshiyamki kinna soldirganlaring bo'lmasa o'lib qolar ekan dedi shunday deyishim bilan negadir sola xolam kulib yubordi oyog'iga qo'ngan pashshani rayhon bilan bir urib obbo o'g'lim ey shunday dediadebi ha shunday dedi bundan keyin yolg'on gapirmagin o'g'limxopmi xo'p bo'ladi xolajon dedimu yolg'on gapirganimni sezib qolgani uchun bu yog'ini sal to'g'rilab gapira boshladim undan keyin jonim gumning oldiga bormanglar u yerda devlar makon qurgan ziyon yetkazadi deyaptilar rostdan ham o'sha yerda dev bormi xolajon mana endi o'zingga kelding bolam so'ra xola qo'lidagi rayhondan bir shincha uzatdi ma iskab iskab o'tir makon ko'rgan bemahalda u yoqlarga bora ko'rmagin kechasiyu kunduzi bo'ladimi yo'q ko'proq kechasi bo'lishadi kunduzi chi kunduzi qayoqqa ketishadi kunduzi kokofga uchib ketishadi bolam keyin sora men yaxshi bola bo'lganim uchun boshqa narsalar haqida ham gapirib berdi devlar goh qanot chiqarib qo'shdek uchar ekan goh shamol bo'lib guvillar ekan h suv bo'lib ekan odamlarga o'xshab ham ko'rinib qolar emiş. bir kun ekansora xolam narigi qishloqdan kelayotgan ekan yo'lda murobiddin xo'jaga o'xshagan bir bola yig'lab o'tirgan emish nega yig'laysan desa battar yig'laymish yur uyga olib ketay desam yurolmayman dermish shunda so'ra xolam rahmi kelib orqasiga opchib olgan ekan avval qushdek yengil tuyulibdi yu keyin tegirmon toshidek og'ir bo'lib ketibdi so'ra xolam ter bosib ke olam endi birpas piyoda yurgin deb bundoq yelkasi osha ykanaa tashlasa orqasida bir qop tesak turgan emish xola siz qo'rqib ketmadingizmi deb qo'qibkmie qo'rqmadim qo'rqsam zarar yetkazardi deb tushuntirdi xolam yuragimga vahima tushib qoldi qiziq vahima kuchaygan sari dev bilan bo'ladigan olishuvga bo'lgan qiziqishim ham oshaverdi oxiri oh, omon jang qilishga qaror qildim mayli bu jonim namozlik orgataman deb naq jonimni qildog'imga keltirib qo'ydichozaverib bezor qildi o'lsam qayta shulardan bir yo'la qutulaman bordiyu uni o'ldirsam yana shuhratim chiqadi obro'yim oshadi yana mullahoshim bo'lib ketaman kun borib hammasi tayyor bo'ldi zokirnikiga borib oyisidan zokirjon kechasi biznikida yotsin kitob o'qiymiz deb ruxsat oldik biznikiga kelib buvijonimni zokirlarnikida yotib ikkovimiz namozlik o'rganmoqchimiz deb ko'ndirdikda jang bo'ladigan joyga qarab yo'l oldik gum deganimizni sizga tushuntirib bersam u uyimizdan yarim kilometr narida past tomondan paxtazor tog' tomondi odam o'tib bo'lmaydigan changalzor ana shu changalzorlar orasidan yoyilib katta anqor otilib chiqadi da paxtazorga yetay deganda de, uch metr balandlikdan pastga shaldirab tushadi mana shu yerni gum deb ataymiz qorong'i tushishi bilan o'sha joyga yetib oldik darhol u yoq bu yoqqa ko'z yugurtirib jang bo'ladigan joyni o'zimcha chamalab ham qo'ydim sherik ho sherik deb meni turta boshladi zokirjon men men qaltirab ketyapman sov yo'q sovqotmadim nega 'ildiraysan bo'lmasa yur keta qolaylik jangni ertaga qilarmiz o'lardik qo'rqoqsan da kim qo'rqoq sen da kim bo'ladi mena ha sen bo'pti dedi zokir achchig'i chiqib qani o'sha deving kelsinchi yakkama yakka olishmasanmi shunday deb toshning panasiga olganmiz bu yerdan qishloqdagi uylarning chiroqlari bemalol ko'rinib turadi shamol qulog'imizga odamlarning baqirib chaqirganini sutga to'ymay qolgan buzoqchalarning erkalanib maragan ovozini keltirib turadi bugun klubda kino bo'lsa kerak kimdir olg'a deb oy chiqib changallarning uchi yiltirab qoldi osmon xiralashib atrof yorishgandek bo'ldi endi changalzorni ham paxtazor tomonni ham bemalol ko'rsa bo'ladi bugungi voqea haqida birovga og'iz ochsang joningdan umidingni uzaver deb pichirladi muzokirga xo'p dedi zokir ham hech kimga aytmayman shu paytda suvning shaldirashi bir oz pasaydi daodan yana kuchayib ketdi changalzor orasida nimadir qichqirmoqchi bo'lgan xo'rozdek qanotlarini tapillatib hu hu deb qo'ydi keyin hammayoq yana suv so, quygandek jimjit bo'lib qoldi bundayzkirallqachon uxlab qodi bechoraga shu paytda negadir juda rahmim kelib ketdi ohistagina boshini silab qo'ydim so'ngra va'damga binoan arqon keltirgan edim o'shaning bir uchini do'stimning qorniga bog'ladim ikkinchi uchini dev tukul alvasti ham yecholmaydigan qilib tutga chandirb tashladim sovu otib shamollab qolsa oyishdan baloga qolmay deb ko'ylagimni yechib ustiga yopiham qo'ydim yolg'iz qolgach qo'ltig'imdagi qalpoqchamni chiqarib boshimga kiyayotgan edim nega g'ildiraysan deb so'radi qalpoqcham rostini aytsamo' qo'rqma qo'rqoqlar hech qachon murodiga yetolmaydi shu gap esingdan chiqmasin ko'nglimni ko'tardi qalpoqcham ko'zga ko'rinmaydigan bo'lib olgach xanjar bilan miltiqni olib nariroq ketdim kutyapman kutyapman vaqt yarim kechadan o'tib uyqularim kelib ketdi hamki ammo sariq devdan hamon darak yo'q bir mahal ko'zim uyquga ketay deb qo'lgan ekan changalzor ichidan shitir shitir ovoz eshitilib qoldi sakrab o'rnimdan turib ketdim ana kelyapti o'zingni dadil tutxoshim singling donoxonning uchini oladigan payt keldi o'ng qo'limda yalang'och xanjar chap qo'limda o'qlangan miltiq maydonda pahlavonlardek tik turibman dev menga qarab bostirib kela boshladi ana u yaqin qoldi yelkasida bir qop yuk nazarimda changalzorda o'tirib olib yigirma o'ttiz odamning go'shtini yeb boshini qopga solib ko'tarib kelayotganga o'xshaydi obbo makkor ey afti angorni boplab o'zgartirib odamzod qiyofasiga kirib olibdi ya xoh ko'ring xoh ko'rmang danak qori pochchamning o'zginasi deysiz to'xta dedim bir odim oldingade to'xtab u yoq bu yoqqa nazar tashladi da odamga o'xshab astag'fuulloh deb qo'ydi keyin xuddi eski parovozdek pishilab men tomonga yana bostirib kela boshladi meni nazarimda kajavasavatdek keladigan qorni bilan bosib o'ldirmoqchiga o'xshaydi to'xta deb nari tortib yubordim pahlavonlardek deva oyoqlarini kerib to'xtadi da yana astag'furulloh deb qo'ydi keyin pichirlab afsun o'qiy boshladi ha mana endi jang boshlanadi endi qo'rqoqlik qilishning payti o'tdi qani olg'a xo'shimboy qani ayt qilichbozlik qilishamizmi miltiqda otishamizmi yoki kurash tushasanmi dey o'zini mug'ambirlikka solib avval qaltiradi so'ng meni chalg'itish uchun sen o'zi kimsan deb so'radi insu jinsmisan yo devoparimisan men odamzodman odamzod odamzod bo'lsang nega ko'zga ko'rinmaysan bu mening ishim xo'sh sening o'zing kimsan sariq yoki qora deymisan ayt men danakqo'ri bo'laman danakqori nega bo'lmasa changazorda yuribsan nega begunoh odamlarning kallasini ko'tarib yuribsan kalla emas bu qovun qovun olib ketyapman qaysi mamlakatdan o'g'irlab ketyapsan mamlakatdan emas o'zimizning brigadadan kunduzi borsam mehnat kuningiz yo'q ekan deb berishmadi shuning uchun kechasi o'g'irlab ketyapman astag'firulloh ey xudo o'zing dunyoda o'zi devdan ayoi bo'lmas ekan meni gapga chalg'itib xayolimni o'g'irlab sekin asta tappa bosishning payidan bo'lyapti yo'q xoshimboy unaqangi osonlikcha aldanadiganlardan emas yalang'och pichoqni shartta ko'kragiga tirab pichoqbozlikmi deb so'radim yo'q yo'q pichoqdan qo'rqaman bo'lmasa aslo aslo ey odamzod shunday deb dev, dev yelkasidagi qovunni tashlab yubordi demak masala ravshan u men bilan kurash tushmoqchi fursatniqo'dan bermay bir sakrab yelkasiga minib oldim yengilganni tan ol bo'lmasa chilparchin qilaman yengildim ey odamzod yengildim bundan keyin odamzodga ziyon zahmat yetkazmayman xo'shimjonning singlisi doonu, xonga nazar solganim uchun tavba qildim de dam solganim uchun ming tavba qildim bundan keyin brigada dalasidan qovun o'g'irlamayman deb so'z berasanmi o'girdebso' qovn o'g'irlaayn edi dev dag' dag' qaltirab endi nima qilsam ekan deb o'ylanib qoldim ertaklardagi pahlavonlar devlar bilan olishib ularni yengach o'zlariga qul qilib olishadi tog'dan o'tin tashibtiradi xarsanglar keltirib hashamatli uylar soldiradi tomimiz to'la o'tin uyimiz hali yap yangi shunday bo'lsa ham devga osonlikcha javob berib yuborgim kelmasdi qani bir yugurchi dedim devning chag'iga pichog'ning dastasi bilan urib qayoqqa yuguraman qishloqni bir sayohat qilib kelaylik dev bir uf tortib oldida da lo'killagancha yugurib ketdi lekin rosa maza qid qasam ichib aytamanki umrimda bunaqangi rohat jon bo'lmagan men sizga aytsam velosiped minib kaqildan devoni minib ka qilgan ming marta yaxshi ekan oyog'ing ham charchamaydi o'zing ham terlamaysan qadam bi bir qo'ysang yugurib ketadi qishloqni ikki marta aylanib devni yana gumning oldiga qaytarib keldimda da qopdagi qovunlarni yelkasiga ortib qani endi qarab uchib qol bundan keyin yana shu atrofga keladigan bo'lsang joningdan umidingni uzaver deb qushdek uchib ketdi shu paytda zokirjon esimga tushdi yu rostini aytsam juda ham qo'rqib ketdim hali men qaridev bilan olishayotganimda uning bolalari kelib zokirni ko'tarib kuyhiqofga olib ketgan bo'lsaya yugurib borib qarasam yo'q do'sginam o'z joyida yotgan ekan oqshom qanday uyquga ketgan bo'lsa shundayligicha uxlab qolibdi qalpoqchamni boshimdan olib qo'ynimga soldimda turtkilab uyg'ta boshladim qani endi qimir etsa dev boib keta o'chi deb shoshib yuragini uryaptimi urmayaptimi bilish uchun qulog'imni ko'kragiga bosdim xayriyat bomagan ekan yuragi ishlab turibdi yuragi duq duq dik dik deb biram chiroyli uryaptiki eshitgan sarin eshitging keladi birpas eshitay deb yotib ko'ksiga boshimni qo'yganimcha ko'zim uyquga ketganini o'zim ham sezmay qolibman kimdir qulog'imdan qattiq cho'zganday bo'ldi ko'zimni ochsam tepamda oyim buvijonim yana ikki uch ayol yig'lab o'tirishibdi zokirni ham turtkilab uyg'otishmoqda oyisi yig'lab belidagi arqonni yechish bilan ovora quyosh ko'tarilib naq tepamizga kelib qolibdi oqshom qayerda yotgan edilaring dag' dag' qaltirab so'radi buvijonim zokir menga qaradi men unga qarab ko'zimni qisdim zokirlarning tomida deb javob berdim bu yerga qanday kelib qoldilaring bilmaymiz dedik zokir ikkimiz miltiq bilan pichoq qayoqdan keldi zokir ikkovimiz nima deyishimizni bilmay baravariga yelkamizni qisib qo'ya qoldik aytmadimmi bularni dev ko'tarib kelgan dedi buvijonimning vahimali ovozida keyin zokir ikkovimiz devning qo'lidan eson omon chiqqanimiz uchun bizga hurmatu e'zozlar bildirishib uy uyimizga olib ketishdi o'sha kuni xunuk bir xabar eshitdim danak qori pochcham kechasi gumning oldida menga dev hamla qildi tong chiqdim deb gapqad buni eshitib peshonam terlab ketdi men yanglishib sariq dev o'rniga kechasi bilan minib chiqqanga o'xshayman sariq devni minib yettinchi bob qori pochcham pensiya so'rayapti uch to'rt kungacha ko'nglim g'ash bo'lib yurdi nimadanligini o'lay agar o'zim ham bilmayman shu deng ko'nglim g'ash bo'lgan paytlarda qo'lim hech ishga bormay sal anqovroq bo'lib qolaman xoshim sal shashting pastroq ko'rinadi deb de, so'radi dadam ishga jo'nayotib nima dedingiz xafaroq ko'rinasan deyman bilmasam yo men bilan birga borging kelyaptimi qayoqqa dada men ishlayotgan joygada jon deb boraman dadajon sakrab o'rnimdan turib ko'ylagimni kiyayotgan edim gapimizni eshitib o'tirgan bu buvijonim "Roza" deb dadamni chaqirib qoldi nima deysiz dadam, dadam mototsikl minayotib "O'zingga taver, xoshimning ishi bor darrov orqasiga qaytarib yuboraman dadam menga qarab ko'zini qisib qo'ydi yugurib borib mototsiklning orqasiga o'tirib oldim jo'nab ketdik toqqa qarab chiqib boryapmiz u sevinganimdan dadajonimni mahkamroq quchoqlagim keladi o'zi mening dadam ajoyibda mototsiklni mana shunaqangi uchirib haydaydi universal haydab paxta chopiq qilishni ham joyiga qo'yadi buldozer minib yerlarni tekislab ham ketaveradi undan keyin mashinaga o'tirib olib g'isht desangiz g'isht shag'al desangiz shag'al tashib ishingizni birpasda bitirib beradi shuning uchun ham dadamni u yoq bu yoqqa taklif qilishgan qilishgan bolalar lageri qurilayotgan joyning direktori abdushukurov amaki cho'lga borib ataylab dadamni bu yoqqa olib kelgan o'ziyam abdushukurov amaki dadamning boshlig'i bilan naq ikki soat tortishibdi yo'q ro'zivoyni berlmayman debdi de dadamning boshlig'i nega endi berolmas ekansiz yuqoridan topshiriq olib kelganman debdi de abdushukurov amaki chunki ro'zivoyni biz universal deymiz universal cho'lga juda ham zarur afsuski berishga majbursiz deb ikki boshliq qattiq tortishib qolibdiyu oxiri dadamning o'zidan so'rashga majbur bo'lishibdi boshqa joyga bo'lsa bormasdim albatta debdi dadam ammo lager qurilishi bo'lgani uchun yo'q deya olmayman bolalarni ham bir xursand qilaylik da axir shundan keyin abdushukurov amaki dadamni o'zining yengil mashinasiga o'tkazib to'ppa to'g'ri lager qurilayotgan joyga olib kelibdida ishni bugun boshlaymizmi yoki ertagami deb so'rabdi paysalga solib o'tiramizmi deb dadam yenglarini shimarib ishga tushib ketibdi hayollarga berilib qishloqdan chiqib tog' ye'liga burilganimizni ham bilmay qolibman bir kilometr yurilgach uzunquloq otam mozori keladi bugun chorshanba bo'lgani uchun uzoq yaqindan kelgan ziyoratchilarning hammasi o'sha tomonga qarab ketishyapti birovi mashinada birovi dadam ikkimizga o'xshab mototsiklda eshak minganlaru piyoda ketayotganlar ham ko'p biz ziyoratgohdan 20 metrcha pastroqdan to'ppa to'g'ri qurilish bo'layotgan joyga qarab o'tib ketdik dadam mototsiklning oldingi g'ildiragini chinorga qadab tush deb o'zi ham sekin tusha boshladi chinorning shundoqqina yonboshidan hayqirib katta soy oqiyapti. soyning o'ng tomonidagi yalanglikda g'ishlar uyumi qop qop sementlar yog'och bilan taxta yer ko'kka sig'maydi chap tomonda esa skreperda adirlarning past balandini tekislashyapti dada tekislab nima qilishadi deb so'radim kiyimimni almashtirayotgan dadamdan tarbiya maydonchasi bo'larmish nariroqdagi chuqurchadachi yer to'la bo'ladimi yerto'laga balo bormi bolalar cho'miladigan sement hovuz bo'ladi u yerda dada rostdan ham bolalar uchun qurilyaptimi bo'lmasamchi faqat alovchilar dam oladimi bo'lmasamchi dada menchi bu yil faqat besh olib yo'qmoqchiman qani endi qo'lingdan kelsa soz bo'lardiya xoshim birpas u yoq bu yoqni tomosha qilginu darrov qaytib ketgin bo'lmasa buvingdan baloga qolamiz op dadajon dadam korhomasini kiyib olgach sekin borib yalanglikda tuproq oladigan cho'michini yerga tiragancha dam olib yotgan bulozerning ustiga chiqib menga qarab qo'lini bir silkitib qo'ydida ishga kirishib ketdi cho'michiga shag'alni to'ldirib oladida uni osmonni falakka ko'tarib asta asta burib do'ngnik orqasiga to'kadi keyin yana boshqatdan boshlaydi Berli tomosha qilayotgan edim orqamda kimdir haxolab kulib yubordi bir cho'chib tushdim burilib qarasam abdushukurov amaki ekan ikki qo'lini biqiniga qilib turibdi hoy bola nega muqom qilasan so'radi u qani muqom qilganim goh o'nga burilasan goh chapga burilasan men buldozerni tomosha qilyapman bildingizmi dedim achchig'im chiqib kimning o'g'lisan rezvoyd traktorchining e og'ay nima ku? qani ber kelchi tegirmondan topib olgan o'g'li sen bilasanmi hechamda meni oyim tuiqqan dedim battar jahlim chiqib abdushukurov amaki bilan bir pasta inoq berib ketdik qiziqchi dadamga o'xshash oq ko'ngil ekan ishimning o'ngidan kelganini qarangki men ham unga juda ma'qul tushib qolibman bolalarni jon dilidan yaxshi ko'rar ekan. lagerni bu yil qurib bitirasizlarmi kuzgi imtihonni topshirgan bolalar ham dam olib ketadimi deb so'ragan edim bu yil bitirardik-ku, ammo yog'on qorib pochchang ishimizni belga tepib turibdi-da, Xoshimboy. deb qo'ydi abdushukurov amaki keyin yonida o'tirgan begona bir odam bilan xuddi shu masala haqida gaplasha boshladi ma'lum bo'lishicha bolalar lageri uzunquloq ota mozori joylashgan yerlarni ham o'z ichiga olishi xuddi qabrning o'rniga yozgi kinoteatr binosi tushishi kerak ekan yog'in qori o'tgan bu gapni eshitib g'azabga kelib avliyo ambiolarga murojaat qilamanu sizni to'ppa to'g'ri do'zaxga jo'natib ikki ming gradus issiqda kuydirib ta'ziringizni beraman debdi de. keyin sal g'azabdan tushib bordiyu gapingizga ko'nsam mening ham kichkina bir shartcham bor bajarasizmi deb so'rabdi qanaqa shart xursand bo'lib so'rabdi abdushukrof amaki shartim shuki debdi qo'ri pochcham tomog'ini qirib menga davlatdan jindakkina pensiya undirib berasiz a debdi abdushukurov amaki o'rnidan turib ha debdi qo'ri pochcham ham o'rnidan turib axir siz hech joyda ishlamagansizku ishlamaganmiz birovlar yo'lida aziyat chekkanmiz bo'lmasa pensiyani o'sha birovlaringiz bersin sizga hali shundaymi ha shunday hozir chinor tagida o'tirib abdushukurov amaki mana shu gaplarning hammasini oqqizmay tomizmay begona odamga gapirib berdi begona odam qo'lida o'ynab o'tirgan lappak toshini soyga otib menga qolsa o'sha qabrga bugunoq buldozer qo'yib yuboraman deb qo'ydi abdushukurov amaki hay hay shashtingizdan qayting bunaqa ishda sabr toqat kerak tushunmagan xalq g'alayonga kelishi mumkin yaxshisi shoshmasdan tushuntirish kerak deb uni fikridan qaytardi bu gaplarni eshitib men sizlarga yordam berishim mumkin deb aytay u tag'in o'ylanib qoldim bilasiz ku yosh bolalar katta odamlarning ishiga aralashsa ularning achchig'i keladi yoki bo'lmasa avval burningni artib ol keyin bir gap bo'lar deb ustingizdan kulishadi shuning uchun ham indamay qo'ya qoldim abdushukurov amaki bilan begona odam o'rinlaridan turishib yog'och taxtalar uyilib yotgan tomonga jo'nashdi qurilish ketayotgan joy bilan ziyoratgohning orasi taxta devor orqali ajratib qo'yilgan ekan bir sakrab devorga chiqdimda narigi tomonga o'tib ketdim sariq devna minib sakkizinchi bob o'rgatilgan ilon ziyoratgoh bugun ziyoratgoh emas bamsoli katta saylning o'zginasi bo'libdi odam demagani hech joyga sig'maydi oriq semiz xotinlar uzun qisqa kampirlar men tengi bolalardan tortib donoxon tengi qizlargacha dadamga o'xshash erkaklardan tortib yong'oq qora pochchamdek sanla o'ragan ikki beti qip qizil chollargacha hamma hammasi shu yerda buloqlarning bo'yida katta tollarning tagida buyi osmonga teng chinorlarning salqinida odamlar to'p to'p bo'lib qozon qaynatishyapti aroqni choynakka quyib yashirib ichayotganlar ham bor pivo ichayotganlar undan ko'p hatto bittasi butilkadagi pivoni shundoqligicha ko'tarib og'ziga qult qult quydi da labini kafti bilan artib savobini uzunquloq otamga bag'ishladim deb bo'shagan shishani to'g'ri soyga irg'itib yubordi katta chinordan sal nariroqda uzunquloq otaning qabri bor qabrga tosh zinalardan yurib chiqasiz zinaning pastrog'ida danak qori pochcham sal yuqorirog'ida bodom qora amakim eng tepasida uch xonali tosh uyning eshigi oldida baxmal ko'rpachalar ustida yong'oq qori pochcham cho'kka tushib olib chil yosinda yosindao'qgandek alla narsalarni o'qiyapti odamlar pul berib xursand qilib ketishyapti ziyoratgohning chekkarog'ida kichkinagina bozorcha ham bor savdo sotiq avjida yana tag'in qanaqa savdo deng nuqul ko'tarasiga uzumu chala pishgan qovun deysizmi shaftoliu qurt tushgan olma deysizmi hatto ishonasizmi bitta kampir xaltachada garimdori ham pullab o'tiribdi bir mahal o'rifga ko'zim tushib qolsa bo'ladimi bir xalta qurtni oldiga qo'yib qoybke qoling mazali qurt yog'li qurt deb bulbuldek sayrab yotibdi ku dedim bittasini og'zimga solib orif meni ko'rdiyu xoh ishoning xoh ishonmang ixtiyor o'zingizda ammo bola bechora tarrakdek qotib qoldi bir vaqt o'ziga kelib uchingni olmoqchimisan a deb so'radi mendan bo'lmasamchi dedim men ham jertaga jiddiy turib men endi senga nemischa fokus ko'rsataman men men axir o'zing o'tgan yili meniyam kaltoklavding ku bo'pti kechirdim dedim qurutdan yana bittasini og'zimga solib rostdanmi rost agar kechirsang bilasanmi men bu yil o'zim yomon oqsam ham senga yordam beraman seni alovchi qilmaguncha qo'ymayman ol qurutdan men buni oyimdan yashirib tomda quritganman uncha muncha tuprog'i bor ku lekin o'zi shirin kep qoling mazali qurut yog'li qurut deb yana sayrab ketdi oruf bilasanmi sherik yo'q bilmayman men mana shu qurtlarning puliga kutubxonam uchun yangi kitoblar sotib olmoqchiman qoling mazali qurut nariroqqa o'tsam bozorchaning shundoqqina chiqaverishida chordana qurib o'zimizning zokirboy o'tiribdilar oldiga gazeta yozib ustiga yigirmatacha burrak surrak oftobdan nozqovoqday sarg'ayib ketgan bodringni terib qo'yibdi nima qilib deb so'radim bodringdan bittasini olib bodring sotyapman xursand bo'lib dedi zokir keyin cho'ntagini paypaslab qo'ydi bilasanmi bu pulga men nima olaman yoq bilmayman miltiq ancha botir bo'lib qoldim ilgari mozorning oldidan o'tsam ko'zlarimni chir yumib bismillo bismillo deb yo'tardim endi bo'lsa ikkala ko'zimni ham ochib ashula aytib o'tyapman e, hech narsadan qo'rqmayapman ikkovimizning suhbatimiz chala qoldi nega desangiz shu paytda odamlar o'rtasida shov shuv bo'lib pirim chiqarmishlar vaz aytar emishlar degan gaplar tarqab qoldi hamma katta chinorning tagiga to'plana boshladi zokir ikkovimiz ham o'sha tomonga qarab yo'l oldik borib yetmagan ham edikki bunday qarasak qabrning yonidagi tosh uydan yong'oq qori pochcham chiqib kelyapti o'ng tomonida danakqora chap tomonida bodomqora amaki uchovning ham boshida har bittasi laylak uyacha keladigan oq salla uchovning ham egnida etak yerni sukurib kelayotgan malla cho'pon nazarimda uchovi ham hozirgina yog'li palov yeganga o'xshaydi labular yaltirab turibdi yong'oq qo'ripochchamning qo'lida uzunligi ikki metrcha keladigan hassa oyoqlari ostiga qaramay negadir osmonga qaragancha bitta bosib zinadan tushib kelyapti shu paytda mening yonginamda turgan bitta bolali xotin pirimdan aylanay deb qillab yig'lab yuborsa bo'ladimi gunohkor bandalar qaltiroq ovoz bilan dedi yong'oq yong'oqqo'ripochcham siz bilan biz insonparvar hukumatimizning soyai davlatida hazrati uzunquloq pirimning himoyasida oblo taloning nozu ne'matidan rizqu ro'zimizni teriklab yeyapmiz iloyo omin yetimparvar ham beva bechoraga rahmdil bo'lgan hukumatimiz yana ham barqaror bo'lsin hazrati raykomu hazrati ispolkomning paxtayu jun tayyorlash plani ikki yuz foiz bajarilsin omin deb darak qori pochcham qichqirib yubordi odamlar ham omin deb fotiha işte. o'qishdiqori pochcham davom etadi so'nggi paytda shaytonning vasvasiga uchib ro'za tutmay namoz o'qimay gunohga botayotganlar ko'payib yurt vazmin bo'lib qoldi bundan uch to'rt kun avval qo'shimjon zokirjon degan ikki gunohsiz botaloqni jinslar changalzorga boylab ketishdi o'sha kechasi hazrati danak xoriga sariq dev hamla qildi voy xudoim ey deb yig'lab yubordi mening yonimdagi bolali xotin zokir bo'lsa meni sekin turtib labini g'alati qilib burib qo'ydi yog'oq qora pocham osmonga qaragancha gapda davom etdi yurt vazmin bu nimaning oqibati aziz avliyolar yo'liga xayru ehsonni kamaytirib yubordik bu mana shuning oqibati bedinlarning diliga shayton vasvasa solib shu kecha kunduzda hazrati uzunquloq berimning qabrlarini buzib o'rniga lager qurmoqchi bo'lishyapti bundan xudoyu taolo qattiq g'azabda bundan perimning arvohlari ham bezovta yurtimizga ofat yog'ildi paydo bo'ldi ilon bi odamlardan biri bunday qarasam chindan ham uzunquloq otaning qabri yonidan uzunligi besh metr samovar karnaycha kallasi qomg'oncha keladigan qop qora ilon buralib buralib vishillab chiqib kelyapti vishillabchiqib kelyaptitair bo'lib ketdi birov dodlagan birov yig'lagan mashinaga cho'pgan qaysi velosiped mingan qaysi eshakning to'qumini axtargan qaysi bilib bo'lmaydi birinchi bo'lib bu haligi butulkadagi pivoni paqqos ko'tarib savobini uzunquloq otaga bag'ishladim degan yigit qochishga tushdi mototsiklga bir sakrab mindida tepkisini bosgan edi qani endi o'tolsa mototsiklni qoldirib o'zi shatalab otgancha toqqa qarab chiqib ketdi bolalar yig'layapti lari ayqash yuribdi olmalar har tomonga sochilgan yani kimdir qochayotib sho'rva pishirayotgan qozonni bilmasdan ag'darib yuborgan edi boshqasining oyog'i kuyib qoldi zokirni ham yo'qotib qo'ydim qush bo'lib osmonga uchib ketganga o'xshaydi danak qori pochcham bezgak tutgandek dag' dag'odmqor pochchamrmayptiyu ammo maktabimiz hovlisidagi haykaldek qotib qoldi yong'oq qori pochcham bo'lsa ikki qo'lini osmonga ko'tarib Ey xudo bu ofatni o'zing yubording o'zing daf qilgin ey hazrat, uzun hazrati uzunquloq perimqolab deb tinmay javrayapti qanday qilib qalpoqchamni qo'limga olib boshimga kiyganimni o'zim ham bilmay qolibman o'shanda juda shoshib qolgan bo'lsam kerak nega desangiz uzun tayoq qo'limga qayoqdan kelganini hatto hozir ham eslay olmayman bir sakrab qora ilonning yonida paydo bo'ldim dev bilan olishgan edim bugun sen bilan jang qilishga tayyorman ey insu jins insujins dedimda de, tayoqning yo'g'on tomoni bilan tosh zinadan shiddat bilan tushib kelayotgan ilonning boshiga tushirdim shoshib qolganim uchunmi mo'ljalni mü, jendek noto'g'ri olgan ekanman tayoq ilonning boshiga emas yelkasiga tegdi og'riq zarbidan g'azabga kelgan qora ilon buralib havoda muallaq yurgan tayoqni ulasg tushib qoldi ku qochma ilojim qancha qochdim ammo qochganda ham sal kallani ishlatib qochdim ingichka chinorni gir aylanaverdim aylanaverdim bir mahal inor chinorga o'ralib qolgandek bo'ib ko'rindi shartta burildimda yerda turgan katta tosh bilan qora maxluqning qoq beliga tushirdim o'zi ilondan joni qattiq bo'lmas ekan beli uzilay uzilay deb qoldi ham boshini yarim metr ko'tarib og'zini qappa qappa ochib meni quvlab kelyapti ya shu payt qabriston tomondan qirqlarda qiziqchilarga o'xshab quroqdan ko'ylak ishton kiygan bir odam yugurib chiqdida qo'limdagi tayoqqa tashlanib qoldi bu ham insu jins bo'lsa kerak deb o'ylab tayoq bilan keltirib turib boshiga bar tushirgan edim ikki qo'li bilan tayoq tekkan joyini changallagancha qanday tezlik bilan chiqqan bo'lsa ana shunday tezlik bilan ichkariga kirib ketdi birini yengganim uchunmi shu nafasda charchog'imni ham unutib o'zimni yana ham kuchliroq yana ham chaqqonroq his qilgandek bo'ldim yaqinlab kelayotgan <laughs> ilonning boshiga tayoq bilan uch marta ketma ket tushirdim ilon shilq etib yerga yiqildi da to'lg'ana boshladi keyin yugurib borib o'choq boshida turgan boltani keltirdim da qiyma qiyma qilib tashladim ketgan ekanman borib soydan hovuchab suv ichayotgan edim bir <laughs> biriga suyanishib hanguvang bo'lib turgan qora pochchamlarga ko'zim tushib qoldi astag'firulloh

yong'oq qori pochcham bodomqori amakim undan keyin haligi mendan kaltak yeb qochgan quruq ko'ylakli odam uchchovlari bir narsalar to'g'risida gaplashib o'tirishibdi siz taqsir ilonni odamlarga bir ko'rsatasiz degan edingiz shundaymi so'radi quruq ko'ylakli yong'oq qori pochchamdan buning uchun menga uch yuz so'm va'da qilgan edingiz va'da qilingan pulni oldingiz ku buning uchun rahmat lekin siz mening ilonimni o'ldirib qo'ydingiz men emas eudo taolo o'ldirdi tushuirdi yogqori pochcham men bu ilonni besh yildan buyon boqayotgan tushirganimga ikki qar ichkina edi men uni bugun erta sirka topshirib kattagina pul olmoqchi edim ilonimning xunini amakimga qaradi bodom qori amakim ama tushunmadim degandek yelkasini qisib qo'ydi xo'sh o'sha sirkingiz qancha pul bermoqchi edi qovog'ini osiltirib so'radi qo'ripochcham uch ming so'm yuz so'm beraman yo'q ilonimni topib berasiz ikki yuz so'm mano olasiz menga pul kerak emas yana yuz so'm qo'shdim ko'ndingizmi cho'ntaklarni paypaslab qoldi qo'ripochcham ikki mingdan bir so'm ham kamiga ko'nmayman bu ilonni deb men besh yil azob chekdim a ortiqcha bir so'm ha? ham qo'sholmayman bo'lmasa hozir tashqariga chiqib odamlarga arz qilaman men ham chiqaman da bu odamning gapiga ishonmanglar bu shayton bizga ofat keltirdi deyman ana unda sizni olomon qora kaltak qilib o'ldiradi bildingizmi quruq ko'ylakli bir nafas o'ylanib qoldi nazarimda qattiq qo'rqib ketdi shekilli mayli taqsir ming so'm bering bo'lmasa dedi shoshilib menda hozir pul yo'q ana besh yuz so'mga ko'ndim pulni tezroq chiqaring menda pul yo'q deyapman qulog'ingiz og'irmi qancha pulingiz bor bo'lmasa sariqcha ham ham yo'q gapni ko'paytirmasdan tezroq jo'nab qoling bo'lmasa sizni hoziroq shayton deb e'lon qilaman demak ilonning xunini to'lamaysizmi yo'q to'lamayman insofingiz yo'q ekan gapingizni qaytarib oling bo'lmasa hozir cho'ntagingizdagi pulni ham qaytarib olaman vijdonsiz ekansiz nima nima shunday deb yoqori pochcham o'rnidan turib ketdi qattiq g'azablangani shundoqqina ko'zlaridan bilinib turardi biroq ko'ylakli odam qarasa qori pochchamdan yaxshilik chiqadiganga o'xshamaydi ichida so'kinganicha ilon solib kelgan sandiqni yelkasiga oldi da tez tez yurib chiqib ketdi u chiqib ketishi bilan xonaga pildirab danak qori pochcham kirib keldi da taqsir sizni haloi kutyapti dedi yog'oq qori pochcham tashqariga chiqib hali nutq so'zlagan joyiga bordi yu osmonga qarab shoshmasdan gapira boshladi xudoning marhamati ulug' ko'z oldingizda en jinsni daf qildi ana uning qiymalangan gavdasi yerda yotibdi bularning hammasi hazrati uzunquloq pirimning qo'llab quvvatlashlari tufayli bo'ldi u kishining pokiza ruhlarini shod etmoq uchun nazru niyozni ayamaylik jonliq so'yib is chiqaraylikgqoripochcham shundayligicha ya'ni ikki ko'zini osmonga tikkancha bitta bitta yurib tosh uyga kirib ketdi danak qori pochcham to'nining o'ngidagi odamlardan pul yig'a boshladi lekin pul demagani ham yo'g'olib ketdi da haligi butilkada pivo ichgan yigit qori pochchamning etagiga bitta o'n so'mlikni tashlab savobini uzunquloq otaga bag'ishladim deb qo'ydi bir soatlardan so'ng zokir orif uchovmiz qishloqqa qaytib ketdik sariq devni minib to'qqizinchi bob ovda xuddi o'sha soatdan boshlab yong'oq qori pochchamning obro'lari shunaqangi oshib ketdiki shunaqangi oshib ketdiki asta qo'yaverasiz ko'cha ku'ydan eshak minibmi yoki piyoda yuribmi o'tib qolgudek bo'lsa bu jonimga o'xshash bir xil kampirlar to qori pochchamning qorasi o'chib ketguncha egilib salom qilib turadi deng buning ustiga nima deysan yog'oq qori to'ppa to'g'ri xudoga murojaat qilib uzun quloq ota mozorida paydo bo'lgan ajdaquni qiymalab tashlagan emish u kishining o'zlari yarim avliyoda kechirasiz yarim avliyo emas to'la avliyo o'sha kishi bilmaganda, xoshim bilan zokirni insujinslar to'ppa to'g'ri osmonga olib chiqib ketar edi karomatlardan aylana qori pochchamlarning danak qori sariq dev hamla qilganda darrov yordam qo'llarini cho'zibdilar degan har xil gaplar ham tarqab qoldi qori pochchamning obro'lari mana shunqa ortavergan sari ochiqni aytib qo'ya qolay mening achchig'im chiqa boshladi gapni qaranga, qo'rqinchli ilon bilan olishib andak bo'lmasa meni o'lib keta ketayozdimu maqtanishga kelganda qori pochcha maqtanar ekanda yolg'onchilik ham evi bilan da sariq dev deb yanglishib danak qora amakimni kechasi mingan men edimku nega endi hamma aybni devga to'nkashadi shunday qilib desangiz yo'q, qori pochchamni butunlay yomon ko'rib qolganimni o'zim ham sezmay qolibman qanday qilib endi u kishini fosh qilsam ekan deb o'ylanib yurgan kunlarimning birida ya'ni dononi kasalxonadan olib kelgan kunimizning ertasiga ke, dadam oyim buvijonim uchovlari dasturxon ustida nima to'g'risidadir uzoq bahslashib o'tirishdi men tomonga tez tez ko'z tashlab qo'yishlari undan keyin buvijonimning ikkovlarini jerkab jerkib tashlayotganlaridan sezdimki gap mening to'g'rimda boryapti so'radi dadam o'qishining boshlanishiga hali ikki oy bor tushuntirdi buvijonim ungacha borib kelib xizmatlarini qilsin duolarini olsin u kishining duolarini olgan odam u dunyoyu bu dunyo kam bo'lmaydi zora xudo ko'ngliga solib hoshimjonginam quyilib kechalari qochib ketish odatini tashlasa bilganingizni qiling dedi oxiri dadam qo'l siltab o'zim ham tushunolmay qoldim dedi oyim ikkilanib gap bitta men nabiramni odam qilmoqchiman shuning uchun bu yerga kelganman dedi buvijonim keyin oyim bilan dadamga javob berib yubordi da meni sekin chaqirib peshonamdan sochlarimdan silab yuzimdan ikki marta o'pib ham qo'ydi o'g'lim esli xushli bo'lganingdan juda xursandman da deb maqtadi oxirda. o'zim ham xursandman dedim taltayib yonqoq qori pochchangga shogirdlikka bersam borasanmi jon deb boraman bu buvijon voy tilginangdan aylanay bolaginam bo'lib ketdi buvijonim hoy ro'za eshityapsanmi o'g'ling ko'ndi aytmadimmi xudo ko'ngliga soladi deb bir soatdan so'ng qora pochchamga atab bir savat yog'li padar bitta avra cho'pon oq surpdan yaktak ishton olib buvijonim ikkimiz yo'lga tushdik shu paytda negadir juda xursandman boshimda savat go'sht o'ng yelkamni oldinga chiqarib goh chap yelkamni oldinga chiqarib ba'zan muqomlar qilib o'ynab boraman o'ziyam xo'p omadi kelgan bolamanda qaysi ishga ixtiyor qilmay o'ngidan kelgani kelgan assalomu alaykum dedim ostonadan o'tishimiz va alaykum deb qo'ri pochcham menga qaramadiyu boshimdagi savatga tikilib kurimsirab qo'ydi bu jonim nima maqsadga kelganimizni aytgan edi omadimning yana bir marta kelganini qarang qo'ri pochcham savdolashib o'tirmasdan barakalla o'g'lim deb o'ng qo'li bilan yelkamni siladi inshaalloh mulla hoshimni o'zim odam qilaman o'sha kuni qo'ri pochcham menga uyga kirib chiqish hovlida harakat qilish qoidalarini o'rgatib qo'ydi chaqirsa labbay taqsir ish buyursa ho'p bo'ladi taqsir deyishim kerak uyga kirayotganimda o'ng qo'limni ko'ksimga qo'yib xiyol egilib chiqayotganimda orqam bilan yurib chiqishim kerak ekan undan keyin bu yerda ko'rgan bilganlarim eshitganlarim haqida birovga og'iz ochsam qornim yorilib o'lar ekanman shunday deb tayinladi qo'ri pochcham shunday qilib desangiz shogirdmisan shogird bo'lib qoldim sochimni oldira boshimga oq ok do'ppa egnimga it ityoqa ko'ylak kiygizib qo'yishgan o'zim tengi bolalar qori pochchamga shogird tushganimni eshitib havaslari kelganidanmi yo alam qilganidanmi mə, qilib menga ham jiydaqori deb laqab qo'yishgan qiladigan ishim rostini aytsam uncha og'ir emas Qora pochchamga tahorat uchun suv keltirib beraman ko'k choy damlab beraman dam soldirgani odamlar kelsa ichkari kirib bu haqda qori pochchamga xabar beraman bu kishining ona bola eshagi ham bor o'shanga yashirincha borib kolxozning bedasidan orib kelaman eshaklarning tagini tozalayman qori pochchamning katta xotini eshon oyim qoshiga o'sma qo'yish pishillab uxlashdan boshqasiga yaramaydi u kishi uyqudan uyg'ongunlaricha o'choqning kulini olaman hovli supuraman idish tovoq yuvaman undan keyin qo'lim bo'shad deguncha butam deb chaqiradi qori pochcham labbay taqsir qani belimni ikkita siqib tashlaginchi deb buyuradi qori pochcham u kishini darrov teskari ag'darib avval belini keyin oyoqlarini eng ogxirida kalta qo'llarni rosa izg'alab uqalayman qo'ri pochcham ba'zan juda xursand bo'lib ketadi barakallo bitalog'im deb qo'yadi siz asli jannati bolasizda jannati jannat yaxshimi deb so'rayman o nimasini aytasiz botam ikkimiz o'sha yoqqa ketsak bo'lmaydimi nima qo'ri pochcham shartta o'rnidan turib ketadi tavba qildimde shayton bachcha tavba qildim taqsir Kel, endi qolgan gunohing uchun tizzamni pastini ham bir <laughs> uqalab qo'y oyoqlarini butun kuchimni ishga solib siqib siqib yana o'qarashga tushib ketaman qattiq og'riyaptimi ha, deyman jim Juda ham. birovlarga dam solguncha o'zingizga ham bir dam solib olsangiz bo'lmaydimi sen shayton bachchaga ming marta aytdim-ku, gap so'ramaguncha og'zingni ochmagin deb buncha shakkok bo'lmasang ba'zan og'riq juda ham zo'rayib ketadi shekilli qora pochcham qo'limga o'n tiyin berib yugur deb qoladi bu dorixonaga borib kel degani pulni aptekachiga uzatsam buning oziku deb so'raydi u qolganiga qori pochcham duo qilib qo'yar ekan deymanda dorini olib qaytayotganda yo'l yo'lakay nega endi qori pochcham o'z oyog'i salgina og'risa ham dori ichadi-yu, birovlarniki og'risa dam solib inshaalloh hech narsa ko'rmagandek bo'lib ketasiz deb qo'yar ekan deya o'ylanib ketaman oylayman o'ylaymanu xuddi arifmetikadan berilgan mashqni yecha olmagandek buni ham yecholmay bor e menga nima deb qo'l siltab qo'ya qolaman bir kun qori pochcham bilan tog' ichkarisidagi olis olis qishloqlarga ovga boradigan bo'lib qoldik buni eshitib xayriyat uch to'rt kun bel uqalashdan qutulib u yoq bu yoqni tomosha qilib kelar ekanman deb o'zimda yo'q sevonib ketdim dadamning qo'shtig'ini ko'tarib hovliqib chiqib ketayotgan edim buvijonim miltiqni nima qilasan deb jerkib berdi biz qori pochcham bilan murda olagani ketyapmiz dedim achchig'im chiqib Bu jonim qotib qotib kuldi da murda emas murid degan bola murid deb tushuntirdi keyin murda bilan muridning farqini ham gapirib berdi shoshilib turganim uchun baribir hech narsa anglamay miltiqni tashlab qori pochchamnikiga qarab yugurdim yo'lga chiqdik qori pochcham eshakda men esa eshakning to'qimidan mahkam ushlab u kishining yonida sipillab boryapman o'tikcha goh orqada qoladi goh yugurib shataloq otib mening havasimni keltirib oldinga o'tib ketadi yo'l yurdik yo'l yursak ham mo'l yurdik yetti dovonni ortda qoldirib qancha qancha soylardan kechib buloqlardan suv ichib archazorlarda ag'anab dam olib kun botay deganda kichkinagina bir qishloqqa kirib bordik magazin oldiga yetganda qori pochcham eshakdan tushayotgan edi magazinchi ko'rib qoldi yu pirim deb baqirib yubordi keyin prilavkadan bir sakrab o'tdida yugurib kelib avval qori pochchamning oyog'idan o'pdi keyin ko'rishayotib qo'llarini ko'ziga surtdi zab tashrif buyuribsizda taqsir zab kelibsiz-da derdi o'tinmay. keyin bilsam mana shu magazinchi qori pochchamning muridi ekan biz o'shani ovlagani kelgan ekanmiz bu kichkinagina qishloqda qori pochchamning yana uchta muridi bor ekan ertalabgacha uchovni ham boplab ovlab bo, chiqdik biri qo'y suydi boshqasi echki suydi yana bittasi kiy go'shti olib boplab qovurma palov tayyorladi Ertalabki namozdan keyin qori pochcham dami chiqib ketib kasal bo'lgan kishilarga bismillah deya yenglarini shimarib dam solishga tushib ketdi Hammalardan pul oldik xurjunning ko'zini to'lozib go'sht yog' yong'oq yo, pista olib yana hayyou deb yo'lga ravona bo'ldik yo'l yurdik yo'l yursak ham mo'l yurdik yam yashil o'tloqlardan quyuq qo'zlar babolashib o'tlab yurgan keng yaylovlardan o'tdik tepasiga qarasang do'pping tushadigan baland qoyalarni usti yam yashil archalar bilan qoplangan past baland adirlarni ortda qoldirib peshim mahalda soy bo'yida joylashgan yana bir qishloqchaga kirib bordik yo'q bu qishloqning qanchalik go'zal ekanligini sizga tariflab bera berolmayman bilasizku sizki juda ham kambag'alman qishloqning past tomonidan toshdan toshga o'rilib, yaylovdagi toychoqdek o'ynayotgan katta soy oqadi yuqori tomon esa past baland adirlar adirlarda gurkirab yam yashil archalar o'sib yotibdi uylarning tomlarida yovvoyi gullar har birtasi chinni piyoladek keladigan qip qizil lolalar qiyg'oz ochilgan qishloqchaning yuzini har kuni ikki mahal yomg'ir yog'ib yuvib turar ekan havosini aytmaysizmi biram toza biram musaffoki yo'q yo'q bu yerning go'zalligini baribir ta'riflay olmayman qo'limdan kelmaydi pastakina uy oldida to'xtab eshakdan xurjunni olayotgan edik shu payt ichkaridan biri besh yoshlarda ikkinchisi uch yoshlarda bo'lgan ikkita qayp yalang'och bola otilib chiqdida dadam dadajonim deb charchab turgan qo'ri pochchamning yo'g'on bo'yniga osilib olishdi işte. qori pochcham hali ularning peshonasini o'pishga ulgurmagan ham ediki xuddi shu paytda bolalar chiqqan uydan hamma ko'rib o'tirgan bo'lsa kerak tirsaklarigacha oppoq op, uni bilan yigirma uch yigirma to'rt yoshlardagi bir juvon ham hovli qancha chiqib keldi voy to'ram bizni ham yuqlar ekansizda qalay eson omonmisizlar onang salomatmi so'radi qori pochcham o'n kundan buyon yo'lingizga ko'z tutamiz a ish ko'pda onasi qo'l <laughs> <kuel> tegmadi <teyik> ana shu gaplardan keyin eshakni hovliga bo'ylab pastqam uylardan biriga kirib bordik keyin bilsam haligi bizni ham yo'qlar ekansizda degan juvon qori pochchamning xotini ya'ni mening kelinoyim bo'lar ekan kelinoyim xurjundagi sovg'a salomlarni ko'rib juda xursand bo'lib ketdi bitta atlasni ko'kragiga bosib yarashdimi deb so'radi qori pochchamdan bahorda ochilgan lolaning o'zi bo'lding dedi qori pochcham biz bu yerda to'rt besh kun qolib ketdik kunduzlari yana qishloqma qishloq yurib ov qilamiz xurjunlarning ko'zini har xil narsalarga liq to'ldirib qaytamiz kechqurunlari men haligi yalang'och bolalarni galma gal yelkamga mindirib ot ot o'ynataman ayniqsa kattasi juda shilqim ekan hatto kechalari ham uyqumdan uyg'otib tag'in mindirasan deb har xil harxihaqladi deng beshinchi kun ertalab orqamizga qaytdik butunlay boshqa yo'ldan yurgan ekanmiz yangi yangi qishloqlarga tushib yana ziyofatlar edik qimizlar ichdik kaklik go'shtidan kaboblar pishirtirdik osh bo'lsin to'yib to'yib ol bo'tam deb qo'yadi qori pochcham ko'zini qisib yo'q endi yeya olmayman deyman qornimni silab bu yog'ida endi qishloq yo'q ochqab qolasan bir haftaligini yeb oldim taqsir nihoyat oxirgi manzilni tark etib yana yo'lga ravona bo'ldik eshakdagi ikki xurjunning ham ko'zi liq to'la olmayu yong'oq deysizmi yangi suyilgan qo'y go'shti kuda pishirilgan yog' deysizmi sutda yo'g'rilgan chala ko'pda patrus shisha bankada asal deysizmi hammasi bor qurjunga sig'maganini men orqalab olganman mendan ortganini qori pochcham katta qiyiqqa tugib yelgasiga tashlab olgan eshaklarni haydab ikkovimiz sal orqaroqda kelyapmiz qorinlar to'q kayfimiz jo'q. qori pochcham ashula aytib kelyapti men jo'r bo'lyapman kutilmaganda qori pochcham ashulani to'xtatib og'izlarini katta katta ochib entika boshladi bo'tam eshakni to'xtating dedi u kishi yelkasidagi yukni yerga qo'yib men bomay ketyapman eshaklarni to'xtatib bunday qarasam chindan ham qori pochcham terga botib ketyapti qorin shishib ketyapti qorin deb ustozim birovni axtarayotgandek u yoq bu yoqqa qarab qo'ydi darrov qora pochchamning ustki kiyimlarini yechib yerga chalg'ancha yotqizdimda ko'ylagi bilan yuzini qorinlarini yelpiy boshladim ilgari qorin og'riganini ham qorin shishganini ham ko'rgan edim u lekin bunaqasiga hech duch kelmagan ekanman ho'y ishonasizmi qorinning shishgani sekin asta ko'tarilib borayotgani bemalol ko'rinib turibdiya ham ovqat nomi borki aralash quralash qilib rosa tushirgan edikda so'lqillatib pishirilgan qatlama yangi olingan qaymoq morch sepilgan go'sht kuydi har xil dorivor o'tlardan solinib tayyorlangan qaynatma sho'rva chi go'sht solingan qazi pista magiz aralash tuyilgan tolxon kashnich solingan ikki kosa mastava bir tog'ora yog'li qatiq yetti piyola qimiz yo'q ayb pori qochamning o'zida ekan axir bitta qoringa shuncha narsa qayoqdan siq'sin qoshim bo'talog'im men o'lyapman deb ingradi qori pochcham bunday qarasam chindan ham qorni naq to'nkarilgan tandirdek bo'lib ketibdi betlari kichrayib kuygan kulchadek oyoqlari ham ingichka tortib xoh ko'ring xoh ko'rmang xuddi oqlog'idek bo'lib qolibdi qo'rqib ketdim nima qilsam ekan doktorga yugur dedi qo'ri pochcham entikib yaqin o'rtada qishloq yo'qku taqsir u tiling kesilgur doktor top deyapman nima qilsam ekan ey qalpoqcham ey aqli raso do'stim yordam ber aql o'rgat qanday qilib qo'rib pochchamni o'limdan olib qolsam bo'lar ekan deb yolvordim maykamning ichida taqib olgan qalpoqchamga qorniga suv quy tilga kirdi qalpoqcham suv yo'q-ku, nariroqda buloq bor suvni nimada keltiraman gilam xurjunni bo'shat o'shanda keltirasan aql o'rgatdi qalpoqcham qori pochchamga ustingizdan suv quymoqchiman degan edim ko'zini ochmasdan boshi bilan ma'qul degan ishorani qildi shoshilib gilam xurjunni bo'shatishga tushdim ehtiyot bo'l tuxumsinmasin engradi qori pochcham shundan keyin u kishining dumbradek shishib ketgan qorniga buloqning muzdek suvdan roppa rosa 28 sakkiz xurjun keltirib qo'ydim shundan so'ng qorin sal pasayib qori pochchamning chehrasi ham ochilgandek bo'ldi ofarin botam ofarin inshoolloh sizni keyinchalik o'zimning o'rnimga shayx qilib qoldirib ketaman ammo bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi sal o'tmasdan qorin yana shisha boshladi bu gal xuddi men bilan o'chak pishmoqchi bo'lgandek juda tezlik bilan ko'tarilib borardi endi nima qilsam ekan ilgari oyim fermaga ishga kirmasdan avval ona sigirimiz bo'lardi nafsi yomon bo'lgani sababli kuyib yeb qo'yib qorni sishib bamisoli do'mbira bo'lib ketardi shunda dadam baqaterakning sho'xidan kesib sigirning og'ziga kergi solsa shish qaytarda qolardi buloqning bo'yida baqaterak o'sib yotibdi o'shandan kesib qori pochchamning og'ziga kergi solsam qalay bo'larkan deb fikrimni o'ziga aytgan edim tezroq bodam tez yuguring dedi qori pochcham ko'zlari ola kula bo'lib yo'g'onligi tesha sopidek keladigan kergi kesib qora pochchamning og'ziga ko'ndalang soldim da sallasi bilan bo'yniga chandib ikki qo'lini orqasiga qayirib turdim ustozim kaltakni chaynab o'qchib ko'zlar o'layib ter bosib besh o'n minut qiynaldiyu bora bora qorni pasayib yorilgan koptokdek puch bo'lib qoldi keyin qora pochcham toshga boshini qo'yib shiringina uyquga ketdi qancha uxlaganini bilmayman bir mahal ko'zini ochib hoshimjon bugun haftaning qaysi kuni deb so'radi seshanba seshanba sakrab o'rnidan turib ketdi qori pochcham ertaga chorshanba deng qani eshakka orting xurjunni qori pochcham ertaga chorshanbada uzunquloq ota mozorida bo'lishi kerak bo'lmasa o'rniga danak qori pochchammi yoki bodom qori amakimmi o'tirib oladi-yu, tushgan pulni paqqos cho'ntakka uradi shoshilib yo'lga tushdik asta asta tezligini oshirgan mashinadek biz ham bora bora yurishni tezlatib bir birimizni ortda qoldiribkt boshladik goh choponning etaklarini pirpiratib qori pochcham ozib ketadi goh tumshug'ini oldinga cho'zib qari eshak o'zib ketadi goh oldinga men chiqib olaman goho ho'tikcha o'tib shataloq otib hammamizni ortda qoldirib ketadi xufton mahalida xo'jaqishloqqa eson omon kirib oldik sariq devni minat o'ninchi bob yong'oq qorining ziyofati esingizda bo'lsa kerak qori pochchamning hech kimga ma'lum bo'lmagan sirlarini fosh qilib tashlayman degan niyatda u kishiga shogir tushgan edim ammo bora bora bu niyatimdan qayta boshladim nega desangiz bu yerga kelganimdan buyon jonginam rohatda bo'lib qoldi qori pochcham jonimga o'xshab rivoyat o'rgataman deb qiynamaydi qulog'imdan cho'zg'alamaydi, birgalashib namoz o'qiymiz deb qistamaydi mulla deb chaqiradi qori pochcham labbay taqsir deyman darrov qo'limni ko'ksimga qo'yib yuraklar qisilib ketyaptiku botam belingizni o'qalab qo'yaymi taqsir yo'q botam anavi obizamzamdan oling obizamzam degani nima ekanligini haligacha bilmayman ammo uning rangi ham hidi ham dadam xumchaga solib chiqaradigan musallasga juda o'xshab ketadi buyruqni eshitib işte, darrov o'rnimdan turaman-da, ko'zadagi obizamzamdan bir piyola qo'yib ustozimga uzataman bay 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 deydi qori pochcham piyoladagini simirib obu kavsarning o'zi ya qori pochcha men ham jindak ichsam maylimi deb so'rayman ba'zan mening ham yuragim qisilib ketyapti yuragingiz qisilmay o'lsin botam deb urishib beradi qori pochcham bu bolalar uchun zaharning o'zi ya ichsam o'lib qolamanmi til tortmay o'lasiz botam qani yana bir piyola quyingchi ha barakalla endi boring ichkari kirib eshon oyingizga qarashib yuboring odamlar kelsa mening yonimga kiritmang kitob ko'ryaptilar deng shunday qilib biz qora pochcham bilan apoq chapoq yashab mazza qilib yurgan edik hali aytganimdek u kishini fosh qilishni unutayozgan edim bir voqea sabab bo'ldi bo'ldiyu men yana yanto teskari kiydim. Ha, shoshmay hali deb qo'ydim o'sha kuni nimadanligini aniq bilmaymanu lekin juda xursand edim ashula aytib uzun quloq otam mozoriga qori pochchamning oldiga ketayotgan edim yo'lda orif bilan zokirga duch kelib qoldim xunab bo'lib nimanidir axtarishyapti nima yo'qotdilaring so'radim sekin pul ko'rmadingmi dedi orif qanaqa pul puldaka pulda qanaqa bo'lardi jerkidi orif ma'lum bo'lishicha ertalab ikkovlari mana shu yo'ldan yurib ona tili o'qituvchimiznikiga o'tishayotgan ekan orif zokirga ona tilidan o'rgatayotgan edida bugun imtihon topshirgani borishibdi rostdan topshirdingmi a sekin turtib qo'ydim zokirni ola agar topshirdim nechta savol berdi o'nta savol berdi rostdan a rost undan keyin mashq daftarimni ham bir boshdan varaqlab ko'rdi chakka emas ancha mehnat qilganing bilinib turibdi dedi ishonmayapsan a ishonmasang senga ham aytib berishim şey mumkin qani so'rachi so'raver gapni aytib beraymi gap tugal fikr anglatgan, tugal fikr anglatgan orif uyog'i nima edi ishingni qil deb urishib berdi orif zokir chap qo'lining ko'rsatgich barmog'ini chakkasiga qo'yib bir pas o'ylanib turdi topdim dedi hovliqib tugal fikr anglatgan so'z yoki so'zlar birikmasiga aytiladi shunday qilib ona tilidan qutulibsanda qutuldim endi algebra qoldi ana undan keyin to'ppa to'g'ri yettinchi sinfga kirib o'qiyveraman agar sen bilan yuraverganimda bilasanmi men ham qolib ketar edim negadir shu paytda zokirning gaplariga quloq solgim kelmay qoldi undan shartta yuzimni da pulingni topdingmi deb so'radim ariqning bo'yiga o'tirib olib o'tlarning orasini titkilayotgan orifdan yo'q dedi orif ertalab zokir kelguncha mana shu yerga o'tirib sanagan edim keyin cho'ntagimga solib mana bu tutdan chumchuq bola olib tushgan edim xafa bo'lma deb ko'nglini ko'tardim do'stimning bilasanmi men uni kutubxona tashkil qilaman deb bittalab yiqqan edim kelasi bozorga oyim bilan shaharga borib oynali javon olib kelmoqchi edim shunday deb hech narsadan hech narsa yo'q orif yig'lab yuborsa bo'ladimi ko'nglim buzilib ketdi yupatay desam hech gap topolmayman ko'pmidi de? dedim nihoyat 21 bir so'm edi hiqilab de? dedi orif uchovmiz yana izlashga tushib ketdik tepaga kelguncha axtardik hamki baribir topilmadi uzunquloq ota mozorga ko'nglim g'ash keldi bugun garchi chorshanba bo'lmasa ham odam yana hech joyga sig'may ketibdi qori pochcham o'z joyida, duxoba to'shaklarda o'tirib nazir niyoz qabul qilyapti nega kech qoldingiz bo'tam deb so'radi bu yoqqa kelish esimdan chiqibdi bahona qildim boring eshaklaringizdan xabar oling ertalabdan buyon hech narsa solganim yo'q ochyotgandir qo'ri pochchamning eshagi ancha narida pastham bir joyda turadi och yotgan bo'lsa xashak solib suv ham berib qo'yay deb o'sha tomonga o'tgan edim ona bola eshakni xotinlar men tenga mendan kichkina bolalar qurshab olishibdi kap katta bir odam xo'tikchaning boshidan ushlab besh olti yoshlar chamasidagi bitta qizchani hadeb mindirmoqchi bo'lyapti mindirmang mindir belini sindirib qo'yasiz dedim jahlim chiqib belini sindirsam pulini to'layman akasi bo'lmasa avval to'lab qo'ying qancha olasan topganingizni beravering o'zim ham mana shunaqa ishlarga suyagi yo'q bolamanda xotikchaning ustiga eski to'n tashlab qizchani mindirib bir aylantirib kelgan edim boshqa bolalar ham ishqiboz bo'lib qolishdi Bilasiz-ku, bizning tomonlarda motorli velosiped chiqqandan buyon eshak zoti kamayib ajoyib xonadagi hayvondek odamlarni qiziqtiradigan bo'lib qolgan uch to'rt so'm ishlab orifga bersam zo'r aka ko'ngli ko'tarilsa kutubxonasiga kitob olib xursand bo'lsa degan niyatda darhol yengishmarib ishga kirishib ketdim o'zim tengi bir bolani kassir qilib tayinladim eshakchaga bir ikkitasini mindirib soy bo'yiga borib kelgunimcha kassir bola yangilardan pul olib navbat belgilab qo'yadi bir borib kelishim bora bora ellik tiyinga chiqib ketdi shunday qilib desangiz rosa pul ishladimda ho'tikniyam naq bo'lmasa o'ldirib qo'ya yozdim bechora madori qurigan oxiri ter bosib yurolmay qoldi endi ishni yig'ishtirib tushgan pullarni bir sanab ko'raychi deb turgan edim 18-19 o'n yoshlardagi bir qiz kelib hoy bola ho'tikchangga meni ham bir mindir deb iltimos qildi yo'q ho'tikcha charchab qoldi voy charchasa nima qilibdi ho'p desangiz qari eshakka mindiraman quloqlarini qarang har bittasi karnaydek keladi hurpayma o'lsin eshagingni anvar aka deb yonida turgan yigitga murojaat qildi qiz siz ayting jon anvar aka kel endi uka kelinoyingni bir kataysa qildir deb yelkamga qo'lini qo'ydi anvar aka yo'q besh so'm bersangiz ham ko'nmayman bir so'm bersakchi so'radi qiz yo'q to'rt so'mga ham ko'nmayman ha na bir so'm ellik tiyin to'r endi yo'q uch so'mga ham ko'nmmayman ikki so'mgacha qo'shlarini chimirib dedi qiz ha mayli deb o'yladim ichimda ikki so'mdan olsam ola qolay shunda pulim roppa rosa o'n to'qqiz so'm bo'ladi orifni rosa quvontiradigan bo'ldimda o'zim yaxshi yo'qimagandan keyin yaxshi o'qiganlarga yordam berib turishim kerakda avval bersangiz keyin mindiraman deb sekin o'rnimdan turdim lekin o'zi ham xuddi volgaga tushgandek mazza qilasiz-da, kelinoyi falokat oyoq ostida deganlari paqqos rost ekan kelinoyimni hotikchaga mindirib tepalikka olib chiqayotganimda jonivor avval oyoqlarini kirib ter bosib qaltiradi keyin baqadek yerga yalpayib qoldi beli uzilib ketgan ekan qayoqdandir paydo bo'lib qolgan qo'ri pochcham quloqimdan cho'zib nima qilding badbaxt deb so'radi hali o'lgani yo'q dedim nima deyishimni bilmay Quloqimdan cho'zgancha tosh uyga olib kirib ketdi qori pochcham men endi rosa kaltakni ham yesam kerak deb jonimni hovuchlab turgan edim yo'q qora to'satdan pochchamyumshab qoldi qancha pul tushdi botam pul tushgani yo'q yolg'on gapirmang botam yolg'onchining joyi do'zax bo'ladi. avvalgidan ham yumshab yarim kulib yarim jiddiy turib davom etdi qora pochcham ka qilayotganingizni ertalabdan buyon kuzatib o'tirgan edim qani pulni olingchi bir sanaylikchi men bu pulni orifga beraman bildingizmi kutubxona tashkil qilmoqchiu bildingizmi kutubxonaga balo bormi qani pulni chiqaring bermayman nima bermayman va vasalom nima nima shunday deb qo'rib pochcha meni tappa bostida cho'ntagimdagi pullarning hammasini olib qo'ydi orasidan ikkita 5 enlikni tanlab menga uzatdi mang bunga xo'raz olib yeng betam. shunaqangi xafa bo'ldimki shunaqangi xafa bo'lib ketdimki ishonasizmi yig'labyozdim yo'q yig'lagan ham ekanman buni men qo'ri pochchamning gapidan bilib qoldim iye iye bo'talog'im nega yig'laysiz deb avra cho'ponning o'ngi bilan ko'z yoshimni artib qo'ydi ustozim bitta ho'tikchaga ham shuncha xafa bo'ladimi odam o'lsa o'libdida men sizga unaqasidan ertaga bir yo'la ikkitasini keltirib beraman ustiga chiroyli gilam to'qimchalar bosib peshonasiga ipak popukchalar taqib ko'z munchoqlar osib qo'g'irchoqdek yasatib beraman siz kirakashlik qilib turasiz men tushgan pullarni to'plab turaman ana undan keyin men sizga yangi moskvich olib beraman haydashni bilasizmi yo'q dedim burnimni tortib hech qisi yo'q inshaalloh o'rganib olasiz endi o'rningizdan turib mana bu go'shtlarni qassobga topshiringda pulini naqd berar ekan deng Inshaalloh sizni o'zimdan keyin mana shu yerga shayx etib tayinlab ketaman qori pochcham bir so'zli odam ekan kechasi qayoqadir yo'q bo'lib ketdi-yu, ertasiga ertalab o'zi aytgandek chiroylikina ikkita tutukchani yetaklab keldi hatto gilam to'qimchalar o'zangiyu taqinchoqlargacha hamma hammasi taxt qilib kelibdi o'sha kuni chorshanba bo'lgani uchun ziyoratgohga kechagidan ham ko'p odam kelib bamisoli katta saylning o'zginasi edi qani botam boshlamaysizmi deb imo qilib qo'ydi qori pochcha hozir boshlaymi yoki halaroq boshlaymi yo'q yo'q darhol boshlang boshlasam dedim u. shoshib kechasi o'ylab qo'ygan rejamni amalga oshirishga kirishdim etikchalarni odamlar ko'proq to'plangan joyga yetaklab keldimda dumining tagiga changal qistirib ketma ket qo'yib yubordim Narroqdagi bolasidan ajrab shumshayib turgan qari eshakni ham xuddi shunday qildim u ham bir yarab olsin dedim da qoch eshak bosib ketadi de, dedi kimdir Oye, deb dodladi bir bola bir nafasda hamma yo'q alg'ov, dalg'ov bilib ketdi eshaklar ham nuqul odamlar turgan yugurib otadi tomonayugurib shaqiyqirib kulgan kim chapak chalgan kimsa, voy-voylab yig'lagan kim, ajratib bo'lmaydi. ham shu tomoshaga berilib qulog'imning tagiga tarsak kelib tushganini ham bilmay qolibman badbaxt labbay taqsir deb o'girildim qori pochchamga betafiq qori pochcham bu qulog'imning tagiga ham bir tarsak tushirdi xop taqsir dedim nima deganlariga gə tushunmay qori pochcham bilagimdan ombir bilan qisganday qisib dikonglagancha oyog'imni yerga tekkizmay hujraga olib kirib ketdi bu yerda qanaqangi voqealar yuz berganini sizga aytmay qo'ya qolay faqat shuni aytmoqchimanki qori pochcham meni boplab ziyofat qildilar lekin bu ziyofatda og'ir og'ir musht qaynoq qaynoq tarsaki yengil, yengil tepkidan boshqa hech narsa yemadim tavba de betafiq dedi qori pochcham ziyofatning birinchi qismini tugatib tavba qilmayman taqsid dedim juftakni rostlab qolish uchun sekin eshikka yaqinlashib shoshmay tursangiz hali boshqa sirlaringizni ham ochib tashlayman nima nima bir sakrab ostonada o'tib ketdim sariq devni minib 11 bob yarash yarash qori pochchamdan kaltak yeganimni eshitib bu jonim rosa xafa bo'lar degan o'yda bo'lgan voqeani oshirib toshirib so'zlab bergan edim Bu jonim sevingandan ko'zlari qisilib "Xayriyat xayriyate deb qo'ydi nega endi xayriyat deysiz axir biqillarim og'rib ketyapti og'risa yana yaxshi bolam Ursalar, canım, u kishining qo'llari tekkan joy do'zaxda kuymaydi aylanib ketay pirimdan bundan keyin o'ng betingni ursalar chap betingni ham tutib bergin bolam xullas o'sha kuni bu jonim u dedi men bu dedim oxiri qori pochcham bilan yarashishga hoziroq borib kechirim so'rashga ko'na qoldim ko'nmas edimu ammo hali u kishining odamlarga ma'lum bo'lmagan sirlarini ochganimcha yo'q edida rostini aytsam u kishining sirlarini ochib tashlash oson ish emas qori pochcham shunaqangi puxta shunaqangi ishbilarmonki mening o'zimni shaytonning bolasi deb odamlarga tutib berib o'ldirib yuborishi hech gap emas dana qo'ri pochcham bilan bodom qora amakim u kishining nomini eshitishdayoq zir zir titrab qolishadi hatto bir kuni kuniqo'ri pochcham shunaqa bolab savoladilarki toshkentlik birinchi razryadli boksyor imomaliyev aka ham bunaqangi chaqqon bunaqangi kuchli bo'lmasa kerak deb qo'ydim ichimda qori pochchamga shogird tushganimning birinchi haftasimida ikkinchi haftasimida hozir aniq eslay olmay turibman ishqilib chorshanba kuni edida kech kirib ziyoratchilar ketib bo'lgan men qori pochchamning hujrasini changitib supurayotibman u kishi eshikka teskari o'tirib olib kun bo'yi tushgan pullarni ikki oyog'i orasiga to'kib sanash bilan ovora hujra eshigini birov avval tirnog'i bilan tirnagandek bo'ldi keyin so'roqsiz kirsam kaltak yeyman deb o'yladi de shekilli de qo'rqa pisa taqillatdi kemo oyog'ini birov bosib olgandek og'riq bilan so'radi yong'oq qori pochcham bu bizmiz taqsir surnayning ovoziga o'xshash ingichka ovoz eshitildi qori pochcham pullarni shoshib qiyiqqa solib beliga mahkam bog'lab ustidan malla choponini kiydi da botam eshikni oching deb qo'ydi eshikni ochdim assalomu alaykum deb avval darak qori pochcham ketidan bodom qori amakim ikkovi ham kalta qo'llarini ko'ksiga qo'ygancha pakkidek bukilib kirib kelishdi valaykum yong'oq qo'ripochcham to'satdan qovog'ini uyib oldi taqsir dedi bittasi gapini yo'qotib biz dedi boshqasi ham tutilib betam siz chiqib turingchi buyurdi menga yong'oq qo'ripochcham tashqariga chiqdimu darrov qo'ltig'imdagi qalpoqchamni no, boshimga kiyib ko'zga ko'rinmaydigan bo'lib olgach yana orqamga qaytdim ichkariga kirishim bilan yong'oq qo'ri pochcham eshikning zanjirini solib xo'sh dedi ikkovlariga bir bir qarab qulog'im ixtiyorlaringizda siz boshlang dedi danak qori pochcham yo'q o'zlari boshlasinlar dedi bodomqori amakim orqasiga tisarilib belingizdagi pulni arra qilamiz deyishdi ikkovlari baravariga de. yo'g'i qori pochcham o'ng qoshini pastga chap qoshini balandga qilib xumraydi nima shunday taqsir deyishdi yana ikkovlari bugundan boshlab tushgan pul o'rtada arra qilinadi arra qilinadi ha taqsir arra qilamiz siz bodomqori jindak aqldan ozgan ko'rinasiz siz mulla danak butunlay tentak bo'lib qolisiz yoq taqsir deb bir odam oldanga tashlashdi ikki qora. biz xudoga shukr soppa sog'miz soppa sog' bo'la turib kasal odamchalik ham pul ishlay olmayapmiz qishloqma qishloq yurib qavmlarga yong'oq qori hazratlarning dami o'tkir deb tushuntirgan kim biz yong'oq qori uzunquloq pirimning so'nggi avlodi bo'ladi de, yana o'sha qavmni ishontirgan kim biz har kim o'z mahallasidan chiqqan o'likning janozasini o'qiydi deb kelishib olgan edik siz bizdan oldin borib janozani o'qib qo'yyapsiz pulini olib bizga hech narsa bermayapsiz anavi kuni hoshim degan shogirdingiz tahorat suviga qalampir tuz solib bizni ko'p qiynab qo'ydi buni kim o'rgatgan siz yo'q taqsir bugundan boshlab pul arra nima ikkingiz isyon ko'tarmoqchimisiz g'azab bilan so'radi yoqori pochcha ha taqsir deb gapga ke aralashdi danakqori pochcham biz isyon ko'tarmoqchimiz bodom qora amakim ustozimning beldagi pulga sekin qo'l uzatgan edi u kishi nari tur betaffiq deb baqirib berdi yo'q taqsirim o'z ulushimizni berasiz pochcham og'zini katta ochib ko'zlarini yumib abshu deya qattiq chuchkirib yubordi ana sizlarga pul bo'lib olinglar biz hali sizning mishig'ingizga teng bo'ldikmi danakqori bilan bodom qora amakim jon talvasasida ustozimning beldagi pulga yopishishdi yong'oq qora pochcham ikkovini baquvvat qo'llari bilan ikki tomonga itarib yuborgan edi biri hujraning o'ng devoriga ikkinchisi chap devoriga borib urildi yana qaytib yopishmoqchi bo'lgan edi ustozim engashib kalla solishni mo'ljallab kelayotgan bodom qori amakimning betiga bismillohi rahmoni rahim deb tarsak tar tortib yubordi ana shundan keyin desangiz zo'r mushlash boshlanib ketdi agar televizorda olib ko'rsatsa yo' toba, qori pochchalar ham boksga tushar ekanda deb yoqangizni ushlardingiz bir mahal yong'oq qori pochcham ikkovini ham yerga yotqizib ustiga minib oldida yenglarini shimarib olib yo hasan yo husan deya de'pposlashga tushib ketdi urib urib charchadi shekilli hushidan o yozgudek bo'lib yotgan bodim qora amakimning bu buvijonim mening qulog'imdan cho'zgandaka cho'zib pul haqida yana og'iz ochasanmi deb so'radi Yo'q, taqsir. yo tair ochmayman. ustozim danak qora pochamning ham o'ng qulog'idan cho'zib ahvollari qalay?" deb kalta soqolini silkitib he hehaylab kuldi nazarimda danak qora pochcham ham unga o'xshatib kulmoqchi bo'ldi qoldi yong'iq qora pochcham ostida hansirab yotgan azamatlarga yana bir mushtdan sovg'a qilib tavba qildilaringmi deb so'radi ming bor tavba qildik ham bir birlaridan qildikbhadiksira etaklarini qoqa qoqa sekin o'rnilaridan turishdi yong'oq qora pochcham og'zini katta ochib kulib turibdi qora amakimning labi kullayapti yu ko'zi xo'mraygan danak qora pochcham kulishni ham xo'mrayishni ham bilmay entikib goh unisiga goh bunisiga qaraydi lekin tavsir Xudoy taolo sizga kuchni ham bergan ekanda, deb qo'ydi bodom qora amakim keyin negadir uchovlar ham baravariga kulib yuborishdi xo'h xo' oh, deb qornini silkitdi mening ustozim he hey, hey, hey deb yelkasini o'chirdi bodomqora amakim danak qora pochcham bo'a xuddi echkining marashigao uzoq kuldi da taqsir biz shunchaki hazillashgan edik deb qo'ydi men ham hazillashib urdim soqolni silab qqori pochchamuganimda biringiz do'zaxga biringiz undan nariga jo'natardim keyin uchovlari yarash yarash qilib bu gap shu yerda qolish kerak odamlar eshitsa shanimizga yaxshi bo'lmaydi kulgi bo'lamiz kimki bu xususda gap ochsa soch soqoli to'kilib pes bo'lsin deb fotiha yo'qishdi go'yo hech gap bo'lmagandek mehribon aka ukalardek bir birini qo'ltiqlashib tashqariga chiqa boshlashdi yog'oq qori o'rtada bodom qori o'ng qo'ltig'idan danak qori chap qo'ltig'idan ko'tarib olishgan qani taqsir marhamat qilsinlar yo'q yo'q o'zlaridan bo'lsin yo'g' e xo'jam qan, qani boshlasinlar shu gaplardan so'ng uchovlari eshikdan baravariga qiya bo'lib chiqib ketishdi xullas yong'oq qori pochcham hazilakam odam emas u kishining sirlarini ochkor qilish uchun puxta tayyorgarlik ko'rishim kerak tayyorgarlikni esa o'zlari bilan birgalikda olib borishim zarur shunday qilib buvijon borib kechirim so'raymizmi deb so'radim o'rnimdan turib. turibrg yiqil dedi buvijonim u kishining dargohlari keng albatta kechiradilar qani ketdik bo'lmasa bir qiyiq chala qurigan shaftoli qoqa olib buvijonim bilan ustozimnikiga jo'nadik haqiqatdan ham u kishining dargohi juda keng ekan ke, menga o'xshab birovga kek saqlashni yomon ko'rar ekan buvijonim mendan oldin kirib yotig'i bilan tushuntirgan edi qori pochcham bolada bola, bola deb qo'ydi keyin mening boshimni silab qo'shimcha qildi obbo qochoqvoyay ertaga fetikchalarni to'qimlab ziyoratchilarni xursand qilamizmi bo'lmasamchi taqsir dedim xursand bo'lib barakalla bitam lekin Bibi bibirobiya nabirangizdan ajoyib mulla Inshaalloh o'rnimga qoldirib ketmoqchiman avvalgi gapim gap Bu jonim qori pochchamni duo qilib chiqib ketdi ustozim meni yoniga o'tqizib mulla bo'lish uchun juda mashaqqat ekanligi bu yo'lda ko'p zahmat chekish zarurligini aytib hatto o'zi buxoroda roppa rosa 3 yil tuproq yalaganini ham gapirib berdi deb ko'nglingiz aynimadimiqoqapisa nega endi ko'nglim aynir ekan botan axir tuproq yalabsizku men tuproq yalasam, darrov ko'nglim ayniydi qora pochcham javob qaytarmadiyu qornini silkitib kuldi kulib bo'lgach endi bo'talog'im sizga andakina yumush bor dedi buyuring taqsir hozir qo'shni qishloqqa rafqongaoia kimlar kasal yotganini ismi nima yoshi necha qanaqa kasal bilan og'rigan hammasini bilib qaytasiz lekin bo'tam zinhor kimligingizni birovga ayta ko'rmang kasal qarindoshimiz bor otini bilmayman o'shani izlab keldim U dastdan chiqa olasizmi qoylatib tashlayman taxsiy Ofarim bo'tam Inshaalloh sizga yangi moskvich olib beraman rafxonga borib peshin 5 ta kasal borligini aniqlab keldim kechqurun qori pochcham bolasi o'lgan qari eshakni minib o'sha qishloqqa shoshlinch jo'nab ketdi sariq deyona <laughs> minib 12 bob qochmagan nomard to'satdan bolalar lageri qurilishi uchun keltirilgan yog'och taxtalar kuyib ketdi kechasi bo'lgani uchun odamlar to'planib to o'tni o'chirguncha yog'och taxtalarning ancha qismi yonib tamom bo'ldi bu mana shu pismiqning ishi dedi dadam kechqurun hammamiz shoda choy ichib o'tirganimizda pismig'ing kim so'radi buvijon kim bo'lardi yog'oq qorida hoy og'zingga ya qarab gapir bolam og'zimga qarab gapirsam ham qaramasdan gapirsam ham bu ishda işte o'shaning qo'li bor lager qurilishiga kim qarshi chiqyapti yong'oq qori qarshi chiqyapti negaki lager bitsa qori mo'may daromaddan mahrum bo'lib qoladida ba'zi bir gul odamlarni qurilishdan ketib qolishga undayotgan ham mana shu pismiq shu bugundan kechikmay uchastkavoy militsionerni boshlab kelaman hoy bolam astag'furulloh de jonimning achchig'i chiqib ketdi qo'ying qo'l siltadi dadam xoshim bugundan boshlab sen ham o'sha haromxo'rnikiga bormaysan <laughs> buvijonim juda xafa bo'lib ketdi shekilli lablari uchib shartta o'rnidan <laughs> turdi ro'zi bu gaplarni <laughs> bilib gapiryapsanmi <laughs> bilib gapiryapman hozir borib militsiyaga xabar qilaman menga qara men seni tuqqan onangman a ha onamsiz oq sut berib katta qilganman qilganmana ha katta qilgansiz yaxshi yemadim yaxshi kiymadim yig'lamsirab dedi bu buvijonim otasi yo'q o'ksimasin deb topganimni senga berdim odam qildim oqibat sendan ko'rgan hurmatim shu bo'ldimi mening ko'z oldimda mening perimni haqorat qiladigan bo'ldingmi bir oyog'i go'rda bo'lib qolgan onangni hurmat shu bo'ldimi shunday deb bu yig'lab yubordi shunaqangi bir alam bilan yig'ladiki rostini aytsam andak bo'lmasa men ham y dedim ichkaridan oyim chiqib dadamga qarab o'qrayib qo'ydi xuddi kelishib olgandek oysha bilan dono ham bu jonimga jo'r bo'lib qolishsa bo'ladimi bu jonim yelkasini silkitib silkitib o'rnidan turdi da ichkariga kirib eski paranjini qiychiq yopinib chiqdi men men sig'may qoldim endi bu uyga oyim borib jonimning yo'lini to'sdi dono bilan oysha oyog'iga yopishib buvijon qayting deb battar yig'lay boshlashdi voy erkak nega o'shayib turibsiz jerkib dedi oyim qaysi o'g'il o'z onasini uyidan haydab chiqaradi shu paytda dadam bo'lganicha bo'ldi nazarimda aytadigan gapga ham ming bor pushaymon bo'lib ketdi bo'pti endi oyi bir aytdim qo'ydimda tavba qilmaguningcha orqaga qaytmayman oyog'ini tirab turb oldi buvijon ha ana tavba qildim ko'nglingiz joyiga tushdimi ana uchastkavoyingga bormaysanmi yo'q bormayman qayting endi oyi buvijonim ko'z yoshlarini artib uyga kirib ketdi dadam so'rada do'pisini o'ynab o'tirgandan o'tirib qoldi o'zim men qiziqmanda hozirgina yig'layotganini ko'rib buvijonimga achingan edim endi bo'lsa dadamga rahmim kelib o'tiribdi dadamga hech kum berishmaydi biror narsani o'ylab amalga oshirmoqchi bo'lsa avvalo oyim qarshilik ko'rsatadi oyimning qarshiligini yengib o'tsa bu yoqda buvijonim yeng chumarib turgan bo'ladi shunda dadam bilganlaringni qilinglar deb qo'l siltaydida dalaga qarab jo'nab qoladi mana hozir ham bechora juda xafa bo'lib o'tiribdi dada issiq choy beraymi deb so'radim qo'y shu topda cho'y ham tomoqdan o'tmaydi dadam do'ppisini kaftiga qoqib boshiga kiydida qayoqqadir chiqib ketdi u juda xafa edi tuni bilan o'ylab chiqdim yo'q endi yeng shimarib kirishmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi qori pochchamning hamma kirdikorlarni odamlarga aytib berishim ertadan qolmay uni fosh qilishim kerak shunchadan buyon ikkilanib yurganim ham yetar bas endi ertagayoq ziyoratgohga borib to'plagan odamlarga hammasini oqizmay tomizmay aytib beraman qora pochcham g'azablanib meni shaytonning bolasi deb tosh beron qildirmoqchi bo'lsalar qalpoqcham kiyib olamanu u yog'iga yana biror narsa o'ylab topaman ammo sirlarni fosh qilib shataloq otib qochmagunlaricha qo'ymayman ertasiga choshgoh mahalida u kishining chillaxonalariga salom bermasdan kirib borgan edim atlas ko'rpacha ustida biram chiroyli uxlab yotibdilarki kim biladi allaqachon jannatga borib olib quru bellarini uqalayaptilarmi ammo hurrakniyam juda keltirib da sekin turitib uyg'otgan edim avval xurrak tindi keyin qori pochcham ko'zlarini ochib boshlarini sekin ko'tardilar yo'q ko'tarolmayapman deb tap etkazib yana yostiqqa tashladilar la'nati musallasga spirt qo'sgan ekanda boshingiz og'riyaptimi deb so'radim nima deyishimi bilmay og'riyapti qattiq og'riyapti mullaxoshim botalog'im ichkarida koadaobzmam bor ana shu zormandadan bir piyola quyib chiqing bo'ladi taqsir ichkari kirib anor suvidek qip qizil ozammdan guruch o'lchaydigan katta piyolada to'ldirib olib chiqdim ustozim ko'zlarini yumib huzur qilib simidlarda kaftlarining orqasi bilan lablarini artib bay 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 muzdakligini qarnga deb qo'ydilar yana bir piyola olib chiqaymi olib chiqsangiz olib chiqing yana bir piyolani pok pok urib oldilar urib oldilaru nazarimda sho tursunning dadasiga o'xshab qap qizil mast ham bo'lib qoldilar men buni ko'zlarini sub kulimsirab turishlaridan sezib qoldim baribir o'lib ketamiz bo'talog'im yana bir piyola olib chiqingchi xiyol o'tmay qori pochcham butunlay mast bo'lib to'shakka cho'zilib qoldilar kimdir ko'cha eshikni shiddat bilan dupura dupuraga olib qoqa boshladi yugurib chiqsam sochlari to'zg'agan ko'zlari yoshli oltmish yoshlardagi bir kampir yonida uchta devdek devdek barvasta yigit ham turibdi yigitlar aka uka bo'lishsa kerak nega desangiz hammasining afti bir biriga o'xshab ketadi uchovi ham velosipedda juda tez haydab kelishgan bo'lsa kerak hansirab turishibdi yog'oq qorning hovlisi shumi so'radi kampir shu yer yutur o'zi uydami uyda, uyda lekin o'rinlardan tura olmaydilar. Mas bilib yotibdilar Mas to'rt kishi birdan so'radi ha mast ozamzamdan ko'p ichib mast bo'lib qoldilar shunday deyishimni bilaman sochi tuz qilgan xotin o'zini eshikka urdi ketidan yigitlar ham kirib borishdi bir nafasda hovli to'polon qiy chu'q bo'lib ketdi nima gap bo'ldi ekin deb ichkari hovuldan o'sma qo'yib o'tirgan eshon oyim ham bir qoshida o'sma bir qo'shi o'smasiz yugurib chiqdi bepul tomosha ko'rish uchun qo'sni qo'shnilari ham chiqishdi bundan to'rt kun avval sochi to'zg'igan xolaning kichik o'g'li o'lib qolibdi o'g'limni topib berasan nomard deb nuqul qori pochchamga tashlanadi deng qo'ri pochcham bo'lsalar qattiq mast bo'lib qolgan ekanlar shuncha surgalashsa ham qani endi bunday ko'zini ochsa nuqul ruschalabs nihoyat bir mahal muborak boshlarini ko'tarib kim u bemahalda shovqin ko'targan deb so'radilar piyanista bolamni o'ldirding shuhratjonimni topib ber deb sochi to'z'igan xola qori pochchamning soqoliga yopishib qoldiku odamlar ajratib qo'ymaganda kim bi'ladi bu janjal nima bilan tugardi qora pochchamning kayfi o'chib ko'zlari katta katta ochilib ketdiyu gandraklab sekin o'rnilaridan turdilar nima gap o'zi shuhratjonim o'ldi o'lgan bo'lsa joyi jannatda bo'lsin ollohu akbar shunday deb qora pochcham sekin eshikka chiqib ketmoqchi bo'lgan edilar ayol u kishining yo'lini to'sdi to'xtang o'sha kuni bizning uyni qanday topib borgan edingiz aytdimku hobimda ayon bo'lgan edi ismichi axir siz shuhratjonimning nomini aytib kirib bordingiz ismi ham kasali ham omda ayon bo'lgan edi deb qo'ydilar qo'ri pochcham axir siz meni o'sha kuni sariq qo'y su'yishga majbur qildingiz issiqxona terisiga bolaginamni o'rab yetti xil mevaning novdasi bilan savaladingiz endi doktorga ko'rsatmang inshoolloh o'g'lingiz ertagayoq chopqillab ketadi dedingiz bechora shuhratjonim doktor chaqiring deb biram zo'rlandiki biram zo'rlandiki o'ligini ko'rgan doktorlar bir kun avval bilganimizda kasali hech gap emas ekan olib qolardik deyishdi işte, voy bolaginam ey voy shuhratjonim ey shu piyanistaning gapiga kirguncha onangning o'zi o'lsa bo'lmasmidi ayol shunday bir alam bilan yig'ladiki to'planganlar ham o'zlarini tutolmay ho'ng ho'ng yig'lab yuborishdi mehrim qattiqligi bilan nom chiqargan bo'lishimga qaramasdan ishonsangiz shu paytda men ham yig'lab yubordim shuhratjonim dilarmonim bilan ketdi armon bilan ketdi deb yig'lardi ayol demak masala Ravsha. men ahmoq qori pochchamning gapiga kirib qishloqma qishloq yurib kasallarning kasali qanaqa ekanligi ismi nima ekanligini bilib kelar ekanmanu qori pochcham xobimda ayon bo'ldi deb asta borib bechoralarni shilib kelar ekanlar Yashavorsinlar, e bo'talog'im deb yelkamni silab qo'yishlarida gap bor ekan-da. shartta o'rtaga otildim xolajon meni taniyapsizmi yo'q seni tanimayman uyingizga kirib o'g'lingizning ismini kasali nima ekanini so'ragan edim-ku. voy ism qursin kirgan eding kasal qarindoshimizni axtarib yuribman deb eding shundan keyin butun voqeani to'planganlarga sharta sharta gapirib berdim Ziyodon, makiyon, elash, ziyodonetosh degan qishloqlarga ham borib kasallarni surishtirib kelaman deb yo'llarda rosa itlarga talangan edim ana shulargacha hammasini gapirib berdim bu betafiqning gapiga quloq solmanglar deb xuddi de, bo'g'ib tashlamoqchidek ikki qo'lini changak qilib tishlarini g'ichirlatib qo'ri pochcham men tomonga qarab bostirib kela boshladilar bu aql, dan, o, cian, bu aqldan ozgan bola joni o'qib dam solib odam qiling deb bergan edi de. mana bunday qilib bo'g'ib boibmoqchi edimu qo'ri tashlangan edilar lip etib qo'ltiqlarining tagidan o'tdim o'tdimda bexavotirroq joyga borib obzamzamni siz icarkansizu aqaldan biz ozar ekanmizda deb qo'ydim de, de, xuddi shu payt suvchib to'zg'igan xolaning o'g'illari domla pochchaning ikki qo'lidan mahkam ushlab qani oldimizga tushinlarchi deyishdi qayoqqa borar ekanman sizni hozirroq prokurorga topshiramiz prokurorga ha prokurorga prokurorga topshirmaguncha o'lgan ukamizning chiqa olmaymiz. chuchvarani xom xosanabsizlar uyimga bostirib kirib meni o'ldirmoqchi bo'lganlaring uchun o'arinn sudga beraman deb shovqon solib qoldilar qo'ri pochcham hali sizlar meni bilmas ekansizlar yigitlar qo'ripochchamning ikki qo'ltig'idan olib kalta oyoqlarini yerga tekkizmay dikonlatgancha olib chiqishayotgan edi to'xtanglar to'xtanglar deb oyoqlarini pitillatib qora qo'ripochcham men kiyimimni almashtirib chiqay bo'lmasa lekin siz tuhmatchilar bilan o'sha yerda gaplashaman ey parvardigor qanaqa kunlarga qoldim-a?" qori pochcham shunday deb go'yo kiyinib chiqsalar butun dunyoni ostin ustin qilib yuboradigandek bir vajohat bilan ichkari hovliga kirib ketdilar besh minut o'n minut ey boringki yi, yigirma besh minut kutdik hamki qani endi qori pochcham chiqsalar bir mahal ko'cha eshik tomondan hovliqqancha mirobiddin xo'ja kirib keldi qo'ri pochcham qochdilar dedi u entikib qochdilar baravarga so'radi yigirmanchi o'li odam katta ariqning bo'yida ko'rdim motorli velosipedga -e, minib tog' tomonga qarab qochib ketyaptilar yo'pirilib ichkari hovliga kirgan edik chindan ham hech kim yo'q bog' tomonga chiqadigan eshik lang ochiq oldimizga paxol solib ketibdiyu deb baqirdi qasos olgan kelgan azamat yigitlardan biri keyin ko'chaga chiqib uchovlari ham shoshilinch velosipedga o'tirishdi men ham ustozim bilan hech bo'lmasa xayrlashib qolay degan yaxshi bir niyatda mirobiddin xo'janing motorli velosipedini bir soatga so'rab oldimda orqalaridan quvib qoldim maktabimizda bo'ladigan velosiped poygalarida ilgari ham ko'p qatnashgan edim ammo bunaqangi poygani o'layekan birinchi marta ko'rishim qasos olgani kelgan yigitlar chinakam pahlavon yigitlar ekan yarim soat deganda qori pochamni quvib yetishdi ustozim avra cho'ponlarning o'ngirini pirpirlatib hayvatli bir qushdek 200 metr oldinda uchib borar edilar yigitlar butun vujudlaridan ter chelaklab quyilayotgan bo'lishiga qaramay tinmay pedalni tepib 'intilishardi qo'ri pochcham ilgari ham shunga o'xshagan quvdi qodu quvdilarda ishtirok etib tajribalari ortib ketgan ekanmi yoki uzunquloq perim madad qilyaptimi ishqilib qochga ham jon qochmay o'yin ko'rsatib yigitlarni jig'iga tegib jahlini chiqarib qochyaptilar motorni u'chirib sekinlatib boradilarda yigitlar yetay yetay deganda motorni o't oldirib yana juda juda oldirlab ketadilar nihoyat tepalikka chiqayotganda yigitlar holdan to'yib ketma ket velosipedlardan yiqilib tushishdi abbo mug'ambir ey deb qo'ydi biri entikib devdek kuchi bor ekan dedi boshqasi qaytdik dedi uchinchisi hafsalasi pir bo'lib dovoning tepasiga eson omon chiqib olgan qoripocham velosipeddan tushib salalarning uchi bilan yuz va peshonalaridak terni artib menga qarab qo'llarini musht qildilar sen hali qarab turdigin degan bo'lsalar kerak men ham darrov ikki kaftimni og'zimga quvacha qildimda oyog'ingizni uqalab qo'yaymi taqsir deb baqirdim tog'dan qaytib kelgunimizcha azamat yigitlar negadir bir birlariga gap qo'ysishmadi o'sha kuni qishloqda har xil gaplar tarqab ketdi xotinlar chollar ilgari qori pochchamga dam soldirib ketgan kasalmand odamlar to'p to'p bo'lib olishib yo'g'a qori uzunquloq berimning qarg'ichiga qolibdi yo'g'e u kishi makkatilloga ketibdiku qayib qizil ekan hujrasidan yetmishta butilka chiqibdi o'ziyam ko'hna bisotboy edida to'g'ri aytasiz qo'shni qornining tillasi ham bor edi singari gaplarning ket uzilmas edi men bilsam hammasidan xabardor bo'lganim uchun odamlarning bu yoqqa kelchi bir boshda gapirib ber deb chaqirganlarga ham parvo qilmay sovun olib magazindan qaytar edim ko'chada taxta qo'ltiqlab ketayotgan zokirga duch kelib qoldim men keyingi paytda nimagadir zokir bilan nuqul ko'chada uchrashadigan bo'lib qoldim dars tayyorlayman deydiyu doim mana shunaqa ko'cha changitib yuradi qo'ri po'cha qo'chib ketibdi endi nima qilasan xuddi ajab bo'lsin degandek bir ohangda so'radi zokir nima qilardim endi sen bilan ovlaymiz dedim cho'tagada zokir qo'lidagi taxtani yerga qo'yib gapida davom etdi endi men hech shunaqa ishlarga yurmayman rostini aytsam sherik endi sen bilan kamroq bordi keldi qilaman oyim hoshimga qo'shilsang odam bo'lmaysan deyapti mana orifga qo'shilib odam bo'lib qoldim sen kuziki imtihon emas yaxshisi oltinchi sinfda ikkinchi yili ham qolib o'qish kerak deb edik mana shu gaplar g'irt yolg'on ekan kuratorimizga aytgan edim bu dangasaning gapi deb meni urushib berdi menchi sherik algebrani ham topshirdim hisobga usta bo'lib ketgandirsana bo'lmasa rost sherik hisobga juda usta bo'lib qoldim o'qituvchimiz o'zi sen bo'ladigan bo'lasan deyapti hozir baqiringga bitta tepsan yelkangga ikkita mushtlasamu shuni uchga ko'paytirsam hammasi nechta bo'ladi Ya, sherik meni urmoqchimisan yo'q urmayman qani aytchi nechta işte, bo'ladi umumiy yig'indisini so'rayapsanmi hozir qo'lingni musht qilmay turda adashib ketyapman hozir 15 ta bo'ladi topding qaddingni ur qani yur endi taxtangni eltishib beray taxtaning bir uchini zokir ikkinchi uchini men yelkamga qo'yib oriflarnikiga jo'nadik yo'l yo'lakay zokir orif tashkil qilayotgan kutubxona to'g'risida gapirib berdi uning aytishicha bunaqangi kitobga boy kutubxona butun dunyoda ham topilmas emish darslikdan boshqa hamma kitobni o'sha yerdan olsa bo'larmish hatto qalinligi bir qarich keladigan kitoblar ham bor emish mana shu taxtani so'kichak qilish uchun olib borayotgan emish umuman orifning aytishicha kitoblarni ozoda saqlash uchun oynali javondan so'kichak yaxshi bo'larmish. So'kichakni kim qilib beradi kim bo'lardi menda Voy boy, sen hali mix bilmaysan-ku? orif o'rgatib turgandan keyin bilaman-da. menga qara kitoblarni to'plab to'plab keyin nima qilasizlar O'qiymiz-da. orif uxlagandan kitob o'qigan yaxshi deydi sherik seni ham ro'yxatga qo'shib qo'ydik kitob o'qingan kelsa kirib avval qo'l qo'yasan-da, istagan kitobingni olaverasan biz ikkinchi sinf bolalarga kitob bermaydigan bo'ldik Bilasang-ku, ularning qo'liga kitob tushsa rasmini qirqib olib qo'g'irchoq yasashadi gap bilan bo'lib orifjonnikiga borganimizni ham bilmay qolibmiz orif qo'lida dastarda biz ko'tarib kelgandan sal kaltaroq bir taxtani aralayotgan ekan bizni ko'rdi yu sevinib ketdi hammadan ham taxtaga xursand bo'ldi darsxonasining to'riga qilayotgan so'ykichagi bitay deb qopdi menga ko'rsatib qalay deb so'radi taxtasini randalamabsanku shunisi yaxshi randalasa silliq bo'lib kitob turmaydigan bo'lib qoladi tushuntirdi oruf o'sha kuni oyim sovulni tezlik bilan keltirib bergin deganini ham unutib kun botguncha oriflarnikida qolib ketdim so'ykichakni bitkazgunimcha uchovimiz ham uydan chiqmadik sariq devna mini 13 uchinchi bob qotillar maslahati kechasi bilan qo'rqib uxlay olmadim ko'zim uyquga ilindi deguncha qora pochcham orqa tomondan pisib kelib xuddi tovuqni tappa bosgandek bo'sadida ikki qo'llab bo'l. ha hali senmi senmiding meni sharmanda qiladigan deb qiynay boshlaydi qo'rqib uyg'onib ketaman uyg'onsam yo og'zimga ko'rpa tayori kelib qolgan bo'ladi yo yerga qarab yotib qolgan bo'laman bir mahal tushimda qornim tarsillab yorilib ketgandek bo'ldi endi ovqatni qayerimga yerekanman deb xafa bo'lib yig'lab yig'laganimcha uyg'onib ketdim qori pochcham ikkovimiz o'rtamizdagi sirni birovga aytsang qorning yorilib o'lasan degan edi demak endi qornim yorilar ekanda deb qo'rqib ko'zimni ochib o'zimga quloq solib yotdim kun chiqib qoldi hamki qornim yorilmadi demak meni qo'rqitish uchun shunday degan ekanda deb ko'nglimni to'q qilib xursand bo'lib o'rnimdan turdim yetti marta kelishib uch marta eslab muzdek suvda mazza qilib yuvndim keyin husayni uzum bilan choy ichdimda qori pochcham hoynahoy uzunquloq ota mozorida berkinib yotgandir qani bir bolachi ehtimol belini uqalab qo'yishga tayyor kelar degan o'y bilan to'ppa to'g'ri ziyoratgohga jo'nadim qori pochchamning hujrasiga har kuni cho'pqillab kirib boraverardim bugun negadir to'ppa to'g'ri kirib borishga botina olmadim tushim o'ngidan kelib qori pochcham bo'g'ib o'ldirib qo'ysa ko'nglimdagi orzularim amalga oshmay qolib ketishdan qo'rqdim hamisha mushkulimni oson qiladigan qadrdon qalpoqchamni boshimga kiyib ichkari kirib bordim yog'oq qori pochcham o'tiradigan atlas ko'rpachalar -e to'shalgan marmar supachada bugun negadir rasmga tushayotgandek savlatli bo'lib xoda yutgandek kekkayib botom qora amaki o'tiribdi boshida oppoq salla egnida olacha chopon tasbeh o'girib bir narsalarni pichirlab o'qiyapti hujraga kirishim bilan orqamdan danak qori pochcham ham kirib bordi xo'sh mulla danak keldingizmi tasbeh o'girishdan to'xtab so'radi bodom qori amakim avvalo eshikni ichidan berkitib qo'ying barakalla qani endi berroq kelib o'tiringchi ko'p ajoyib ishlar bo'ldimi nimasini aytasiz xo'jam ammo lekin xalq yong'o qorini tosh beron qilib o'ldirganda savobga da qochib qoldida bilmasa o'ldirish ham gapmi terisiga somon cthiqardi endi mulla danak u kishining o'rninlariga bugundan e'tiboran men o'tiraman a og'zini va ko'zlarini katta ochgancha angrayib qoldi danakxo'ri pochcham nima o'zlari ham umidvormidilar 30 yildan buyon yog'o qora hazratlari o'rnimga sizni qoldirib ketaman deb kaminaning ko'nglini gul gul yashnatib keladilar bugun men murodu maqsadimga yetdim kaminani kechiring ammo bu o'rin shu soatdan e'tiboran meniki bo'lsa deb sekin bodom qoriga yaqinlashdi danak den qo'ri pochcham avvalambor uzunquloq ota hazratlarining avlodlaridan bilaman so'ngra yong'oq qo'ri bu o'rinni menga o'ttiz besh yildan buyon va'da qilib mulla danak belni mahkam bog'lab xizmatni qilavering o'zimdan so'ng bu mozorni sizga xat qilib berib ketaman deb ko'nglimni tog'dek ko'tarib keladilar chuchvarani xom sanabsiz danak mulla ozlari xom sanabdilar mulla bodom bu o'ringa siz noloyiqsiz ovozini bir parda yuqorilatib dedi bodom qori amakim sababkim halqumingiz nopokdir kuni kecha qisir g'o'najinni bo'g'oz deb pulladingiz va yana kolxozning polisiga qorovul bo'lib turganingizda yetti put piyozni bir qadoq ko'knoriga almashtirib ichgansiz yo navzambilloh yoqasini ushlab o'rnidan turdi darak darakori pochim xalquvin nopok deb o'zlarini atamoq darkorki bog'lardan kesib olingan behi tayoq makkatullodan kelgan hassayu muso deb avomni aldab yuribdilar qarasam ikkovlari o'rtasidagi janjal hali beri tugaydigan emas kechasi uyqudan qolgan emasmanmi bu yoqda uyqum kelib ko'zlarim yumilib ketyapti nariroqdagi bo'sh ko'rpachaga cho'zilib to'satdan uxlab qolibman qancha uxlaganimni eslay olmayman bir mahal ko'zimni ochsam ikkovlari bir o'ringa o'tirib olib xuddi yelimlab qo'yilgandek bir birlariga qapishib yelkalari bilan hadeb biri ikkinchisini itaryapti qani nariroq o'tsinlarchi deydi bodomqori yo'q o'zlari nariroq o'tsinlar deydi danakqo'ri pochcham o'zi uyqudan zo'ri bo'lmas ekan shu paytda men o'zimni shuncha hushyor tutishga harakat qilsam ham baribir yana uxlab qoldim nazarimda bu gal uncha uzoq uxlamadim shekilli nega desangiz ko'zimni ochganimda ikkovlar hamon bir joyda o'tirishar edi endi ular yong'in qori hammamizning obro'yimizga putur yetkazib qo'yishdi endi mana bu lagerni qurayotganlar kuchayib hech kimdan hayiqmay bugun erta uzunquloq berimning qabrlarini buzib tashlaydi shuning oldini olishimiz kerak deb maslahat qilar edi danak qori endi odamlar bizning gapimizga kirmaydi deb bu taklifga qo'shilmadi xo'sh unda nima qilamiz mulla bodom abdushukurovni o'ldiramiz danak qori juda qo'rqoq ekan bu gapni eshitib rangi quti o'chib ketdi rangingizdan qayting qaror qat'iy aks holda uzunquloq erimning qabrlaridan juda beramiz. men bu ishga bosh qo'sholmayman qaltirab dedi danakxori pocham yaxshisi mozor ham o'zingizga bo'la qolsin menga xatma qur'on bilan janozadan tushgan pul ham yetadi sizning yuragingiz dadilroq boshiga yigit bo'lgansiz botirsiz keyin ikkovlari abdushukurov amakini qanday hech kimga bildirmasdan o'ldirish to'g'risida rejalar tuza boshlashdi bu ishni mana shu lagerda tilanchilik qilib o'tiradigan beli bukri soqoli oppoq oqargan bir darvish bor edi o'shanga topshiradigan bo'lishdi bukra bukri emas balki qizil yulduz kolxozining omborchisi sultonov degan yosh yigit ekan o'n yilga qamalib ketayotganda qochib mening ustozim bo'lmish yong'oq qoridan panoh so'rab kelgan ekan qori pochcham o'z qo'li bilan oppoq soqol yasab berib boshiga ham yasama soch kiygizib beli bukri bo'lsin deb yelkasiga uvada bog'lab uzun quloq pirimga xizmat qil deb tayinlagan ekan yong'oq qori ko'p puxta odam edilar deb so'zini tugatdi bodom qori amakim danak qo'riga tashqariga chiqib darvishni chaqirib keling deb buyurdi men qora oshqovoqning yarim pallasini bo'yniga osib olgan bir yildan buyon qo'liga ham yuziga ham suv tegmaganidan soch su soqoligacha sarg'ayib ketgan juldur kiyimli bu darvishni har kuni ko'raman gaplashaman kun bo'yi tilanchilik qiladi aziz avliyolarning she'rlarini aytib boshini tebratib paranji yopingan xotinlarni rosa yig'latadi cho'ntagidagi bor pulini qoqib oladi she'rlarni ko'p eshitganimdan ohangi yoqib qolgani uchunmi hatto uni yodlab ham olganman Bismillahdan bayon aylab hikmat aytdim tiblarga Durru gavhar sochdim mano riyozatni qattiq tutib qonlar yutib men daftari sonin so'zin ochdim mano dana qora darvishni boshlab kirdi darvish uzun ergay tayoqqa osilib bodomqori amakimga ta'zim qilib qo'l qovushtirgancha buyruq kutardi xo'sh mulla bolta ishlar qalay bir navi pul yaxshi tushmayapti pulni qo'ya turing hozircha qo'lini siltab qo'ydi bodom qori sizni xavf xatardan ogoh qilib qo'ymoqchiman qanaqa xavf qaddini rostlab ko'zlarini o'ynatib so'radi darvish sizni bu yerda ekanligingizdan hech kimning xabari bormidi xudoy taolodan boshqa hech kimning xabari yo'q lager qurilishining direktori abdushukurovni taniysizmi taniyman lekin u meni tanimaydi shu odam sizning kimligingizni bilib qolibdi kecha yonimdan o'ta turib ivirsimay o'l degan edi ya dedi darvish tashvishlanib ha barakallo xursand bo'lib dedi bodomxor amakim shu odam sizni melisaga chaqib bermoqchi melisaga qattiq qo'rqib ketdi shekilli darvishning ko'zlari naq joyidan chiqib ketayozdi ha melisaga tasdiqladi danakqori pochcham ham men hoziroq borib uni chavaqlab tashlayman darvish yonini paypaslab pichog'ini axtara boshladi ichakni boshiga salla qilaman hay hay o'zingizni bosing shaytonga hay bering nasihat qildi bodomqori keyin abdushukurovni o'ldirish yo'llarini axtara boshlashdi pichoqlab o'ldirish bu bo, jinoyat bo'lar ekan shuning uchun darvesh uni yani, bo'g'ib o'ldiradiganu qori pochcham ertasiga odamlarga yigit bechora uzun quloq piri mozorini buzib oiga lager deb oz joniga jabr qildi bu xudo taloning g'azabini keltirdi xudo o'z omonatini oldi qo'ydi qo'ydisiz yosh ketdida bolalarga jabr bo'ldi deb hammadan oldin yig'laydigan bo'ldi kechasi el uxlaganda qishloqqa tushib borib o'z uyida uxlab yotgan o'rnida bogasiz deb davom etdi bodomqori amakim ko'nglingiz tinch bo'lsin taqsirim kulib qo'ydi darvish bunaqangi ishni birinchi qilayotganim yo'q xudoga shukr. ishim doim o'ngidan kelgan iloyo omin qo'l ko'tarib fotiha berishdi qorlar. xayrli ishingizda uzun quloq perim madadkor bo'lsin ziyoratchilar ko'payib nazri niyozga baraka kirsin ollohu akbar har kuni fotiha o'qib o'rganib qolgan emasmanmi qayerda o'tirganimni ham unutib men ham ovozimni cho'zib olloh akbar deb yuboribman yashirmay qo'ya qolay shu paytda o'zimni yo'qotgudek shoshib qolgan edim nima qilishimni ishni nimadan boshlashimni bilmayman de qora pochchamning qo'lidagi beha oyoqni olib hammalarini savalab ketay desam o'zingdan katta odamni olish aqldan emas shartta o'rnimdan turib uchastkavoy militsionerni axtarib ketdim uchastkavoy amaki qiladigan ishi bo'lmagani uchun qishlog'imizdagi aptekachi bilan kun bo'yi shaxmat o'ynab o'tiradi uni bugun ham xuddi aptekaning o'zidan topdim amaki amakijon deb yuboribman osongina topganim uchun yo'q sevinib sal o'zingni bos nima gap o'zi xavotirlanib o'rnidan turdi uchastkavoy amaki siz bolta sultonovni tanimidingiz taniyman ikki yil avval qamoqdan qochgan men uning qayerdaligini bilaman rost aytyapsanmi negadir yonboshidagi naganni paypaslab qo'ydi uchastkavoy amaki menga qara sen anavi ro'za traktorchining qori uxlab yotganda ushlab bergan senmiding o'sha men edimda deb qo'ydim yaxshiroq gap eshitsam kerak deb taltayib agar bu gaping ham rost bo'lsa men men senga rostmen ro'yxatiga yozib qo'yaman yo'q yaxshisi militsiya nachalnigiga aytib katta mukofot olib beraman amaki menga mukofot kerak emas dedim shoshib pishib Mengacha kitob soladigan bitta jovoni olib berasiz men uni orifga sovg'a qilmoqchiman ketdik dedi uchastkavoy amaki qizil shapkasini boshiga kiyib gaping rost bo'lsa bitta emas ikkita jovoni olib beraman oradan yarim soat o'tar o'tmas deydiyu o'qib dey, xotinlarni yig'latib o'tirgan darveshning qo'lini orqasiga bog'lab eyagiga yelim bilan yopishtirib olgan uzun soqolni yulib tashladi qani yur dedi uchastkavoy amaki yelkasiga naganning so'pi bilan turtib javob esingizdan chiqmasin amaki deb qichqirdim orqalaridan sariq devni minib 14 to'rtinchi bob uzunquloq ota yoki urg'ochi eshak qissasi yuguraverib rosa holdan to'ygan ekanman muzdakkina tosh ustiga o'tirib ham narsalar to'g'risida o'ylanib ketdim o'ylab o'ylab zerikkanimdan keyin qo'ltig'imda turgan qalpoqcham bilan shiringina suhbat qurdim bayli senga qalpoqcham hammasi sen tufayli bo'lyapti ho'yp desang uchastkavoy amakiga aytib senga ham bir mukofot olib bersam menga mukofot kerak emas tilga kirdi qalpoqcham hozir o'rningdan turib bodom qorning orqasidan yugur uni qayerdan topaman uyiga ketyapti yo'ldan topasan shartta o'rnimdan turib qadrdon qalpoqchamni boshimga kiydimda nariroqda ziyoratchilar <laughs> qozonda sho'rva <laughs> pishirayotgan <laughs> ekan yong'oq qora pochchamning haqlar deb go'shtning yarmini oldimda yo'l yo'lkay yeb bodom qora amakimning orqasidan yugurdim qorin go'shtdan to'ygan odam yaxshi yugurishini men o'shanda bildim ishonasizmi yarim soatlik yo'lni o'n besh minutda bosib qo'yibmana qora amakim yo'l yurganda men uyqumda gapirib chiqqandek u ham gapirib yurar ekan mana hozir ham ovozini chiqarib javrab boryapti ey parvardigori olam marhamatingga ming qatla shukur mana eson omon kattagina mozorning shayxi ham bo'lib oldim kechalari qilgan nolamni tezroq yong'oq qorini gumdon qilgin deb qilgan iltijolarimni inobatga olibsanda mana endi jaraq jaraq pullar nazuru niyozlar meva cheva o'z oyog'i bilan yurib keladigan qo'yu echkilar bir mahal qarasam bodomqora amakim haligi radiodan mulla do'stining ashulasini beradiku xuddi o'shaning ohangiga moslab ashula aytib yelkalarini uchirib oy bo'ladimi mulla bodom oving keldi oving keldi davringni sor doving keldi doving keldi ho doving keldi deb ashulani vayn qo'yib yana birov ko'rib qolmadimikan deya u yoq bu yog'iga -yo qarab qo'yadideng juft bo'lsin qorapochcha deb yuborganimni o'zim ham bilmay qoldim qora amaki atrofga ko'z yugurtirib hech kimni ko'rmagach qornim quldiradi shekilli deb qo'ydi o'ziga ashuladan eshitaylik dedim yana a birov gapirgandek bo'ldimi ha men gapirdim tovba sen kimsan o'zi men hoshimjon yo'q men dev bo'laman dev ey xudo ey xudovando qora amakim og'zini katta ochib ko'zlarini olaytirib qo'idagi tayoqdek qoti qoldi anchadan keyin o'ziga kelib o'ng va chap tomonlariga dam soldida mendan nima istaysan ey ulug'diyu deb so'radi hozir borib uzunquloq perimning mozorini buzasiz buzasiz ha tekislab tashlaysiz o'rniga yozgi kinoteatr solinadi nima qabrni boshqa yoqqa ko'chiramizmi ko'chirsak ham bo'ladi qani orqaga qayting deb qo'lidagi Hasan tortib olib o'sha bilan sekin turtib qo'ydim qora amakimni bo'lmasa joningizni olaman qora amaki qanaqa voqea yuz berayotganini aqli yetmay o'ngimi tushimi hatto shuni ham aniqlay olmay qo'rqa pisa duolar o'qib mozorga qarab yo'l oldi nima qilish kerakligini ishni avvalo nimadan boshlash zarurligini uqtirib boryapman yo'lda boryaptiyu aroqni ko'p ichib qo'ygan odamdek gandiraklab gandiraklab ketadi ikki marta shataloq otib qochmoqchi ham bo'lgan edi yo'lini to'sib qo'limdagi tayoq bilan yengil yelpi turtib qo'ydim ziyoratgohga yetgach qabrni quchoqlab ey uzunquloq pirim o'zingiz panohingizda asrang deya iltijo qila boshladi qabringizni boshqa joyga ko'chirmoqchilar insujenslar yelkamga tayoq tirab turibdi ey pirim qora makim men nima deb tayinlagan bo'lsam xuddi shunday qildi ziyoratchilarni tilanchilarni qassobu choyxonachilarni lager qurilishda ishlayotgan ishchilarning hammasini ha, qabr atrofiga te'plab pirimning hoklari boshqa joyga olamiz dedi qaltiroq ovoz bilan ziyoratchilardan yetti kishi hongrab yig'lab yubordi besh kishi yuzini teskari o'girdi uch kishi bu dargohdan darrov jo'nab oldi ishchilarning ko'pchiligi nazarimda qarsak chalib yuborayotgandek bo'ldi qurilish direktori ertalab qora amakim tomonidan o'limga mahkum etilgan abdushukurov amaki qora pochcha siz o'zi ajoyib odam ekansiz dedi sevinib ajoyib bo'lmay o'lay deb qora amakim qabrga ketmon urdi keyin ko'plashib ketishdi hash pash deguncha uzunquloq perimning suyaklari ham chiqib qoldi iye bu eshakning suyagiku uh, dedi qabrdan suyaklarni olayotgan kishi to'planganlar angrayib qolishdi bir xili xuddi ashu deb aksirmoqchi bo'lgandekoyumgancha bir xili ham ko'zini ham og'zini ochgancha oldingi qatorda turganlar boshini orqaga tashlab orqada turganlar xiyol oldinga egilgancha qotib turishardi nariroqda bodom qora amakim bilan dana qori pochcham xuddi jin chalib ketgandek tildan qolib yoqalarini ushlashib galma gal yelka qisishyapti yo'q otning suyagi dedi odamlardan biri nihoyat tilga kirib kechirasiz bu hachirning suyagi dedi ikkinchisi ziyoratgohning mo'ylovdor qassobi suyaklarni qo'liga olib ko'zini qisib u yoq bu yog'iga nazar tashladida eshakniki dedi ishonch bilan urg'ochi eshakning suyagi odamlar asta sekin o'ziga kelib qabrni yana ham chuqurroq kovlab ko'rish kerak pirimning suyaklari ehtimol pastroqdadir deb iltimos qilishdi qabr yana kovlandi toshdan boshqa hech narsa chiqmadi yigirma choqli odam o'sha atrofni ilma tishik qilib yuborishdi işte. hamki hech narsa yo'q xo'sh taqsir bu bo'ldi deb so'radi ziyoratchilardan biri bodam qora amakimdan men yo'g'e yaxshisi mulla danak gapirsinlar orqaga tisarildi qora amakim bu kishi uzunquloq perimning avlodi bo'ladilar Yo'q, o'zlaridan bo'lsin, shunday deb orqasiga o'tib bekinib oldi. Odamlar o'rtasida avval pichir-pichir, keyin boshlandi. Qorlar bizni laqillatib yurishgan ekan degan gaplar ham bo'ldi. Pirimning suyaklarini kofirlar urg'ochi eshakning suyagini ko'mib ketishgan ekan mazmundagi mulohazalar ham o'rtaga tashlandi nihoyat lager qurilishda ishlayotgan soqolsiz bir chol o'rtaga chiqib tog'ning ichkarisida 134 yoshga kirgan qobil bobo ismli bir chol yashaydi har gal ko'rgani borganimda o'sha eshakka sig'iduvchilar deb so'rashadi ehtimol o'sha kishidan bir gap chiqar degan edi ko'pchilik chuvilab o'sha cholni olib kelish kerak Darro mashina yuborish kerak deb qoldi hazil hazil bilan haligi soqolsiz cholni qurilishda ishlayotgan bir mashinaga o'tkazib tog'ga jo'natib yuborishdi perimning qabridan urg'ochi eshakning suyagi chiqqani to'g'risidagi shum xabar bir birpasda yaqin o'rtadagi qishloqlarga ham tarqab to 134 yoshga kirgan cholni olib kelgunlaricha ziyoratgohni odam demagani chumolidek bosib ketdi eski paranjani yopinib hatto bu jonim ham kelib qoldi sen nima qilib yuribsan xo'shim deb so'radi mendan O'zim shunday o'ynab yuribman jonimga. qobil boboni mashinaning kabinasida olib kelishdi qo'ltig'idan olib yong'iq qora pochcham vaz aytgan tepalikka olib chiqishdi endi bolalarim entikib dedi qobil bobo qarlik qursin charchab qoldim bir oz nafasimni rostlab olay zab to'planibsizlarda hammasini gapirib beraman bu voqeaga bir yuz yigirma yetti yil bo'ldi o'shanda men yetti yoshli bola edim pastki qishloqda rahim o'tinkash degan bir chol yashardi bechoraning bitta urg'ochi eshagidan boshqa hech narsasi yo'q edi tog'ga chiqib o'tin kesib o'sha eshakga yuklab bozorga borar edi bir kuni tog'dan archa ortib kelayotganda eshak mana shu men turgan tepalikdan pastga tushayotib oyog'i tiyg'onib yiqiladiyu beli chirt uzilib ketadi chol yig'laydi siqtaydi yigirma yil ro'zg'orni tebratishga yordam qilgan bu qari eshakni ko'p hurmatu e'zoz bilan mana shu yerga ko'madi charchab qabrga suyanib dam olayotganda tog'dan begona o'tinchilar tushib kelishib ey bobo bu qanaqa xabr deb so'rashadi chol yig'lab vali ne'matimni ne ko'mdim dedi yarim hazil yarim chin qilib meni 20 yildan buyon boqib kelgan uzun quloq perimni ko'mdim o'tinchilar bechora cholga achinib bir tanga yarim tanga berib o'tib ketishadi chol 3-4 yil mana shu yerda tilanchilik qilib rahimqul o'lgandan keyin azizxon eshon bu yerga kelib dahna soldirdi tol chinorlar ektirdi buloqlarning atrofiga ko'rib turganingizdek xarsan toshlar yotqizdirdi qabrning ustiga marmar toshdan sag'ana qildirib uzunquloq pirim katta avliyo edilar kofirlar bilan jang qila mana shu tepalik yonida shahid bo'ldilar deb boplab ma'rusa qildi shushuboi quloq berimning ovozasi yeti muzofotga tarqalib ziyoratchilar bu yerga seldek oqib kela boshlashdi Kimki bu gaplar yolg'on desa uni tosh beron qilishga buyurdilar. ehe bu yerda ne ne eshon eshonachcaboi darvon surmadi qoboa zamonda ne ne yigitlarning qoni to'kilmadi bosmachilarga g'arishi chiqqani uchun kofir deb atalib bu qabr atrofidan ne ne azamatlar qo'ydek bo'g'ozlanib ketdi bir kun men ham, ham kılıp, bu yerga eshak ko'milgan deb baloy azimga qoldim tog'ga quchib aran qutildim. bundoq qarasam odamlar xuddi gipnoz qilingandek qotib qolishibdi ammo hammalari ham qo'llarini musht qilib tishlarini g'ichirlatib turibdi Bu buvijonim bo'lsa nima qilarni shuncha yil aldanib kelgan uchun alamni kimdan olarini bilmay beskak tutgandek dag' dag' qaltirayapti endi siz qorlarga, qorlar gapirsin dedi abdushukurov amaki qori pochchalar qobil bobo gapirib odamlarni og'ziga qaratib turgan paytda xayr mazurni nasiya qilib sekingina juftakni rostlab qolishgan ekan hech joydan topib bo'lmadi odamlardan biri ajoyib bir taklif kiritib qoldi o'sha aqlli odamning ta'rifi bilan eshakning suyaklarini yig'ib sim bilan bog'lab chinorga eng novcha odamlarning ham qo'li yetmaydigan joyga osib qo'yishdi tagida bir parcha taxtachada esa birinchi sinf o'quvchilari ham bemalol o'qiy oladigan katta katta harflar bilan mana shunday yozuv yozilgan edi bir yuz yigirma yetti yildan buyon ishonuvchilar sig'inib kelgan beli sinib o'lgan u'rg'ovchi eshak hazrati quloq perimning suyaklari mana shu bo'ladi qo'l tekkizilmasin shtraf o'n so'm sariq bevni minir o'n beshinchi bob yaproqlar qarsakchaladi shunday qilib desangiz ishlarim yana yurishgandan yurishib ketdi buvijonim meni boblab tarbiyalayapman deb o'rtoqlarimni ajratib olib uyga qamab eshon pochchamga shogirdlikka berib jonginamni qiynayotgan edi endi u bu fikridan butunlay qaytganga o'xshaydi nega desangiz bugun ertalab namozga meni uyg'otmadi ko'zimni ochib buvijon men ham turaymi deb so'radim uxlayver bolam dedi buvijonim qo'l siltab mening aldanganim ham yetar buning ustiga xuddi o'sha kuni ertalab uchastkavoy amakim vadasining ustidan chiqib yuk tashiydigan mashinasiga eskiroq bo'lsa ham bitta kitob soladigan javon yuklab kelib qoldi mashinaning orqasini to'ppa to'g'ri oriflarning ko'cha eshikka to'g'irladik o'zimizning uyga tushirsak ham bo'lar edi ediyu lekin gap so'z ko'payishidan qo'rqdim Bu jonimning odatini bilasiz-ku, axir har xil savollarni qalashtirib tashlashda algebra o'qituvchimizdan keyin qishloqda ikkinchi o'rinda turadi nega militsioner senga shkaf keltirib berdi nega boshqaga bermaydi yo yashirincha aloqang bormi degan savollarga ko'milib ketishim turgan gap shuning uchun to'ppa to'g'ri oriflarnikiga tushiraverdik uchastkavoy amaki shkafni chertib taraqlashini qara deb qo'ydi eski bo'lsa ham yangisidan yaxshi to'g'ri dedim men ham sevinib bo'yab ko'chgan taxtalarni qaytadan qoqsa yap yangi bo'ladi orif shunaqangi xursand bo'ldiki shunaqangi xursand bo'ldiki shkafning bir chekkasidan ko'tarish o'rniga mening yelkamdan quchoqlab sherik sherik voy deydi nuqul irg'ishlab kitoblarimning hammasi sig'adi endi bemalol sig'adi ming rahmat senga hatto o'zing ham sig'asan deb yana ham xursand qilib yubordim do'stimni oying bilan arazlashib qolgan kunlarning ichiga kirib bemalol uxlayverasan shkafni ko'plashib joyiga qo'yib kitoblarni tartibi bilan terib bo'lgan ham edikki qovog'ini ayron xaltadek osiltirgancha mirobiddin xo'ja kelib qoldi senga aytadigan yashirincha gapim bor deb meni qo'ymasdan tashqariga olib chiqib ketdi sherik maslahat so'rab keldim dedi u shivirlab xayriyat mendan ham maslahat so'raydigan odam bor ekan bu dunyoda deb ishonsangiz shu paytda boshim osmonga yetdi qanaqa maslahat hech kimga aytmayman deb so'z bergin avval birovga aytsam kallamni shartta kesib tashlayman men sherik bugun kechasi qochib ketmoqchiman sen menga yo'l yurig'ini o'rgatib qo'y axir sen bunaqa ishlarga ustasan-ku. nima sen ham qalpoqcha topib oldingmi deb yuborganimni bilmay qolibman aytishga aytdim, o'qil tog'imda turgan qalpoqchamni paypaslab ko'rdim yo'q joyda turgan ekan qalpoq topganim yo'q dedi murobiddin xo'ja men bilasanmi yangi do'pimni kiyib qochmoqchiman nega endi qochmoqchi bo'lding ishlar chatoq men rasvo bo'ldim yig'lamsirab dedi murobiddin xo'ja hech kimga aytmaysan a yochig'ini aytaman men o'tgan yili azroil boboni ko'rganman xumga qamab olib meni rosa savolagan yana tag'in yolg'on gapirib odamlarni aldasang joningni olaman degan rostana deb qo'ydim cho'rtaga rost oyim mana qo'rlar rasvoz chiqib qochdi endi qishloq o'zimizga qoldi tag'in xumga tushasan bolam deyapti de. men endi tushmayman desam o'yin boshimga mushlab tushmasang teringga somon tiqaman deydi bu yoqda Azroil bobodan qo'rqaman qo'ri pochchalarni ham oyimni ham hammasini yomon ko'rib qoldim yo'q oyim o'zlari yaxshi-ku, mana shu yolg'on gapirtirgan yomonda bu yoqda o'qishim ham rasvo bo'lgan xumda o'tirib o'yinga tushaverib hamma yoqni ikkiga bostirib yuborgan ekanman ko'chmay qoldim 6 oltinchida qolib ketganman bir xil vaqtda nima sababdanligini bilmaymanku ammo gapga gə juda chechan bo'lib ketaman o'zimdan katta odamlarni ham og'zimga qaratib o'tirgan paytlarim ko'p bo'lgan shu topda ham gapdonligim juda tutib ketdiyu murobdaxo'ani ham hash pash deguncha uydan qochish to'g'risidagi fikrdan butunlay qaytardim qo'ydim o'qish masalasida esa tashvishlanma dedim ikkovimiz birga o'qiymiz hop desang derazaning yonidagi katta partada birga o'tiramiz men bu yer albatta sinf sardori <laughs> bo'lsam kerak seni tozalik komissiyasiga rais qilib qo'yaman qara qo'llaring oppoqqina tirnoqlaring olingan oyingni hali aytganimdek shu bugundan qoldirmay o'zim ko'ndiraman lekin mening borishimni avvaldan <laughs> aytma xo'pmi xo'p dedim robiddin xo'ja xursand bo'lib demak kelishdik qani oppoq qo'lingni bir qisib qo'yaychi tozalik komissiyasining bo'lajak raisi deb qo'llarini qattiq qisib peshonasidan o'pib qiqirlatib kuldirib do'stimni kuzatib qo'ydi. uyga kirib so'ra xolamning odamlarni aldaydigan katta xumini qanday qilib sindirsam ekan deb har xil rejalar tuzayotgan edi. ko'chadan avval mashinasining signali ketidan bolalarning qiyqirig'i hoshim deb chaqirgani eshitildi tashqariga chiqib kelgan bu buvijonim hoshimjon chiq o'g'lim o'rtoqarig keldi deb qistadi lager qurilayotgan joyga borib tosh terarmishsizlar chiqmayman bu buvijon dedim jo'rtaga nega endi chiqmaysan bolam men siz bilan o'tirib bu yerda har xil she'r o'rganaman narigi dunyoning payidan bo'laman nima qilaman esi yo'q bolalarga qo'shilib narigi dunyosi qurib ketsin shunday deb buvijonim menga yaqinlashib asta meni tizzasiga oldi erkalabpes o'pdi obbo o'zimning eslik o'g'lim bu joningning 60 yil eshakka sig'ingani ham yetar Sen seni behuda qiynab qo'yibman mayli ma yomon yo'qsang ham o'rtoqlaringning ichida bo'l tur endi qarab qolishdi işte. sharta o'rnimdan turdimda buvijon mana shu gapingiz uchun sizga albatta ko'zoynak olib beraman deb tashqariga chiqa boshladim umringdan baraka top bolam yo'q buvijon qo'shqavatligidan olib beraman Qo'shqavatligidan yugurib ko'chaga chiqib ketdim besh tonnalik katta mashina liq to'la bola ekan meni ko'rishlari bilan qiyqirishib darrov qo'limdan tortishdi qancha vaqtlardan buyon bunaqangi ko'pchilik bo'lib to'planmagan edik sevnishib qarsaklar chalib ashula boshlab yuborganimizni o'zimiz ham bilmay qolibmiz sheriklarim mening o'yinlarimni sog'inib qolishgan ekan men ham tarang qilib o'tirmay darrov kabinaning tomiga teskari o'tirib o'ynashga tushib ketdim bo'sh bola bo'sh bola o'yinlari besh bola besh bola deyishib qarsak chalishganda egilib hammalarga salom berib qo'yaman o'yin kulgi bilan ziyoratgohga yetib borganimizdan sezmay qolibmiz mashinadan tushib birinchi qilgan ishimiz chinorga osib qo'yilgan eshakning suyagini tomosha qilish va ostidagi yozuvni o'qish bo'ldi orifning fikricha eshak deganda ikkita she'r yozilar ekan men darov e'tiroz bildirib nega endi ikkita she' yozilar ekan qari eshakka bitta she yozishsa ham bo'laveradi deb zo'rg'a ko'ndirdim shu atrofda bir yo'la besh tabldozer ishlab o'nqir cho'nkirlarni tekislashayotgan ekan tekislangan yerlardagi tuproqdan chiqib qolgan katta kichik toshlarni tezroq terib olishda işte, yordamlashishimiz kerak ekan o'ng terisini surishtirib o'tirmay ko'ylaklarini yechib har tomonga uloqtirdikda ishlash mana bunaqa bo'ladi deb ishga tushib ketdik men darrov yigirma chog'li bolani ajratib alohida brigada tuzib nariga brigadani musobaqaga chaqirdim bilasizku qishlog'imizning bolalari sho'xlik qilib doim oilalardan gap eshitib yursa ham ammo ishga kelganda katta odamlarni ham qochiradi 2 soat o'tar o'tmas uch baykal yerning toshini terib chinorning tagiga uyib tashladik tag'in ish bormi ko'rsating deb so'radi o'qituvchimiz abdushukurov amakidan bir oz dam olib turinglar hozir buldozer narigi yerga o'tib ketadi endigina ziyoratchilar har kuni maza qilib dam oladigan salqin buloqlar bo'yiga soy ustiga bahavo sorlarga o'tirib bir pas dam olsak olaylik deb turgan edik qishloq tomondan xalloslagancha zokir kelib qoldi meni chaqirmabsizlar a dedi u xafa bo'lib chaqirish ham gapmi deb qo'ydi toshtashishda hozircha ikkinchi o'rinni egallab turgan mirobiddin xo'ja mashinaning signalini chalaverib qishloqni ko'chirib yuboray dedikku men bo'lsam bog'da ux uxlab yotuvdim o'zini oqladi zokir signalni eshituvdimu tush ko'rayotgan bo'lsam kerak deb yotaverdim qani menga ham ish bormi bor dedi o'qituvchimiz qani bir kichkinajonga o'ynab yuborchi sizga aytaman deb esimdan chiqib qolgan ekan zokir jindak jinday ku ammo qiziqchilik o'yinlariga tushishda undan o'tadigani yo'q ayniqsa kichkinajonni qiyib tashlaydi hammamiz katta chinoy tagiga to'planib davra olib zokirni o'rtaga <laughs> chiqardik avval uyalib turdida keyin qo'llarini yoniga qisib san'atini ko'rsata <laughs> boshladi zokir <laughs> kichkinajon kichkina tovuqdan ham kichkina taruzdan ham kichkina kichkinajon kichkina tariqdan ham kichkina kichkinajon kichkina qo'yoqdan ham kichkina kichkina, kichkina, yeru ko'kni qarsak qiyqiriq ovozi tutib ketdi ishonasizmi xuddi shu paytda xursand bo'lganidan tepamizdage chinorning yaproqlari ham bizga qo'shilib qarsak chalar edi o'sha kuni lager qurilishidan qosh qorayganda xayrlashdik do'stlarim bilan xayrlashib uyimizga tomon jadal ketayotgan edim to'satdan qalpoqcham sheriklaring bilan uchrashganingdan xursandmisan deb so'rab qoldi bo'lmasamchi deb qo'ydim bugun erta o'qishlar ham boshlanadi xabaring bormi xabarim bor men bu yil yeng shumarib o'qimoqchiman unda meni o'z uyimga eltib qo'y dedi qalpoqcham qachon yordamim kerak bo'lsa tortinmay boraver sen uchun hamisha xizmatga tayyorman shunday qilib desangiz men o'sha kuni qadrdon qalpoqcham bilan ikkinchi bor xayrlashdim xayr qalpoqcham dedim ko'zimga yosh olib biz yana ko'rishamiz xayr quvnoq do'stim dedi qalpoqcham ham yig'lab albatta ko'rishamiz